10 bo'lim. Barchaga ma'qul kelgan chaqiriq. Men Jesse James istiqomat qilgan joydan uncha uzoq bo'lmagan Missouri shtatida o'sib ulg'aydim. Kearneydagi Jameslar firmasiga borganman. U yerda hozirgacha uning o'g'li yashaydi. Jamesning xotini menga Jesse poyezdlarni qanday qilib talagani, bankka bosqin uyushtirgani, pullarni esa qo'shni fermerlarga garovga olingan mablag'larni to'lash uchun ulashib berganini gapirib berdi. Jesse balki o'zini qalban ikki avlod muqaddam o'tgan gollandiyalik Schultz, Crowley ikki to'poncha va Al Capone kabi idealist deb hisoblagandir. Gap shundaki, siz kim bilan, hatto ko'zgudagi aksingiz bilan uchrashganingizda ham, u o'zi to'g'risida nihoyatda ko'tarinki fikrda bo'ladi va oliy himmatli bo'lishni istaydi, hamda o'z-o'zini altruist, ya'ni o'zini emas, boshqalarni o'ylaydigan g'amxo'r odam bo'lishni xohlaydi. Pierpont Morgan bir vaqtlar o'zining tahliliy kichik pyesalaridan birida insonning har bir harakatida ikki sabab mavjud. Uning biri chiroyli ko'rinib turadi, ikkinchisi haqiqiy bo'ladi degan edi. Haqiqiy motivni, ya'ni vaj sababni odamning o'zi fahmlab oladi. Sizning unga turtki berishingizning hojati yo'q. Lekin biz barchamiz o'zimizni qalban idealist deb hisoblasak-da, tovlanib turgan motivlar to'g'risida o'y surishni sevamiz. Shuning uchun odamlarga ta'sir etish uchun yanada oliy janob motivlarga nisbatan ularni chaqirishga urining. Ammo ish bilan bog'liq munosabatlarda bunday yondashuv o'zini oqlarmikan? Keling, buni ko'rib chiqamiz. Pensilvaniya shtatining Glenolden shahridagi Farrell Mitchell kompaniyasida xizmat ko'rsatuvchi Hamilton Farrell bilan bog'liq hodisani olib ko'raylik. Farrellda doim ketaman deb popsa qiluvchi, har narsadan norozi, mijg'ov, ijarada turuvchi bir mijoz bor edi. U ijara uyini 4 oydan keyin topshirishi mumkin edi. To'lov haqi har oyda $55 tashkil etar. Buning ustiga ijaraga turuvchi injiq kishi shartnoma muddati belgilanganidan qat'iy nazar ketib qolaman deb dag'dag'a qilardi. Bu odamlar mening uyimda butun qish bo'yi, ya'ni yilning eng qimmat narx to'lanadigan vaqtida yashagan edilar, deydi Farrell o'z boshidan kechirganlarni tinglovchilarga gapira bera turib. Men kvartiralarni yana kuzga qadar topshirish juda og'ir bo'lishini bilardim. Buning ustiga $220 zarar qilishimni tushunardim. Shu bois o'zimdan ketar darajada yotib qolgan edim. Shunday qilib, agar men odatdagi yo'ldan borsam, ijarachiga uchrashardim-da, unga shartnomani qayta o'qib chiqishni maslahat berardim. Agar boshqa uyga ko'chib o'tkudek bo'lsa, qolgan 4 oylik ijara haqini ham zudlik bilan to'lashini pisanda qilar edim. Bu pullarni faqat sud orqali undirishim mumkin edi. Men esa bunday qila olmasdim. Ammo jazavaga tushib g'azabimni bosa olmay tutaqish o'rniga men boshqacha yo'lni tutishga qaror qildim. Quyidagicha gap boshladim. Janob Dou, men sizning da'volaringizni eshitdim. Shunga qaramay ketishga qaror qilganingizni tushuna olmayapman. Men faqat bu yil uyni ijaraga qo'yayotganim yo'q. Shu muddat ichida odamlarni tanib, bilib olish bo'yicha muayyan tajriba orttirganman. Sizga kelganda shuni tushundimki, siz lafzida turadigan odamsiz. Bu men uchun shunchalik ravshanki, hatto qaltis yo'l tutishga ham tayyorman. Sizga quyidagilarni tavsiya qilmoqchiman. Ko'chib o'tishni bir necha kunga kechiktirib turing va yana bir bor o'ylab ko'ring. Agar kelgusi oyning 1 kunigacha avval aytganingizdek ketmoqchi bo'lsangiz, bu qaroringizni qat'iy deb hisoblash kafolatini olaman. Men sizning ko'chib ketishingizga rozilik bildiraman hamda o'zimning xato fikriga borganimga iqror bo'laman.
Siz lafzida turadigan odamsiz. Shartnomada zimmangizga olgan majburiyatlarni bajarishingizga qat'iy ishonaman. Har qanday holatda ham biz xoh odam, xoh maymun bo'laylik, nima bo'lganda ham buni tanlash odatda o'zimizga bog'liqdir. Mana, yangi oy kirib kelmasdanoq bu janobning shaxsan o'zi ijara haqini olib keldi. U xotini bilan bu masalani obdon muhokama etib, qolishga qaror qilibdi. Ular eng yaxshi yo'l shartnomada tilga olingan shartlarga rioya qilgan holda uyda qolishni anglab yetgan edilar. Bir vaqtlar marhum Lord Northcliffe gazetalardan biri uning foto suratini bosib chiqargani yoqmagani uchun muharrirga xat yozgan edi. Ehtimol siz Northcliffe marhamat qilib mening ushbu foto suratimni bosib chiqarmang. Men uni yoqtirmayman deb aytgan deb o'ylarsiz. Yo'q. U yuksak sabablarga tayanadi. Northcliffe barchamiz kabi onalarimizga nisbatan ifoda etiladigan hurmat va muhabbat hislaridan tayanch izlashga intildi. U shunday deb yozgan edi. Iltimos, bundan buyon mening ushbu foto suratimni bosib chiqarmang. U onamga yoqmayapti. Kichik Jon Rokfellerga fotoreportyorlar uning farzandlarini suratga tushiraverishlari yoqmadi va bunga chek qo'ymoqchi bo'ldi. Buning uchun u juda baland, olijanob vajlardan foydalandi. Men ularning suratlarini bosib chiqarishingizni istamayman demadi. Yo'q, u barchamizga tegishli, ya'ni bolalarga zarar yetkazmaslik hissiyotiga murojaat qildi. Rokfeller shunday deb yozgan edi. Gap nima haqida borayotganini bilasizlar. Hammangizda ham farzand bor albatta. Yaxshi bilasizki, bolalarga mashhur bo'lish unchalik yarashmaydi. Bir paytlar Men shtatida yashagan kambag'al o'smir Cyrus Curtis Saturday Evening Post, Ladies Home Journal jurnallarida endigina faoliyat yurita boshlaganida boshqa noshirlar to'laydigan qalam haqini mualliflarga to'lay oladigan darajada sarmoyasi yo'q edi. Uning birinchi darajali mualliflarni pul bilan jalb etishga qurbi yetmasdi. Shu sababli ularni yuksak his tuyg'ular sari chaqirish uchun harakat qilardi. Curtis hatto Louisa May Olcott'ni ham o'z nashriyoti uchun asar yozib berishga ko'ndirgan edi. U buning uddasidan chiqa oldi, chunki u 100 dollarlik chekni May nomiga emas, balki uning nomidan nochor kishilarga muruvvat yordami ko'rsatadigan mahkamaga yuborgan edi. Har narsaga shubha bilan qaraydigan, ya'ni skeptik kishi. Bunday holat faqat Northcliffe, Rokfeller yoki xayolparast odamlarga juda mos keladi. Nima bu? Ko'ramiz, siz menga duch keladigan uchiga chiqqan nusxalarga qanday ta'sir ko'rsatar ekansiz, deb aytishi mumkin edi. Ehtimol siz ham haqdirsiz. Hamma voqea hodisalar va barcha odamlar uchun umumiy vositalar yo'q albatta. Agar siz o'zingizning natijalaringiz bilan qanoatlansangiz, u holda uni boshqasi bilan almashtirishning nima hojati bor? Bordi-yu, norozi bo'lsangiz, nega tajriba o'tkazmaysiz? Agar siz mening sobiq tinglovchim James Thomas so'zlab bergan bo'lgan voqeaning tafsilotini o'qisangiz, ancha mamnun bo'lasiz deb o'ylayman. Qandaydir avtomobil firmasining 6 nafar mijozi o'zlariga ko'rsatilgan hisob bo'yicha to'lovdan bosh tortishdi. Bu mijozdan birortasi ham hisobning to'laligiga talashib tortishmadi. Ammo ularning har bir qaysidir band xato yozilgan deb turib oldi. Nima bo'lganda ham ish poyoniga yetgan mijozlar buni imzo bilan tasdiqlagan edilar. Shu bois firma o'zining haq ekanligiga shubha bildirmay, bu haqda aytdi ham. Aynan shu firmaning xatosi edi. Quyida firmaning kredit bo'limi tomonidan muddati o'tib ketgan qarzlarni undirish uchun qo'yilgan qadamlar sanab chiqiladi. Ular muvaffaqiyatga erishadimi? Nima deb o'ylaysiz? 1.
Ular mijoz huzuriga tashrif buyurib, muddati o'tib ketgan qarzlarni undirish uchun kelganlarini dangal aytganlar. Ikkinchi. Firma to'laligicha va so'zsiz ravishda nohaq deb ochiq-oydin tushuntirganlar. Uchinchi. Ular firma avtomobillari to'g'risida shunchalik ko'p ma'lumotga egaki, mijoz uni tushida ham ko'rgan emas deb shama qildilar. Shunday ekan, bu borada munozara qilishning nima keragi bor? 4-chi. Natija ular tortishdilar. Ko'rsatilgan usullardan birortasi mijozni to'lov bo'yicha xarajatlarini to'lashga unday oladimi? Bu savolga o'zingiz javob berishingiz mumkin. Ziddiyatning ana shu nuqtasida kredit boshqaruvchisi raqib tomonga huquqshunoslarning butun boshli polkini yordamga chaqirib, ularga qarshi o't ochishi mumkin edi. Ammo xayriyatki, ish bosh direktorning qo'liga borib tegdi. U qarzdorlar to'g'risida ma'lumot yig'di. Ma'lum bo'ldiki, ularning bari qarzlarini kechiktirmay to'laganlar. Demak, bu yerda qandaydir nihoyatda chuqur xato sodir etilgan. Qarzlarni undirish usulida nimadir ro'y bergan. Bosh direktor Jeyms Tomasni chaqirib, unga to'lovni to'lamagan mazkur mijozlardan pul undirib olishni buyurdi. Mana Tomas qanday yo'llar qidirdi. Birinchi. Mening har bir qarzdor huzuriga tashrif buyurishimdan maqsad, deb hikoya qiladi Tomas. Muddati allaqachon o'tib ketgan hisob to'lovlarini undirishdan iborat edi. Bu hisobning to'g'riligiga bizning hech qanday shubhamiz yo'q edi. Lekin men bu haqda bir og'iz gapirmadim. Men firma qanday ishlarni bajardi, qaysilarini bajarmadi, shuni aniqlash uchun keldim, deb tushuntirdim. Ikkinchi. Men mijozni obdon eshitmay turib, biror fikr bildirolmayman, deb ochiq-oydin aytdim. Shuningdek, firma ham bexato ishlashga da'vo qilolmaydi, deb qistirib qo'ydim. Uchinchi. Men faqat mijozning avtomobili bilan qiziqqanimni ko'rsatdim. Chunki u bu haqda hammadan ko'proq biladi. Shu bilan birga mazkur masalada juda katta obro' e'tiborga ega. 4-chi. Men mijozga mufassal gapirib berish uchun imkoniyat berdim. O'zim esa uning manfaatdorligi hamda g'am tashvishlarini eshitdim. U bunga muhtoj va buni kutar edi. 5-chi. Endi mijoz bemalol fikr yurita oladigan darajaga yetgach, men uni insofga chaqirib, o'z ishimni havola etdim. Bu endi xulosa qilish edi. Men yanada yuksak his tuyg'ularga, olijanob sabablarga murojaat qildim. Birinchidan, deb aniqlik kiritdim masalaga. Bu yerda beadablik sodir etilgan. Siz buni bilishingiz kerak deb o'ylayman. Xodimlarimizdan biri sizni noqulay ahvolga solib ranjitgan va joningizni halqumingizga keltirgan. Bunday bo'lmasligi kerak edi. Men ro'y bergan voqeadan chuqur ta'assufdaman va firma vakili sifatida sizdan uzr so'rayman. Bu voqeani o'zingizdan eshitgach, chidam va sabr-toqatingiz hamda odilligingiz menda kuchli taassurot qoldirdi. Siz haqqoniy va sabr-bardoshli odam ekansiz. Shuning uchun bu ishni o'zingiz amalga oshirishingizni so'rayman. Bu shunday ishki, siz uni boshqalardan yaxshiroq bajarasiz. Chunki o'zgalardan yaxshiroq bilasiz. Mana to'liq hisobingiz. Sizga to'liq ishonaman. Shuning uchun uni o'zingiz mufassal tekshirib ko'ring. Qani endi firmamizning prezidenti siz bo'lsangiz, bu masalani men o'zingizning ixtiyoringizga havola etaman. Siz nima desangiz, xuddi shunday bo'ladi. U to'lov hisobini tekshirib ko'rdimi? Shubhasiz, bu ishni mamnuniyat bilan bajardi. To'lov hisob kitobi 150 dan 400 dollargacha edi. Mijozlar bundan faqat o'z foydasini ko'zlashdimi? Ha, faqat 5 tasi shunday yo'l tutdi. Ulardan biri munozarali band bo'yicha 1 sent ham to'lashni xohlamadi. Qolgan 5-alasi esa firma foydasiga to'lashga qaror qilishdi. Nihoyat natija yanada ajoyib bo'ldi. Yaqin 2 yil mobaynida biz ushbu 6 nafar mijozdan ham yangi avtomobillar uchun buyurtmalar oldik. Bu tajriba mening ko'zimni ochdi.
agar mijoz to'g'risida birorta ma'lumot olish imkoniyati bo'lmasa, undan kelib chiqadigan bitta asos bor. U ham bo'lsa, uni samimiy, rostgo'y, halol kishi deb hisoblash hamda to'lov hisob-kitobining to'g'riligi hamda aniqligiga ishonsa, jonu dili bilan to'laydi deb xulosa chiqarishdan iboratdir. Bu fikrni boshqacharoq, ham yanada aniqroq ifodalash mumkin. Odamlar o'z-o'zicha vijdonli va or-nomusli bo'lib, o'zlari zimmasiga olgan majburiyatlarni to'liq ado etishadi. Bu qoidalardan odamlarning juda oz qismi mustasno bo'lib, ishonamanki, hatto firibgarlikka moyil kishi ham aksariyat hollarda o'zini ijobiy tomonga yo'naltiradi. Uni rostgo'y, bag'ri keng va haqqoniy, odil kishi deb hisoblasangiz, ana shuning o'zi kifoya. Shunday qilib, siz odamlarni o'z nuqtai nazaringizga moyil qilmoqchi bo'lsangiz, umumiy qilib aytganda, eng yaxshisi 10-chi qoidaga rioya qilishdir. Ularni yuksak his tuyg'ularga, dalillarga da'vat eting. 11-chi bo'lim. Kino va radioda shunday qilishadi. Nima uchun uni siz qo'llamasligingiz kerak? Bir necha yil muqaddam Philadelphia Evening Bulletin gazetasi g'arazli tuhmat kampaniyasi nishonida bo'lib qoldi. Uni yer bilan yakson etuvchi ovozlar tarqaldi. Reklama beruvchilar ushbu gazetada e'lonlar haddan ziyod ko'p, yangiliklar nihoyat darajada kam, shuning uchun u o'quvchilar diqqatini ko'p o'ziga tortmaydi deb aytishardi. Zudlik bilan choralar ko'rish talab etildi. G'iybat, mishmishlar payini qirqish kerak edi. Ammo qanday qilib? Mana bu qay tarzda amalga oshganida. Tahrir hay'ati bir kunlik gazetaning barcha materiallarini qirqib olib, bo'limlarga bo'lgan holda tasnif etdi hamda uni kitob shaklida chop etdi. Kitobning nomi Bir kun deb ataldi. U o'zida 307 sahifani, ya'ni 2 dollar turadigan kitobga qancha bet sig'sa, shunchani qamrab olgan edi. Shu bilan birga ushbu gazetadagi xabarlar, maqolalar, o'chiriklar hamda boshqa materiallar 5ta sonda chop etilgan bo'lib, ular 2 dollardan emas, har bir nusxasi 2 sentdan sotilardi. Kitobning chop etilishi mazkur gazetani o'qish uchun qanchalik qiziqarli materialni qamrab olganini ochiq-oydin namoyish qildi. U dalillarni ishonchli, qiziqarli va ta'sirli qilib ifodalagan edi. Buning uchun juda ko'p son-sanoqsiz raqamlar hamda oddiygina hikoya qilish vositasidan foydalanish mumkin edi. Siz Kenneth Good va Zen Kaufmanning Biznesda reklama qilish san'ati kitobini o'qib chiqing. Ana shunda ko'z o'ngingizda maftunkor manzara namoyon bo'ladi. Siz unda reklama ustalarini ish ustida ko'rasiz. Ular xazinani qanday to'ldirayotganidan xabardor bo'lasiz. Kitobda yozilishicha, Electrolux firmasi do'konlaridan birining sotuvchilar bo'limi xodimlari xaridorning qulog'i ostida sezdirmay gugurt chaqib turadilar, toki xaridorning o'zi ularning sovutgichlari tovushsiz ishlayotganiga ishonch hosil qilsin. Siz Sears Roebuck firmasida ishlab chiqarilgan har bir donasi 1 dollar 95 sent bo'lgan hamda e'tiborli kishilardan biri sanalmish Anna Sozeri dastxati bitilgan shlyapani olayotganda nimalarga e'tibor berasiz? George Uelbaumning aytishiga ko'ra, do'kon peshlavhasida harakatlanuvchi reklama uzib qo'yilgandan keyin kelayotgan xaridorlar oqimi 80%ga kamayar ekan. Percy Whiting qimmatbaho qog'ozlarni sota turib, mijozlarga 2 xil aksiya ro'yxatini havola etadi. Ularning har biri 5 yil muqaddam 1000 dollardan narxlanganini namoyish qiladi. U mijozlardan qaysi bir ro'yxatdagi aksiyadan olishni xohlashini so'raydi. 1, 2, tayyor. Hozirgi bozor bahosining ko'rsatishicha, bitta ro'yxatda hisoblangan, shubhasiz o'ziniki bo'lgan aksiya baland narxda baholanadi. Xaridorlarning qiziqishini hisobga olib, ularning diqqatini o'ziga tortadi. Mickey Mouse ustalik bilan qomusga kirishga intildi-yu, o'zining nomini o'yinchoqlarga berib, fabrikani tanazzuldan saqlab qoldi.
Eastern Airlines o'zining Douglas nomli reysda uchadigan samolyotlardan birining qurilmalar taxtasini peshtaxta o'rniga qo'yib, odamlar to'dasini yo'laklarga to'playdi. Gary Alexander esa radio reportaj uyushtirib, o'z mahsuloti bilan uning raqobatchisi o'rtasidagi bahsni xuddi boks bellashuvi kabi namoyon etib, ko'mmi voyajerlarini ruhlantirardi. Projektor nurlari qandolat mahsulotlari peshtaxtasini tasodifan yoritib yuborganida uning mollari savdosi 2 baravarga ortgan. Chrysler avtomobil firmasi o'z mashinalariga filni ortishib, shu bilan mahsulotlari mustahkamligini ko'rsatmoqchi bo'lishadi. Richard Borden va Alvin Busi, ya'ni Nyu-York universiteti savdo agentlaridan olingan 15 mingta intervyuni tahlil qilib chiqdilar. Ular bahsda qanday qilib g'alabaga erishish mumkin nomli kitob yozishdi. So'ng ana shu g'oyalarni savdo mahoratining 6 tamoyili nomli ma'ruzalarda bayon etdilar. Ushbu ma'ruzani keyinchalik ekranlashtirishdi. Film yuzlab yirik korporatsiyalardagi mahsulotlarni sotish bilan shug'ullanadigan agentlarga namoyish etildi. Mualliflar o'z tadqiqotlariga asos bo'lgan tamoyillarni tushuntirish bilan cheklanib qolishmadi, balki ularni sahna ko'rinishlarida misol tariqasida namoyish etishdi. Ular tomoshabinning ko'z oldida savdoda sotuvni qanday tashkil etish kerakligini tasvir orqali ko'rsatib berishdi. Bizning davrimiz ko'proq manfaat ko'rishga moyil davr hisoblanadi. Faqat bu haqiqatni ta'kidlashning o'zi yetarli emas. Bu haqiqatni jonli, qiziqarli, jiddiy tarzda ko'rsatmoq kerak. Siz tasvirli reklamadan foydalanishni puxta o'rganishingiz lozim. Kinoda aynan shunday qilishadi. Radioda ham shu tarzda ishlashadi. Agar o'zimga diqqatni tortaman desangiz, siz ham aynan shunday yo'l tutishingiz kerak. Peshtaxtalarni jihozlash sohasidagi mutaxassislar ko'rgazma juda kuchli ta'sir kuchiga ega ekanligini juda yaxshi bilishadi. Masalan, do'kon peshlavhasini kalamushga qarshi zahar bilan jihozlashda fabrikalar boshqacha yo'l tutib, ikkita yirik kalamushni ham qo'yib qo'yishdi. O'sha haftaning o'zida mahsulot sotishdan tushadigan mablag' do'konlarda 5 barobarga oshdi. American Weekly jurnali xodimi James Boynton bozorning ahvoli to'g'risida har tomonlama hisobot taqdim etishi kerak edi. Uning mijozi hisoblangan firma yuz va qo'lni yumshatadigan kremning mashhur turini ommalashuvini endigina batafsil o'rgangan edi. Mazkur tadqiqot tufayli ma'lumotlar bu mahsulotning narxi tezlik bilan tushib ketish xavfi borligini ko'rsatar edi. Boyntonning mijozlaridan biri reklama ishidagi eng yirik va obro' e'tiborli mutaxassislardan hisoblanardi. Birinchi marta Boynton muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Ilk bor huzuriga borganimda u meni bir burchakka tortib, bir chaqaga qimmat munozaraga aralashtirdi, deydi Boynton. O'sha jarayondayoq tatbiq qilinayotgan usul bo'yicha tortishuv bo'lsa kerak degan tuyg'ular girdobida edim. U ham tortishdi, men ham tortishdim. U menga xato qilyapsan dedi, men esa o'zimning haq ekanligimni ko'rsatmoqchi edim. Nihoyat men yengib chiqishga, undan ustun bo'lishga muvaffaq bo'ldim, ammo vaqtim tugab qoldi. Men hech narsaga erisha olmadim. Keyingi safar borganimda uni jadval hamda raqamlarsiz chetlab o'tishga intildim. Bu odam huzuriga tashrif buyurib, men samarali yakun sifatida dalillarni uzatdim. Men kirganimda Boynton kim bilandir telefonda gaplashib turar edi. Men uning gapi tugashini kutmay, jomadonni ochib, yozuv stoli ustiga 32 ta Cold Cream bankasini qo'ydim. Uning barcha navlari unga tanish, bu uning raqiblari mahsulotlari edi. Har bir bankaga yorliqcha bilan birga savdo tahlili natijalari yozilgan qog'oz yopishtirgandi. Har bir yorliqda shuningdek qisqa va chiroyli tarzda mahsulot tarixi bitilgan edi. Shundan keyin nima ro'y berdi? So'ng hech qanday tortishuv bo'lmadi. Butunlay yangi, mutlaqo boshqa voqea yuz berdi. U dastlab qo'liga
bir banka kol kremni olib, so'ng ikkinchi qo'liga boshqasini oldi-yu, yorliqlardagi matnlarni o'qiy boshladi. Do'stona suhbat boshlanib ketdi. U haqiqatan ham nihoyatda qiziqayotganini bildiruvchi qo'shimcha savollar berdi. Birinchi gal u dalillarni bayon etish uchun 10 daqiqa vaqt bergan edi, ammo bu 10 daqiqani chetlab o'tishdi. So'ng 20, 40, nihoyat 1 soat o'tsa hamki suhbatimiz davom etardi. Men bu safar ham xuddi oldingi dalillarni keltirgan edim, ammo bu safar men uni jiddiylashtirdim. Materialni samarali tarzda berishga intildim. O'rtadagi farq ana shunday juda katta edi. Shunday qilib, siz odamlarni o'zingizning nuqtai nazaringizga moyil qilmoqchi bo'lsangiz, 11-chi qoidaga rioya qiling. O'z g'oyalaringizni jiddiylashtirib, ularning samarali bo'lishiga erishing. 12-chi bo'lim. Boshqa birortasi ta'sir qilmasa, buni o'zingiz sinab ko'ring. Charles Schwabga qarashli zavodda bir tsex boshlig'i bo'lib, uning ishchilari smena topshirig'ini bajarishmas edi. "Bu yog'i qanday bo'ldi endi?" deb so'radi Schwab. "Siz shunday uddaburon odam bo'lsangiz-da, topshiriqni bajarishni uddalay olmaysiz." "Bilmadim," javob berdi muhandis. "Men ishchilarga iltimos qildim, quvib soldim ham, haqorat qildim, yoqalashdim, siltab ham tashladim, qarg'ish yog'dirdim, ishdan haydayman deb tahdid qildim, ammo hammasi natijasiz tugadi. Ular ishlashni, yaxshi ishlashni istashmaydi." Bu suhbat tungi smena boshlanishidan sal oldinroq, ish kuni oxirida bo'lib o'tdi. "Menga bir bo'lak bo'r berinchi," dedi Shvab. So'ngra yaqin turgan ishchiga burilib qaradi-da so'radi. "Sizning smenangiz bugun qancha eritma berdi?" "6 ta." Shvab bir so'z demay polga katta 6 raqamini yozdi va ketdi. Tungi smena ishchilari kelganida ular 6 raqami nimani bildirishini so'rashdi. "Bugun xo'jayinning o'zi kelgan edi," deb javob berishdi kunduzgi smena ishchilari. "Biz qancha eritma berganimiz bilan qiziqdi. 6 ta deb javob berdik. U shuni polga yozib qo'ydi." Ertasiga ertalab Schwab yana quyish sexiga keldi. Tungi smena 6 raqamini o'chirib, uni katta 7 raqami bilan almashtirgan edi. Kunduzi ishlaydigan ishchilar kelib, polga bor bilan yozilgan katta 7 sonini ko'rishdi. "Ah, demak, tungi smena kunduzdagidan ko'ra yaxshi ishlabdi-da. Ular o'zlarini yaxshi deb hisoblar ekanda. Tungi smenaga o'zlarining qandayliklarini ko'rsatib qo'yadilar. Ular g'ayrat bilan ishga kirishdilar. Ishni tugatib ketisharkan mag'rur turgan katta 10 raqamni yozib qo'yishdi. Sur'at o'sa boshladi. Ko'p o'tmay orqada qolgan bu tsex ishlab chiqarish bo'yicha barcha tsexlardan oshib ketdi. O'ziga xos usulmi? Charles Schwabning o'ziga so'zni beramiz. Ishni yaxshi bajartirishning eng yaxshi yo'li bu raqobatchilikni rag'batlantirish demakdir. Men beg'araz o'zgarmas raqobatni afzal ko'raman, toki u afzallik, ilg'orlik sari intilish bo'ladi. O'zib ketish uchun intilishdan foydalanish nima o'zi? Chaqiriqmi? Qo'lqopni yechib tashlab ishga kirishish. Odamlarga xatosiz ta'sir etish, matonat bilan ishga berilish demakdir. Agar Teodor Ruzveltga chaqiriq tashlanmaganida, salgina turtki bo'lmaganida, u hech qachon Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti bo'lolmas edi. Otliq askarlar polkining komandiri Ruzvelt Kubadan endigina qaytganida Nyu-York shtati gubernatorligiga nomzod qilib ko'rsatiladi. Ammo siyosiy raqiblari uning huquqiy jihatdan mazkur shtat fuqarosi emasligini aniqlab oladilar. Ruzvelt esankirab qolib, o'z nomzodini qaytarib olishga shaylanadi. Shunda Thomas Collier Platt unga da'vat qilib uni ruhlantiradi.
Plat favqulodda jarangdor ovoz bilan Ruzveltga burilib shunday dedi. Nahotki San Juan tepaligining qahramoni qo'rqoq bo'lsa. Ruzvelt kurashni davom ettirdi. Keyingi jarayon bu tarixning mulki hisoblanadi. Mazkur da'vat uning hayotini o'zgartiribgina qolmay, balki mamlakat tarixiga ham aniq ta'sir ko'rsatdi. Charles Schwab da'vat juda katta kuchga ega ekanligini bilar edi. Bu Boss Platt va El Smithga ham ma'lum edi. El Smith ilgari ham Nyu-York gubernatori bo'lganida ham aynan shunday muammo bilan to'qnash kelgan edi. Devil Islanddan tortib g'arbga qadar sharmandali nom olgan Sing Sing qamoqxonasi o'sha paytda boshliqdan mahrum bo'lgan edi. Turma devorlari ortida turli g'iybatlar hamda dahshatli ovozlar tarqalgandi. Smith uchun juda kuchli odam kerak edi, toki u Sing Singni boshqara oladigan temirday shaxs bo'lmoq lozim. Ammo bunday insonni qayerdan topish mumkin? Smith o'z huzuriga Nyu-Gemptondan Louis Lowesni chaqirdi. Siz Sing Singga boshqaruvchi bo'lish to'g'risidagi taklifga qanday qaraysiz? Deb so'radi Smith huzuriga kelgan Louisdan. U yerga juda tajribali kishi zarur. Lowesning dami chiqmay qoldi. U Sing Singga tayinlangach, bu bilan bog'liq barcha xavf-xatarni oldindan his etdi. Bu tayinlash siyosiy xarakter kasb etar hamda siyosiy vaziyatning tangligi bilan bog'liq edi. Boshliqlar kelib ketar, ulardan biri zo'rg'a 3 hafta chidagandi. Louis o'z mavqeyi, martabasi haqida o'ylashi kerak edi. Tavakkal qilib bo'larmidi? Smith uning ikkilanayotganini payqab, stul suyanchig'iga o'zini tashladi va kulimsirab dedi. Yigitcha, men qo'rqayotganingizni ko'rib, sizni aslo ayblamoqchi emasman. Haqiqatan juda xavfli ish. Buning uchun nihoyatda kuchli odam bo'lish kerak. Bu ishni ana shunda uddalash mumkin. Ko'rayapsizki, Smith da'vat qildi. Gap tashlab qo'ydi. Shunday emasmi? Lois ichidan ana shunday kuchli kishi kerak bo'ladigan ishni qo'lga olishga ahd qildi. U bu tayinlashni qabul qildi va o'z vazifasini bajarishga kirishdi. U faqat mazkur vazifada qolibgina emas, shu paytgacha mavjud bo'lgan eng mashhur qamoqxona boshliqlaridan biri bo'lib qoldi. Lowesning Sing Singda 20 ming yil nomli kitobi 100 minglab nusxada bosilib tarqalib ketdi. U radio orqali chiqish qildi, turma hayotidan yozgan hikoyalari o'nlab kinofilmlar uchun syujet bo'lib xizmat qildi. Uning insonparvarligi tufayli jinoyatchilar mo'jizalar yaratdilar va qamoqxona islohotiga boshlari bilan sho'ng'idilar. Men hech qachon maosh atalmish rag'batlantiruvchi omil yordamida malakali kadrlarni tanlash va saqlab qolish mumkin ekanligini ko'rmagan edim. Bunda eng asosiysi o'yindagi hal etuvchi lahza deb o'ylayman, deydi Firestone Tire and Rubber Company nomli mashhur firma asoschisi Harvey Firestone. Aynan ana shu o'yinni muvaffaqiyat qozonishni istagan har bir kishi albatta yaxshi ko'radi. Bu o'z-o'zining imkoniyatlarini amalga oshirishdir. Sen nimaga arzishingni, boshqalardan afzal tomonlaringni ko'rsatishdir, yutib chiqishdir. Mana shuning uchun imkoniyati keng musobaqalar, poygalar ko'p. U yugurishda, hayqirishda, pirog yeyishda va hokazolarda keng ommalashgan. Bunda boshqalardan o'zib ketish xohishi namoyon bo'ladi. Bunda o'zining qadr-qimmati, shaxsiy o'zligini his etish xohishi ko'rinadi. Shunday qilib, siz matonatli, mard, doyurak odamlarni o'z nuqtai nazaringizga moyil etmoqchi bo'lsangiz, 12-chi qoidaga rioya qiling. Da'vat qiling. Qat'iy harakat qilishga undang. Qisqacha xulosalar. O'zgalarni nuqtai nazaringizga moyil etishga undovchi 12 qoida. 1-chi qoida. Bahs tortishuvda ustun kelishning yagona usuli undan voz kechishdir. 2-chi qoida.
suhbatdoshingiz fikriga hurmat bajo keltiring. Hech kimga hech qachon sen nohaqsan demang. 3-chi qoida. Agar nohaq bo'lsangiz, bunga tez va qat'iy ravishda iqror bo'ling. 4-chi qoida. Gap boshidanoq do'stona ohangni qo'llang. 5-chi qoida. Hamsuhbatingizni darrov ha deb javob berishga majbur eting. 6-chi qoida. Ko'proq vaqt hamsuhbatingiz gapirsin. 7-chi qoida. Mayli, hamsuhbatingiz bu fikr o'ziga tegishli deb o'ylasin. 8-chi qoida. Voqea hodisalarga sidqidildan hamsuhbatingiz nuqtai nazari bilan qarang. 9-chi qoida. Boshqalarning fikr va xohishlariga xayrixoh munosabatda bo'ling. 10-chi qoida. Ularni yuksak his tuyg'ular, motivlarga da'vat eting. 11-chi qoida. O'z g'oyalaringizni jiddiylashtirib, ularning samarali bo'lishiga erishing. 12-chi qoida. Da'vat qiling, qat'iy harakat qilishga undang. 4-chi qism. O'zgalarning nafsoniyatiga tegmaslik, ranjitmay ta'sir ko'rsatishning 9-ta qoidasi. 1-chi bo'lim. Kimgadir tanbih berishingiz kerak bo'lsa, gapni nimadan boshlaysiz? Kelvin Kulich prezidentligi davridagi Oq uyda uyushtirilgan bir ziyofatga mening do'stim ham taklif qilingan edi. U ertalab prezidentning shaxsiy xonasiga kirganda, uning yosh kotibalaridan biriga quyidagi gapni aytayotganini eshitib qoladi. Bugun siz juda ham chiroyli libos kiyib kelibsiz. Ko'rinishingiz nihoyatda maftunkor. Bu so'z kamgap Kelning hayotidagi ehtimol yagona o'rinli maqtovlardan biri bo'lib, shu darajada odatdan tashqari hamda to'satdan aytilgandiki, u lavlagidek qizarib ketdi. Shunda Kulich ilova qildi. Xijolat bo'lmang, men bu so'zni ko'nglingizni ko'tarish uchun aytdim. Endi esa kelajakda tinish belgilariga ko'proq e'tibor berishingizni so'rayman. Uning uslubi garchand juda jo'n va sodda bo'lsa-da, psixologik nuqtai nazardan mukammal edi. Dastavval bizning fazilatlarimiz tilga olinib, keyin noxush gaplar aytilsa, eshitish yengil kechadi. Sartarosh soqolni qirishdan oldin mijozga sovun surkaydi. Makkinli ham 1896 yili prezidentlikka nomzodi qo'yilganida aynan shu tarzda yo'l tutgan edi. Respublikachilar partiyasining o'sha davrdagi ko'zga ko'ringan faollaridan biri saylovoldi nutq matnini tayyorlaydi. Muallifning fikriga ko'ra, mazkur nutq jahondagi eng bilimdon hisoblangan Sitseron, Patrik Genri va Daniel Websterlarning hamkorlikda tayyorlagan nutqidan ham yaxshiroq edi. Bu arbob nutqni ko'tarinki ruhda ovoz chiqarib, Makkinliga o'qib berdi. Unda o'rinli tashbihlar ko'p bo'lsa-da, ammo nutq butunicha yaroqsiz ahvolda edi. Mazkur nutq shu holatida notiqni tanqidlar bo'roniga ro'baro qilishi mumkin edi. Makkinli muallifning izzat nafsiga tegmaslikka harakat qildi. Uning g'ayrat-shijoati va ijodkorligi zaha yemasligi lozim edi. Shunga qaramay unga yo'q deyish kerak. Makkinli bu holatni qanday ustalik bilan amalga oshirganiga e'tibor bering. Do'stim, bu juda zo'r nutq, qoyilmaqom qilib yozilgan, deydi Makkinli. Hech kim bundan yaxshiroq yozolmaydi. U ko'pgina holatlarga mos kelgan bo'lardi. Ammo hozirgi sharoitga mosmikan? Sizning nuqtai nazaringizda barcha holatlar inobatga olingan. Men esa partiyaning manfaatlari asosida ish yuritishni hamda samarali bo'lishiga erishmoq zarur, deb hisoblayman. Sizning nuqtai nazaringizda barcha holatlar inobatga olingan. Men esa partiyaning manfaatlari asosida ish yuritishni hamda samarali bo'lishiga erishmoq zarur deb hisoblayman.
uyingizga boring, men ko'rsatgan jihatlarni hisobga olib, boshqa nutq tayyorlang. Nusxasini menga yuboring. Muallif ham aynan shunday qildi. McKinley o'ziga yuborilgan nusxada ko'k qalam bilan ayrim o'zgartirishlar qilish va yangi nutq tayyorlash bo'yicha muallifga yordam berdi. Natijada u saylovoldi kampaniyasida eng ko'p shuhrat qozongan nutqqa aylandi. Mana Abraham Lincoln'ning nomalari ichidan topilgan mashhur maktub. Ya'ni mashhurligi shundaki, Lincoln ushbu xatni 5 nafar farzandi urushda halok bo'lgan Bixby xonimga ta'ziya izhor etib yozgan edi. Ehtimol Lincoln uni 5 daqiqa ichida yozgandir, lekin 1926-yilda bo'lib o'tgan kimoshdi savdosida maktub 12 ming dollarga sotilgan. Bu esa Lincoln'ning yarim asr mobaynida mas'uliyatli mehnati natijasida erishganidan ham ortiq darajada edi. Mazkur xat mamlakatdagi fuqarolar urushining eng og'ir pallasida, ya'ni 1863-yilning 26-aprelida yozilgandi. O'sha yili Lincoln armiyasining generallari shimolliklar armiyasini 18 oy davomida fojiali janglarda birma-bir mag'lubiyatga uchratardilar. Bu esa bema'ni qon to'kishdan boshqa ish emas edi. Millat butunlay qo'rquv ichida qolgan. Minglab askarlar qochoq kishilarga aylangan. Respublikachilar partiyasining a'zosi bo'lgan senatorlar ham qattiq hayajon dedilar. Hatto Lincolnni Oq uydan quvib yubormoqchi bo'ldilar. "Biz hozir o'lim yoqasidamiz", dedi Lincoln. "Hatto yaratganning o'zi ham bizga qarshi bo'lsa kerak. Qayerdandir najot kelishiga ko'z tikish amri mahol." Yuqorida tilga olingan xat ana shunday tushkunlikda va parokandalik sharoitida yozilgan edi. Mazkur xatni alohida qayd etishimdan maqsad Lincoln o'zining qaysi generallaridan biriga maktub orqali ta'sir ko'rsatishga urinishini ko'rsatishdir. Shunday vaqt ediki, qo'mondonning harakatlari ortida millat taqdiri turardi. Lincoln prezidentligi davrida yozilgan eng keskin xatlardan biri shubhasiz shu bo'lsa kerak. E'tibor bersangiz, unda og'ir xatolardan gap boshlashdan oldin u gapni general Gukerni maqtashdan boshlaydi. Ha, bular juda og'ir xatolar edi. Lekin Lincoln ularni shunday deb atamadi. U o'z xatida masalalarga juda bosiqlik va har tomonlama yondashuv bilan munosabatda bo'ladi. Shunday ishlar borki, men ularga nisbatan sizdek rozi bo'la olmayman, deb yozadi Lincoln. Shunday ekan, qanday xushmuomalalik haqida gap bo'lishi mumkin? Bu qanday ustalik bilan qilingan muomala bo'ldi ekan? Mana general Gukerga yo'llangan maktub. Men sizni Potomac armiyasiga boshliq qilib tayinladim. Bunday qilishimga menda barcha asoslar mavjud. Yana o'ylaymanki, shunday ishlar borki, bu borada siz bilan to'la ravishda rozi bo'la olmayman. Men sizni jasur va uddaburon qo'mondon deb bilaman. Bu esa o'z-o'zidan ma'lumki, menga yoqadi. Siz o'zingizning kasbiy faoliyatingizga siyosiy mulohazalarni aralashtirmaysiz deb hisoblayman va bu borada haqsiz deb bilaman. Siz o'zingizga nihoyatda ishonasiz. Bu juda muhimdir. Siz odob doirasidan chiqmagan izzat talab insonsiz. Bu balki foydalidir, zararliga nisbatan. Siz o'z shuhratparastligingizga berilib, armiyaga qo'mondonlik qilayotgan general Burnside'ga xalaqit berdingiz. Bu xatti-harakat bilan mamlakatga va eng munosib safdosh ofitser do'stlaringizga katta zarar yetkazdingiz. Ishonchli manbalardan menga ma'lum bo'lishicha, siz armiya uchun ham, mamlakat uchun ham diktator lozim deysiz. Shunga qaramay, men sizga qo'mondonlikni topshirdim. Muvaffaqiyatni qo'lga kiritgan generallargina diktator bo'lishlari mumkin. Hozir harbiy sohada muvaffaqiyat talab qilinadi va men tavakkal qilib diktaturaga ham borishga tayyorman. Hukumat sizni butun kuch-quvvati bilan qo'llab-quvvatlaydi. Barcha qo'mondonlarga ko'rsatayotgan va ko'rsatgan yordami oz ham, ko'p ham emas.
armiyada o'z qo'mondonlariga nisbatan norozilik kayfiyati tug'ilishiga, ularda ishonchsizlik muhiti yaratilishiga va buning shaxsan sizga qaratilib qolishidan juda xavotirdaman. O'z imkoniyatim doirasida bunday bo'lmasligi uchun sizga barcha yordamni ko'rsataman. Siz ham Napoleon ham agar tirik bo'lganida ana shunday muhitdagi armiya bilan omadga erishishga qodir emas. Endi o'zingizni obro'sizlantiradigan harakatlardan xoli qilishingiz kerak. Ulardan hushyor bo'ling va g'ayrat hamda o'ta ziyraklik bilan olg'a qadam tashlang hamda g'alabani ta'minlang. Siz Kulich ham, McKinley ham, Lincoln ham emassiz. Bu falsafa har kunlik ishbilarmonlik faoliyatingizda ish berishini bilishni istaysiz. Shunday bo'larmikan? Keling, bir boshdan mulohaza yuritaylik. Filadelfiyalik Work Company firmasidan bo'lgan Go bilan bo'lgan voqeani ko'rib chiqaylik. Go oddiy fuqaro bo'lib siz va menga o'xshaydi. U Filadelfiyada o'tkazgan ma'ruzalarimdan birining tinglovchisi bo'lgan va bu voqea to'g'risida tinglovchilarga o'zi hikoya qilib bergan edi. Work Company firmasi Filadelfiyadagi juda katta xizmat binosini qurish va uning ichki ishlarini bajarish xususida shartnoma tuzadi. Ishni aniq muddatda poyoniga yetkazish lozim edi. Hamma ish binoyidek ketayotgan va bino tayyor bo'lay deganda binoning old qismiga bronza bezak yetkazib beruvchi tashkilot mahsulotni o'z vaqtida yetkazib bera olmasligini bayon qildi. Bu yog'i qanchaga tushdi? Butun binoni topshirish orqaga surilyapti. Juda katta moliyaviy o'pirilish. Bularning bariga bir kishi sababchi. Shaharlar aro telefon aloqasidagi tortishuvlar, kelishuvlar, munozaralar. Ammo bari behuda ketdi. Shundan so'ng bronza sher bilan olishish maqsadida uning qarorgohiga Nyu-Yorkka Go'ni yuborishdi. Sizning ism-sharifingiz Brooklynda yagona ekanligini bilasizmi? Dedi Go uning xonasiga kirar ekan. Prezident lol bo'lib qoldi. Yo'q, men buni bilmas ekanman, dedi u. Gap shundaki, dedi Go, ertalab poyezddan tushgach, sizning manzilingizni bilish uchun telefon ko'rsatkich kitobini qarasam, Brooklynda shu familiyadagi yagona kishi siz ekansiz. Buni mutlaqo bilmagan edim, deya g'oldirab qoldi prezident. So'ng juda katta qiziqish bilan telefon raqamlari yozilgan kitobni varaqlay boshladi. Ha, bu familiya noodatiy, dedi u faxr bilan. Bizning avlodimiz 200 yil muqaddam Gollandiyadan kelib, Nyu-Yorkda qo'nim topgan. U bir necha daqiqa davomida o'zining oilasi va avlodi to'g'risida gapirib berdi. So'zini yakunlagach, Go shunga o'xshash zavodlarga nisbatan bu zavodning hajmi unga juda ma'qul kelganini va katta taassurot qoldirganini ma'lum qildi. Bronza ishlab chiqaradigan zavodlarning birortasida bu yerdagidek tozalik va tartibni uchratish qiyin, dedi Go. Bu korxonani bunyod etish uchun bir umr kerak bo'ldi menga, dedi prezident. Va men bu bilan faxrlanaman. Zavodni ko'rish uchun qisqagina sayr qilishni xohlaysizmi? Sayr davomida Go prezident tomonidan yaratilgan ishlab chiqarish tizimini maqtadi. Shu bilan birga u yoki bu masalada raqobatchilardan ustun kelgan jihatlariga ham alohida to'xtalardi. Sayr etishar ekan Go bir nechta o'ziga xos bo'lgan uskunalarga diqqatini qaratdi. Prezident bu dastgohlarni o'zi ixtiro qilganini bayon qildi. Bularning qanday ishlashi, qanchalar ajoyib mahsulotlar ishlab chiqarishini tushuntirish uchun anchagina vaqt sarfladi. U Go'ni birga nonushta qilishga qistadi. E'tibor qiling, shu vaqtgacha Go kelishining asl sababi haqida og'iz ochmagandi. Nonushta tugagach, prezident shunday dedi. Keling, endi ish bilan shug'ullanaylik. Men shubhasiz sizning nima maqsadda kelganingizni bilaman. Lekin uchrashuvimiz bunchalar yoqimli bo'lishini mutlaqo kutmagan edim. Siz aslo bezovta bo'lmay, Filadelfiyaga qaytib boravering. Va'da berib aytamanki, sizning buyurtmangiz o'z vaqtida tayyorlanadi va boshqalarning buyurtmasini kechiktirib bo'lsa ham sizniki jo'natiladi. Go tashrifi maqsadi muddaosi to'g'risida og'iz ochmasdanoq o'z maqsadiga erishdi. Jihozlar o'z vaqtida yetib keldi va qurilish ishlari belgilangan muddatda o'z vaqtida yakunlandi.
Agar gov ko'p hollarda ishlatiladigan dag'allik hamda portlatib yuborgudek dag'dag'a usulini qo'llaganida o'z maqsadiga erisharmidi? Shunday qilib, odamni haqorat qilmay va aslo ranjitmay unga ta'sir qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi qoidaga rioya qiling. Ishni hamsuhbatingizni maqtashdan va uning yaxshi jihatlarini chin yurakdan samimiy e'tirof etishdan boshlang. 2-bo'lim. O'zgalarning sizga nisbatan nafratini uyg'otmay tanqid qilish haqida. Charles Schwab peshinda cho'yan quyish zavodining sexlari biri yonidan o'tayotganida bir guruh ishchilar chekib turishganiga ko'zi tushdi. Ular aynan chekmang deb qayd etilgan yozuv tagida turishardi. Schwab ularga tepalaridagi yozuvni ko'rsatib yoki sizlar o'qishni bilmaysizlarmi dedimi? Yo'q. Bu gapni boshqalar aytsa ham Schwab aytmas edi. U ishchilar yoniga kelib, ularning har biriga sigara ulashdi va shunday dedi. Yigitlar, agar sizlar mana shu sigarani sexda chekmasalaring, juda ham minnatdor bo'lardim. Ishchilar qoidani buzishganini bilishardi. Shuni ko'ra bila turib indamagani uchun Schwabga qoil qolishdi va buning ustiga sovg'a berganiga taqsin o'qidilar. Schwab ulardagi odamshavandalikni uyg'ota bildi. Bunday insonni sevmaslik mumkinmi? Jon Uinemaker ham aynan xuddi shu usulni qo'llagan. U Filadelfiyadagi ulkan universitetini har kuni aylanib ko'rib chiqardi. Bir kuni ko'cha yonidagi do'konda sotuvchini kutib turgan xaridorga nigohi qadaldi. Bu mijozga hech kim e'tibor bermasdi. Sotuvchilarchi? Ular bir chekkada to'planib qandaydir mavzularda qizg'in suhbatlashishardi. Uinemaker bir og'iz ham so'z aytmadi. U peshtaxta ortiga bamayli xotir o'tib, xaridorga o'zi xizmat qiladi va sotilgan mahsulotni o'rab berishlarini sotuvchidan iltimos qiladi. So'ng yana yo'lida davom etadi. O'zining so'zamonligi bilan mashhur bo'lgan pastor Genri Ord Bicher 1887 yil 8 martda dunyodan ko'z yumdi. Ya'ni yaponlar aytgandek, boshqa dunyoga rihlat qildi. Bicher vafoti munosabati bilan bo'shab qolgan kafedraga keyingi yakshanba kuni ruhoniy Lyman Abbott taklif etiladi. Bu marosimda yaxshiroq nutq irod etish maqsadida Abbott tayyorlagan nutqini ko'p marta qayta-qayta xotiniga o'qib beradi. Ammo bu ma'ruza oldingi tayyorlangan ko'pgina nutqlari kabi sust edi. Agar Abbottning xotini farosati g'ovlagan ayol bo'lganida, Lyman, bu dahshat-ku. Nutqing mutlaqo yaroqsiz. Bundan tinglovchilarning uyqusi kelib, ensasi qotadi. Axir nutq emas, qomusga aylanib ketibdi-ku. Nahotki shuncha yillab ma'ruza o'qib farqiga bormasang, sen qachon odamlarga o'xshab gapirishni o'rganasan? Nega o'zingni tabiiy tuta olmaysan? Bu bemaza matn bilan chiqsang, o'zingni o'zing sharmanda qilasan, degan bo'lar edi. Bu ayol aynan shunday deyishi mumkin edi. Shunday desa natijasi qanday bo'lishini ham bilardi. Ayol buni his etdi. Shuning uchun eriga bu nutqdan North American Review jurnali uchun ajoyib maqola tayyorlash mumkin, deb qo'ya qoldi. Boshqacha aytganda, ayol matnni maqtadi va nozik iboralar bilan ma'ruza sifatida yaroqsizligini bayon qildi. Lyman Abbott esa uning fikrini o'qib oldi va o'zi ter to'kib yozgan nutq matnini yirtib tashladi. Belgilangan kuni esa oldindan tayyorlab qo'yilgan matnsiz nutq irod qildi. Shunday qilib, o'zgalarni tanqid qila turib, ularni ranjitmaslik hamda o'zingizda nafrat hissini uyg'otmaslikni istasangiz, 2-qoidaga amal qiling. O'zgalarning xatosini to'g'ridan-to'g'ri emas, balki bilvosita ko'rsating. 3-bo'lim. So'zlashishda eng avvalo shaxsiy xatolaringiz to'g'risida gapiring. Bir necha yil muqaddam jiyanim Josefina Karnegi o'zining qadrdan Kansas City shahrini tashlab, Nyu-Yorkka ko'chib keldi va menga kotiba bo'lib ishlay boshladi.
U 19 yoshda bo'lib, o'rta maktabni 3 yil oldin tugatgan, ishbilarmonlik sohasidagi tajribasi yo'q edi. Mana endi u Suvaysh kanali g'arbidagi havas qilgulik kotibalardan biriga aylanishi, yumshoq qilib aytganda, yanada ko'proq kamolatga yetmog'i lozim. Bir kuni Josefinani tanqid qilishga chog'landim-u, o'z-o'zimga shunday dedim. Bir daqiqa sabr qil, Dale Carnegie. Faqat bir daqiqa. Sening yoshing Josefinadan 2 karra katta. Shunday vaziyatda qanday qilib sening dunyo qarashing, mulohaza yuritishing, tashabbuskorliging unda ham bo'lishini talab qila olasan. Yana bir daqiqa, Dale. Sening o'zing 19 yoshingda nima ishlar qilgan eding? Talabalarga nisbatan xatolaringni, o'sal bo'lib qolganlaringni eslaysanmi? Sen o'sha, xo' o'sha kamchiliklarga yo'l qo'yganingni xotirlaysanmi? Masalani adolat tarozisiga solib ko'rsam, xovliqmasdan mulohaza qilsam, tan olish og'ir bo'lsa hamki, mening o'sha yoshimga nisbatan Josefina 19 yoshida anchayin uddaburon ko'rindi. Shu bois keyinchalik uning diqqatini biror xatoga qaratmoqchi bo'lsam, gapni quyidagicha boshlar edim. Josefina, sen xatoga yo'l qo'yding. Ammo bu xatolar Xudo shohid, mening xatolarimdan katta emas. Sen tug'ilganing zahoti bunday bilim bilan dunyoga kelmasliging tabiiydir. Bu faqat yillar davomida ro'y beradi. Sen o'z yoshingga nisbatan ancha aqllisan. O'zim ham sening yoshingda juda ko'p xatolar qilganman. Shuning uchun seni ham boshqa kishini ham tanqid qilish yoki tanbeh berish fikridan yiroqman. Ammo sen uni yoki buni unaqa yoki bunaqa qilsang bo'lmasmidi? Tanqid qilayotgan kishi o'zining ham beayb emasligini, xatolardan mosuvo emasligini tan olgan holda hamsuhbatiga asta-sekin qator kamchiliklarga yo'l qo'yganligini ayta boshlasa bo'ladi. Go'zal xulq-atvor sohibi knyaz Byulov 1909-yilda bunday yondashuvning katta ahamiyatga ega ekanligini anglab yetgan edi. O'sha paytda von Byulov Germaniyaning Reich kansleri bo'lib, hokimiyat boshlig'i sifatida taxtda Wilhelm II o'tirardi. Bu janob Germaniyaning eng so'nggi kayzeri bo'lib, armiyani va harbiy dengiz flotini tuzgan va har qanday dushmanni ham yengishga qodirmiz deb maqtanar edi. Va birdan g'alati voqea ro'y berdi. Kayzer quloq eshitmagan shu qadar chiroyli bayonot berdiki, u butun qit'ani hayron qoldirib, dunyoni larzaga soldi. Kayzer beburd, maqtanchoqlik hislari bilan to'lib toshgan qo'pol bayonotini Angliyada ziyofatda ishtirok etganida aytgan, bu ham yetmagandek, Daily Telegraph gazetasida uni chop etishga rozilik bergandi. Kayzer ulkan xatoga yo'l qo'ygan edi. Masalan, u o'zining mazkur bayonotida inglizlarni hurmat qiladigan yagona nemis o'zi ekanligiga pisanda qilgan. Faqat ugina Rossiya, Fransiya birlashib Angliyaning kulini ko'kka sovurmoqchi bo'lishganida qutqarib qolganini. Robert qo'mondonligida Angliya armiyasiga u tayyorlab bergan reja natijasidagina Janubiy Afrikadagi burlar ustidan g'alaba qozonganligini aytgan va hokazo. Keyingi 100 yil davomida tinchlik zamonida Yevropa hukmdorlari og'zidan bunday hayratga soladigan nutq chiqmagan edi. Butun qit'a xuddi asalari uyasi singari g'uvillab qoldi. Angliya qahru g'azabdan qaynab ketguday darajaga yetdi. Nemis davlat arboblari dahshatga tushgan edilar. Sarosimalik avjiga chiqqan paytlarda Kayzerning yuragiga vahima oralab, Reich kansler von Byulov aybni o'z zimmasiga olishni so'radi. Ha, von Byulov barcha mas'uliyatni o'ziga olishi va monarxga o'zini shunday bayonot berishga maslahat bergan kishiday ko'rsatishi kerak. Ammo Alloh hazratlari, deb e'tiroz bildirdi von Byulov. Germaniyada ham, Angliyada ham sizga menday odam maslahat berishiga ishonadigan odam topilmasa kerak. Von Byulov shu so'zlarni aytar ekan dahshatli xatoga yo'l qo'yganini anglab qoldi. Kayzer go'yo portlagan edi.
Siz meni eşak deb o'ylayapsiz mı? Deb qichqirdi u. Meni shunday xato qiladi deb o'ylayapsiz mı? Buni siz hech qachon amalga oshirmagansiz. Keyin esa tanbih berishga o'tmoqchi kerak edi. Vaziyat boy berilgan bo'lsa-da, Byulov baribir sharoit taqozosiga ko'ra undan chiqib keta oldi. U Kayzerni tanqid qilib bo'lgach, uni maqtashga kirishdi. Bu o'zining ajoyib samarasini berdi. Maqtovni ishga solish aksariyat hollarda samarasiz ketmaydi. Men buni nazarda tutmagan edim, deya ehtirom bilan gap boshladi u. Siz a'lo hazratlari mendan juda ko'p tomonlama peshqadamsiz. Siz nafaqat harbiy dengiz flotiga va armiyaga rahbarlik qilishda, balki tabiiy bilimlarni egallashda ham ancha oldinlab ketgansiz. Siz hazrat oliylarining barometr nimadan iborat ekanligi, simsiz telegraf hamda rentgen nurlari to'g'risidagi tushuntirishlaringizni ko'p marta lol hayron bo'lib eshitganman. Men tabiiy fanlarning barcha sohalaridan bexabarman. Fizika va kimyo bo'yicha tushunchaga ega emasman. Tabiat hodisalarini esa mutlaqo bayon qilib bera olmayman. Lekin, deb davom etdi fon Byulov, tarixdan bir muncha, balki siyosat va asosan diplomatiya sohasida bilimga egaman deya olaman. Kayzerning yuzi yorishib ketganday bo'ldi, chunki fon Byulov uni maqtagan edi. Fon Byulov uni osmonga ko'tarib o'zini past tutganday bo'ldi. Shundan keyin Kayzer hammasini kechirishi mumkin edi. Men sizga har doim aytar edim-ku, hayajonga tushib qichqirib yubora yozdi. Biz bir-birimizni ajoyib tarzda to'ldiramiz deb. Biz bir-birimizni hamisha qo'llashimiz kerak. Xuddi shunday qilamiz ham. U fon Byulovning qo'lini bir marta emas, bir necha marta siqib qo'ydi. Shu kuni biroz vaqt o'tgachasa u asabiy holda mushtini o'qtalib qichqirdi. Kimki menga knyaz fon Byulov to'g'risida yomon gaplarni gapirsa, uning basharasiga tushiraman. Fon Byulov ayni paytda o'zini qutqarib qoldi. Ammo u chaqqon va abjir diplomat bo'lsa-da, bitta xatoga yo'l qo'ydi. U gapni Vilgelmning nodon hamda yordamga muhtoj insonligidan emas, balki o'zining shaxsiy kamchiliklarini bayon qilishdan boshlashi lozim edi. O'zining bir nechta kamchiliklarini tilga olib, hamsuhbatini maqtash natijasida dimog'dor va takabbur Kayzerni uning do'sti bo'lishga erishgan bo'lsa, ko'z oldingizga keltiringchi. Biz kundalik turmushimizda ana shu usuldan, ya'ni kelishuv hamda maqtashdan foydalana olsak, qanchalik ajoyib natijalarga erishgan bo'lar edik. Agar to'g'ri amalga oshirsak, u insonlar o'rtasidagi munosabatlarda mo'jizalar yaratishga qodir bo'ladi. Shunday qilib, odamlarga ta'sir etishda uni haqorat qilmay, shu bilan birga uning izzat nafsiga tegmay desangiz, uchinchi qoidaga amal qiling. Dastavval o'z kamchilik va nuqsonlaringiz to'g'risida gapiring. So'ngra ham suhbatingizni tanqid qilishga kirishing. 4-chi bo'lim. Hech kim o'ziga buyruq berishlarini yoqtirmaydi. Yaqinda Amerikaning keksa biograflaridan biri Ida Tarbell bilan birga tushlik qilishga to'g'ri keldi. Suhbatimiz mobaynida men unga kitob yozayotganim to'g'risida gapirganimda muhim bir mavzuda odamlar bilan til topishish xususida muhokama yuritib qoldik. Tarbell xonim Oyin yang tarjimai holini yozish ustida ishlar ekan, yang bilan bir xonada 3 yil birga yashagan kishi bilan uchrashgan haqida gapirib berdi. Yang shuncha vaqt biror marta ham biror kishiga buyruq bermagan, bunday ohangda gaplashmagan ekan. U doim maslahat berar, buyruq bermasa-da. Yang hech qachon uni qiling yoki buni qilmang qabilida gapirmasdi. Odatda u shunday derdi. Bu haqda bir o'ylab ko'rsangiz yoki bu yaxshi natija beradi deb o'ylaysizmi? Birorta xatni aytib turib yozdirar ekan. Bu haqda sizning fikringiz qanday deb so'rab ham qo'yardi. Xodimlari tomonidan tayyorlangan xatni ham o'qiy turib so'rardi. Ehtimol ikkovlashib boshqacha tarzda bayon qilishimiz ma'qulroqmikan?
U doimo odamga o'z vazifasini bajarish uchun imkoniyat yaratib berardi. Hech qachon xodimlariga buyruq berib o'tirmas, qanday qilish kerakligini aytib tergamas, balki o'zlari harakat qilishlariga imkon berar, xatolari ustida o'zlari ishlab tuzatishlariga undar edi. Bunday usul insonga o'zi yo'l qo'ygan xatolarni tuzatish davrini qisqartiradi. Bunday usul odamdagi xudbinlikka barham beradi va o'z qadr-qimmatini his etishga undaydi. Bu uslub odamni hamkorlikka chaqiradi va norozilik hissiga barham beradi. Shunday qilib, odamni haqorat qilmay va uning nafsoniyatiga tegmay, unga ta'sir o'tkazishni istasangiz, 4-qoidaga rioya qiling. Ham suhbatingizga buyruq berish o'rniga unga savollar bering. 5-bo'lim. O'zgalarga obro'-e'tiborlarini saqlab qolishlariga imkon yarating. Ko'p yillar muqaddam General Electric kompaniyasi bir muammoni hal etish bilan to'qnash keldi. Bo'lim boshlig'i Charles Steinmetzni vazifasidan ozod qilish lozim edi. Steinmetz elektr masalalarida eng peshqadam bo'lib, unga teng keladigan mutaxassis yo'q, ammo konstruktorlik bo'limining boshlig'i sifatida u noshu dedi. Kompaniyaga bu kishi kerak, ammo Steinmetzning tabi juda nozik ekanligi uchun xafa qilib qo'ymaslik maqsadida bu haqda uning o'ziga hech nima demas edilar. Shu bois unga yangi vazifa taklif etishdi. Steinmetzni General Electric kompaniyasiga maslahatchi muhandis etib tayinlashdi. Aslida bu yangi vazifa bo'lmay, bu ishlarni u oldindan bajarib kelardi. Bo'limga boshliq etib boshqa kishi tayinlandi. Steinmetz esa juda minnatdor edi. General Electric kompaniyasi rahbarlari ham rozi edilar. Chunki ular ustalik bilan yuqori darajali mutaxassis hamda qiziqqon xodimini xafa qilmay, ortiqcha shovqin solmay, o'rnini almashtirishga muvaffaq bo'lgan edilar. Ular unga o'z izzat-obro'sini saqlab qolishiga imkoniyat yaratishdi. Bu qanchalar muhim, bu qanchalar hayotiy zaruriyat. Ammo bu haqda o'ylab ko'rmaymiz. Biz o'zgalar hissiyotini inobatga olmaymiz. O'z fikrimizga tish tirnog'imiz bilan yopishib olamiz. Xatolarini izlaymiz, tahdid qilamiz, bola yoki xizmatchini begonalar ishtirokida tanqid qilamiz. Bu bilan uning izzat-nafsoniyatiga qanchalik og'ir ta'sir etayotganimiz xayolimizga ham kelmaydi. Bir necha daqiqalik e'tibor, 2-3 og'iz shirin so'z hamsuhbatning muddaosini samimiy ravishda anglashga urinish, dildan tushunmoq, qalbni og'ritadigan noxush vaziyatni yumshatishi mumkin-ku, axir. Xodimlarni ishdan bo'shatish xush yoqadigan mashg'ulotlardan emas. Bu ishdan bo'shagan kishiga ham aslo xush kelmaydi. Ya'ni bu iqtibosni men diplomli hisobchi Marshall Grand Majorning yuborgan xatidan oldim. Bizning ishimiz mavsumiy xarakterda bo'lib, shuning uchun juda ko'p odamlarni ishdan bo'shatishga majbur bo'lamiz. Kompaniyamizda shtatlar sonini qisqartirish barcha tillarda rivoyat darajasiga ko'tarilgan. Hech kimga bu ish bilan shug'ullanish yoqmaydi. Shu sababli uni o'tkazish imkoniyatiga qarab tezlik bilan uyushtirish qoidasi ishlab chiqilgan. U asosan quyidagicha o'tkaziladi. O'tiring, janob Smith. Mavsum tugadi va biz ochiq ko'rinib turibdiki, siz uchun boshqa birorta vazifa topa olmaymiz. Har holda siz bu ish sizga faqat vaqtincha topshirilganini juda yaxshi bilar edingiz va hokazo. Mazkur holat odamlarda juda noxush taassurot qoldirar va ularni xuddi kamsitganday bo'lar, ular o'zlarini yerga urilgandek his qilishar edi. Ularning juda ko'pchiligi butun umr hisob ishlari bilan shug'ullangan va bu firmada sidqidildan ishlar edilar. Shu bois bu insonlarga nisbatan juda ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishga to'g'ri kelardi. Yaqinda men vazifasidan ozod etmoqchi bo'lgan kishilarning hurmatini saqlagan holda ishdan bo'shatishimga to'g'ri keldi. Shu sababli huzurimga har bir kishini chaqirib suhbatlashdim. Uning ishini qish bo'yi batafsil ikir-chikirgacha tahlil qilib chiqqan edim.
Men unga taxminan shunday dedim. Janob Smit, siz juda yaxshi ishladingiz. Ya'ni agar u haqiqatan ham shunday ishlagan bo'lsa, biz sizni Nyu-Yorkka jo'natganimizda zimmangizga juda og'ir vazifa yuklangan edi. Siz bu vazifani a'lo darajada uddaladingiz va muvaffaqiyatli darajada yakunladingiz. Firmamiz siz bilan faxrlanishini bilishingiz kerak. Sizning ajoyib hislatingiz bor. Butun atrofga obro'li kishi sifatida nom chiqargansiz, qayerda ishlagan bo'lsangiz hurmatga sazovor bo'lgansiz. Bizning firma sizga ishonadi va siz bilan xayrlashishga to'g'ri kelganidan afsusdamiz. Siz bu haqda bilishingizni istar edim. Bu qanday samara beradi? Odamlar vazifalaridan ozod etilgach, juda shafqatsiz, o'kinch, afsusga ro'para keladilar. Garchi shunday bo'lsa-da, ular o'zlarini aslo kamsitilgan deb hisoblashmaydi. Agar ularga ish o'rni bo'lganida bormi, bo'shatmasligimizni juda yaxshi bilishadi. Bordi-yu, ularga zarurat tug'ilib qolguday bo'lsa, yana xursandchilik hissiyoti bilan qaytib kelishadi. Marhum Dwight Morrow bir-birining bo'g'ziga yopishib, g'ajishga tayyor turgan raqiblarini yarashtirishdek noyob qobiliyatga ega edi. Buni u qanday amalga oshirardi? U erinmasdan ikkala tomondagi to'g'ri hamda haqqoniy jihatlarni o'rganib chiqar edi. So'ngra ehtiyotkorlik bilan tortishayotgan tomonlarga ana shu o'rinlarni havola qilar. Tortishuv nima bilan tugashidan qat'iy nazar biror tomonga aybni yuklamas edi. Odamlar taqdirini belgilash kimning zimmasiga yuklangan bo'lsa, u yaxshi biladiki, odamlarning o'z izzat-obro'larini saqlash uchun albatta imkoniyat bermoq kerak. Haqiqatan ham dunyoda shunday buyuk kishilar borki, ular o'zlarining shaxsiy yutuqlari bilan aslo boshlari aylanib qolmaydi. Bunga vaqt sarflab o'tirishmaydi. Misol keltiramiz. Ko'p asrlik shafqatsiz o'zaro dushmanlik urushida nihoyat 1922-yili turklar o'z hududlaridan greklarni bir umrga haydab chiqarishga muvaffaq bo'ldilar. Shunda Mustafa Kamol askarlar oldida butunlay Napoleoncha ruh bilan so'zga chiqib shunday degan edi. Sizning maqsadingiz O'rta Yer dengizi. Zamonaviy tarixda eng shafqatsiz urushlardan biri boshlandi. Turkiya g'alaba qozondi. Grek generallaridan Trikupis va Dionis Kamol huzuriga taslim bo'lishganini e'lon qilish maqsadida yo'l olganida turklar ularning boshiga qarg'ish yog'dirishdi. Ammo Kamolning murojaatida g'oliblar tantanasi mutlaqo sezilmadi. O'tiringlar, janoblar, dedi u har bir generalning qo'lini mahkam siqar ekan. Charchagan bo'lsalaringiz kerak. So'ng harbiy operatsiyalarni birma-bir mufassal muhokama qilib, mag'lubiyat alamini yumshatishga intildi. Urush deganida u xuddi askar askarga gapirganday. Bu misol o'yinga o'xshaydi. Ba'zi hollarda hatto eng yaxshi odamlar ham mag'lubiyatga uchraydilar. Kamolning g'alaba hissiyotini oshkor qilmay, boshqalarning izzatini saqlagani bu muhim qoidalardan biridir. Ya'ni bu biz uchun 5-chi qoida hisoblanadi. Odamlarga o'z obro'-e'tiborlarini saqlab qolishga imkon bering. 6-chi bo'lim. Muvaffaqiyat qozonishga ilhomlantirish yo'li. Men Pit Barlouni anchadan beri bilar edim. Pit kuchuklar hamda pakana otlar, ya'ni poni yordamida sirk tomoshalari uyushtirardi. U umr bo'yi estrada truppalari tarkibida yoki sirk bilan birga ko'p mamlakatlarni aylanib chiqdi. Men Pitning yangi kuchukchani o'zining sirk tomoshasiga qanday o'rgatganini kuzatishni juda yaxshi ko'rardim. Kuchuk bilan ishlashda uning salgina muvaffaqiyatda sezilguday bo'lsa, Pit darrov uni silash va maqtashni boshlar, so'ng bir parcha go'sht berardi. U ana shundan butun boshli bir voqea yasardi.
Bunda deyarli yangi narsa yo'q albatta. O'rgatuvchilar bu usulni bir necha yuz yillardan beri qo'llab kelishadi. Shunday ekan, ushbu sog'lom fikrdan biz nima uchun odamlarga nisbatan ta'sir etishda foydalanmaymiz? Nima uchun qamchin o'rnida go'shtni ishlatmaymiz? Nega qoralash o'rniga maqtashga tushib ketmaymiz? Keling, hatto kichkina yutug'i bo'lsa ham boshqalarni maqtab qo'yaylik. Bunday yondashuv odamlarni navbatdagi muvaffaqiyatlar sari rag'batlantiradi. Qamoqxona boshlig'i Louis Lois aniqlashiga ko'ra, Sing-Sing turmasidagi eng ashaddiy jinoyatchini ham ozgina xulqi yaxshilangani uchun maqtab qo'yish o'zini oqlar ekan. Men mazkur bo'lim ustida ishlar ekanman, Louisdan xat oldim. U shunday deb yozgan edi. Men shunday xulosaga keldimki, mahbuslarning ijobiy tomonini rag'batlantirib borsak, biz ko'proq muvaffaqiyatga erishamiz. Agar ularning hamkorligini ta'minlashni istasak, oxiriga qadar axloq tuzatishiga erishamiz. Bu esa ularni maqtash hamda ozgina qoloq xatti-harakati uchun tanqid qilish hamda qoralashdan ancha afzaldir. Men hech qachon sing-sing turmasiga qamalmaganman. Ammo o'tgan umrimga bir bor qayrilib qarasam, rag'batlantiruvchi so'z butun kelajagimni o'zgartirib yuborganini ko'rish mumkin. Siz ham o'zingiz haqingizda shunday deya olasizmi? Maqtov mo'jizalar yaratishga qodir ekanligini ko'rsatuvchi misollar tarixda anchagina. Yarim asr muqaddam Neapoldagi fabrikada 10 yashar bir bola ishlar edi. U qo'shiqchi bo'lishni shunchalik yaxshi xohlardiki, asti qo'yaverasiz. Ammo bolani birinchi o'qituvchisi ranjitib qo'ydi. "Sen qo'shiq ayta olmaysan," dedi u. "Senda umuman ovoz yo'q axir. Sening ovozing xuddi deraza tirqishlariga urilayotgan shamolga o'xshaydi." Ammo bolaning onasi oddiygina dehqon ayol o'g'lini quchoqladi va maqtab qo'ydi. "Bilaman, sen qo'shiq ayta olasan," dedi u. "Men sening omadga erishishingni hozirdan his qilyapman." Bola musiqa mashg'ulotiga to'lash uchun pulni tejash maqsadida yalang oyoq yurardi. Oddiy dehqon ayoli bo'lmish onaning maqtovi va qo'llab-quvvatlashi uning hayotini o'zgartirib yubordi. Balki u haqda siz ham eshitgandirsiz. Uni Enrico Caruso deyishardi. Londonda yashagan bir yosh yigit yozuvchi bo'lish uchun intildi. Ammo hamma narsa go'yo unga qarshi turganday bo'ldi. U hatto maktabga 4 yildan so'ng qatnashga muvaffaq bo'ldi. Uning otasini soliq va qarzlarni to'lay olmagani uchun turmaga tiqishdi. Bizning yoshgina yigitimiz esa ochlik azoblarini boshidan o'tkazdi. Nihoyat u kalamushlar g'ujg'on o'ynagan katta ombordan ish topdi. U yerda etik moyi solingan shisha idishlarga yorliq yopishtirardi. Tunda u londonlik ikki daydi bola bilan birga qop qorong'u chordoqda tunar edi. U o'zining yozish qobiliyatiga deyarli ishonmas, qo'rqapsa, birinchi qo'l yozmasini tunda hammadan berkitib, uydan chiqib, pochtadan jo'natgan edi. Uning hikoyalaridan tahririyatlarning hammasi yuz o'girdi. Nihoyat ulug' kun yetib keldi. Hikoyalardan biri qabul qilingan edi. To'g'ri, unga biror shilling ham qalam haqqi to'lashmadi. Birorta muharrir uni maqtagani yo'q. Bir muharrir unga ijobiy baho berdi. Bola shunchalik to'lqinlanib ketgan ediki, maqsadsiz ko'chada u yoqdan bu yoqqa yurar, ko'z yoshlari tinmay yuzlaridan oqib tushar edi. Maqtov va e'tirofning yakuni shu bo'ldi. Qandaydir hikoyalari matbuot yuzini ko'rdi va bu uning taqdirini butunlay o'zgartirib yubordi. Agar ana shu hol ro'y bermaganida, bu bola kalamushlari g'ij-g'ij o'ynagan fabrikada balki butun umrini o'tkazar edi. Ehtimol, siz bu yigitcha to'g'risida eshitgansiz. Uni Charles Dickens deyishardi. Yarim asr muqaddam boshqa bola Londondagi attorlik do'konida ishlardi. U ertalab soat 5 da turishi, idorani supurishi va xuddi qul kabi kuniga 14 soatlab ishlashi kerak edi.
bu juda og'ir, ezib yuboradigan ish bo'lib, undan bola nafratlanardi. 2 yil shu tariqa azob tortgan bola endi chiday olmasligiga ko'z yetdi. Shuning uchun navbatdagi kuni tong saharda o'rindan turib, hatto nonushta qilmay, xizmatchi bo'lib ishlayotgan onasining huzuriga jo'nadi. U 15 milya yo'lni bosib o'tdi. Bola o'zini unutar darajada umidsizlikka berilgan edi. U onasiga yolvordi, yig'ladi. Agar yana do'konda qoladigan bo'lsam, o'zimni o'ldiraman dedi. Keyin esa o'zining eski maktabdagi muallimiga uzundan uzoq juda ta'sirli maktub yozdi. Unda g'am-alamdan to'yib ketdim. Endi yashamoqchi emasman degan gaplarni bayon etdi. O'qituvchisi bolaga dalda berib, aslida u aqlli, qobiliyatli ekanligiga ishontirdi. Boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lishga undadi. Murabbiy bo'lishni taklif etdi. Bu ijobiy baho bolaning taqdirini butunlay o'zgartirib yubordi va ingliz adabiyoti tarixida o'ziga xos iz qoldirdi. Ana shundan keyin bu bola 77 ta kitob yozdi va o'zining qalami bilan million dollardan ziyod mablag' ishlab topdi. Bu odam haqida ehtimol eshitgandirsiz. Uning ismi Gerbert Uells edi. 1922 yilda Kaliforniyada bir yigit yashar. O'zini va xotinini zo'rg'a boqar edi. Yakshanba kunlari u cherku xorida ishtirok etib, vaqti-vaqti bilan arang 5 dollar ishlar. Bu asosan menga va'dalar ber to'y qo'shig'idan tushgan tushum edi xolos. Yigit azboroyi muhtojlik tufayli shaharda yashay olmay, uzumzor o'rtasida joylashgan bitta uyni ijaraga oldi. Ijara haqqi hammasi bo'lib oyiga 12,5 dollarni tashkil etardi. Shunga qaramay yigit bu ijara haqini to'lay olmasdi. Xo'jayindan 10 oylik ijara pulidan qarzdor bo'lib qoldi. Qarzdan qutulish uchun u uzumzorda ishladi. O'zining aytishiga ko'ra, yegulik bo'lmaganidan ko'pincha faqat uzum yeyish bilan cheklangan. U shunchalik ruhan cho'kkan ediki, qo'shiqchilik martabasidan butunlay voz kechib, yuk mashinalari sotish bilan bir umr mashg'ul bo'lishni ko'ngliga tukib qo'ydi. Ammo ana shu o'rinda uni Rupert Hughes maktab e'tirof etdi. Sizda ajoyib ovoz bor. Uni chiniqtirish kerak. Siz Nyu-Yorkka borib o'qishingiz lozim, dedi u. Yaqinda ana shu yigit mening huzurimga tashrif buyurdi. Uncha katta ahamiyatga ega bo'lmagan ana shunday ma'qullash va e'tirof etish martabasining ko'tarilishiga juda katta ta'sir ko'rsatdi. Uning ruhini ko'tarishga majbur etishdi. 2,5 ming dollarni qo'lga kiritib, mamlakat sharqiga qarab yo'l oldi. Uni balki eshitgan chiqarsiz. Uni Lorenz Tibbet deyishadi. Odamlarga ta'sir ko'rsatish imkoniyati to'g'risidagi masalaga qaytamiz. Biz kimga duch kelmaylik, uni uyg'otishga intilsak, u o'zida bor imkoniyatdan ham ko'prog'iga erishadi. Uning xulq-atvorida ham ozgina bo'lsa-da o'zgarish ro'y beradi. Biz uni mutlaqo tubdan o'zgartirib yuborishimiz ham mumkin. Siz buni mubolag'a deb o'ylayapsizmi? U holda Garvard universitetining marhum professori William Jamesning dono so'zlarini o'qib chiqing. William James Amerikada voyaga yetgan eng mashhur psixolog va faylasuf edi. Bizning qanday bo'lishimiz kerakligi bilan solishtirganda, hali yarim mudroq holatda bo'lamiz. Biz o'zimizning jismoniy va ruhiy zaxiralarimizning juda oz qismidan foydalanamiz. Umuman aytish mumkinki, inson yashaydi. U o'zining imkoniyat darajasida hayot kechirmaydi. U juda ko'p qobiliyat turiga ega bo'ladi-yu, ammo undan odatda foydalanmaydi. Ha, siz ushbu satrlarni o'qib turgan kishi ham turfa qobiliyatlarga egasiz. Undan odatda foydalanmaysiz. Bu imkoniyatlardan
to'liq foydalanmaslikka sabab ham suhbatlaringizda uni sehrli tarzda e'tirof etish va ruhlantirish malakasi yetishmaydi. Shunday qilib, siz odamlarga ta'sir etib, ularni haqoratlamay, ranjitmay desangiz, 6-chi qoidaga rioya qiling. Odamlarning kichik bo'lsa ham muvaffaqiyatini e'tirof etib va ma'qullab, har bir yutug'ini qayd etib turing. Baholashda samimiy va maqtovda bag'ri keng bo'ling. 7-chi bo'lim. O'zgalarning yuqori obro'-nufuzga ega bo'lishlariga imkon bering. Mening do'stlarimdan biri Ernest Jen xonim bir xizmatkor qizni yollab, kelgusi dushanba kuni ishga chiqishini xabardor qildi. Shu vaqt orasida xizmatkor qiz ilgari ishlagan xotinga qo'ng'iroq qildi. Bu qizning bajargan ishlari joyida emas ekan. U ishga kelganida Jen xonim unga: "Nelly, men siz kelmasdan burun oldingi xizmat qilgan bekangizga qo'ng'iroq qildim. Uning aytishiga qaraganda siz vijdonli va ishonchga sazovor bo'lib, yaxshi ovqat tayyorlay olasiz va bolalarga juda yaxshi qarar ekansiz. Shu bilan birga u sizni ivirsiq va uyni toza tuta olmaydi deb qo'shib ham qo'ydi. Shunday, ammo men u nohaq deb o'ylayman. Siz juda bashang kiyingansiz. Buni hamma ko'rib turibdi. Garo bo'ylab aytamanki, uy ham siz tufayli o'zingizga o'xshab ozoda va shinam bo'ladi. Biz siz bilan juda ajoyib tarzda til topishib kelishib ketamiz." Shunday bo'ldi ham. Qizga obro'-e'tibor ta'minlanib berildiki, bu unga o'zini oqlashi uchun juda kerak edi. "Menga ishoning, u haqiqatan ham o'zining haqligini ko'rsatdi. Uy ozodalikdan yarqirar edi. U Jen xonimning ideal tavsiyasiga javob berish, unga mos kelish uchun sidqidildan tozalar, chang g'uborni mutlaqo qoldirmas, har kuni shu maqsadda bir soat ziyod ishlar edi. Baldwin Locomotive Works firmasi boshqaruvi raisi Samuel Vauclin'ning fikricha, agar siz oddiy kishining qandaydir qobiliyatini hurmat qilib, hurmat izzatini qozonsangiz, unga rahbarlik qilish oson ko'chadi. Qisqa qilib aytganda, siz odamni ma'lum jihatlarda o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, shunday harakat qilingki, uning ko'zga ko'ringan bir qirrasini muayyan xarakter chiziqlari orqali ishonarli tarzda ta'riflang. Shakspir shunday degan edi: "Garchi o'zingizda bo'lmasa ham, o'zingizni oliy himmat qilib ko'rsating." Aslida boshqa odamni siz unda ko'rishni xohlagan fazilat egasi sifatida hisoblang hamda uni ochiq-oydin ta'kidlang. Bu ancha foydalidir. Unga obro'-e'tiborga ega bo'lmog'i uchun sharoit yarating, imkon bering. U xuddi shuni isbotlashga urinadi, shunga intiladi, juda katta kuch sarflaydi. Bu harakatlar sizning ishonchingizni qozonish uchun bo'ladi. Georget Leblan o'zining Estaliklar, "Mening Metterling bilan o'tgan hayotim" nomli kitobida belgiyalik oddiygina Zolushkaning qiyofasi ajab tovur tarzda o'zgargani haqida so'z yuritadi. "Yaqin turgan mehmonxona xizmatchisi menga taom keltirdi" deb yozadi u. Uni Mari, idish tovoq yuvchi deb atashar. Chunki u ishni oshxonada idish tovoqlarni yuvishdan boshlagan ekan. Mari deyarli tug'ma nogiron edi. G'ilay, bir oyog'i qiyshiq, ozg'in va hamisha ruhiy tushkunlikda yurar edi. Bir kuni u qizarib ketgan qo'llarida makaronli likopchani tutib turar ekan, men qat'iy qilib: "Mari, bilasizmi, sizning ichingizda ulkan fazilatlar xazinasi yashirinib yotibdi" dedim. O'zining hissiyotlarini hamisha jilovlab yuradigan Mari mo'jiza yuz bergandek bir necha daqiqa qotib qoldi. Qimirlamadi. So'ngra likopchani stol ustiga qo'ydi. Xo'rsindi va ko'ngilchanlik bilan ming'irladi: "Xonim, men bunga aslo ishonmasdim.
U bundan gumonsiramadi, savollar bermadi. Shunchaki yana qaytib oshxonaga kirdi. Mening gaplarimni shu qadar ishonch bilan takrorladiki, hech kim uning ustidan kulishga botina olmadi. Shu kundan boshlab hamma unga hatto hurmat hissini namoyon eta boshladi. Hatto kamtarin bo'lib yurgan Marining o'zida ham o'zgarishlar yuzaga qalqib chiqa boshladi. U o'zini ko'zga ko'rinmas xazinalar egasi deb ishontira boshladi. Marining go'yo yoshligi qaytib kelganday, uning yarqiroq tashqi jihatlari nazokat bilan ko'zdan yashiringanday edi shu paytgacha. Men ketishimdan 2 oy muqaddam u bosh oshpazning jiyaniga turmushga chiqayotganini aytib qoldi. Men xonim bo'lishga tayyorlanyapman, dedi u va menga minnatdorchilik bildirdi. Birovlar ko'p ham e'tibor bermaydigan bir og'iz so'z uning butun hayotini o'zgartirib yubordi. Georgette Leblan gapidan idish tovoq yuvchi Mari o'ziga shunday obro' nufuz yaratdiki, u ana shu tufayli o'zi xayolida yaratgan maqsadiga erishish uchun butun kuchini sarfladi. Henry Clay Risner ham Fransiyadagi amerikalik askarlar xulq-atvoriga ta'sir etishda aynan ana shu usulga murojaat qilgan edi. Amerikaning ko'zga ko'ringan generallardan biri James Harbord Risnerga Fransiyada turgan o'sha 2 millionga yaqin askarlar eng madaniyatli va juda ajoyib idealist kishilar bo'lib, ularday odamlar haqida o'qimagan, undaylarga dush ham kelmaganini aytgan edi. Benihoyat darajadagi maqtovmi? Ehtimol. Ammo endi qarangchi, Risner undan qanday foydalangan. Men askarlarga generalning so'zlarini takrorlashdan aslo charchamas edim, deb yozadi Risner. Men biror daqiqa ham bu maqtov haqiqatga to'g'ri keladimi yo'qmi degan savolni o'z oldimga ko'ndalang qo'yganim yo'q. Ammo bilardimki, bu haqiqat bo'lmagan taqdirda ham general Harbordning fikri askarlarni shunga muvofiq bo'lishiga harakat qildirishi turgan gap edi. Bir eski maqol bor. Tuhmat o'limdan ham og'ir. Ammo odam uchun yaxshi obro' e'tibor yarating. Ana unda nima ro'y berishini bilaverasiz. Deyarli har bir boy, kambag'al, gadoy, o'g'ri kimsa bo'lmasin, halol, vijdonli kishi obro'-e'tiborga sazovor bo'lish uchun tinim bilmay harakat qiladi, shunga loyiq bo'lishga intiladi. Agar sizning ishingiz firibgarga tushadigan bo'lsa, deydi Sing Sing turmasi boshlig'i Lois, ya'ni boshqa emas, aynan u gap kim to'g'risida gapirayotganini juda yaxshi biladi. Uni tuzatishga imkon beradigan bitta yo'li bor. Bu yo'l shuki, siz u bilan xuddi hurmat izzatga sazovor bo'lgan oliy janob kishiga murojaat qilganday muomalada bo'lasiz. Siz uni rostgo'y odam deb hisoblang. U bunday muomala munosabatdan shunchalik to'lib toshib, so'ng shunga munosib bo'lishga intiladi va kimdir unga ishonishini anglab, ko'kragi tog'day ko'tarilib faxrlanadi. Bu shunday o'z o'rinda aytilgan, shunday ajoyib tarzda aytilganki, men bu so'zlarni yana bir bor takrorlayman. Agar sizning ishingiz firibgarga tushadigan bo'lsa, uni tuzatishga imkon beradigan bitta yo'li bor. Bu yo'l shuki, siz u bilan xuddi hurmat izzatga sazovor bo'lgan oliy janob kishiga murojaat qilganday muomalada bo'lasiz. Siz uni rostgo'y odam deb hisoblang. U bunday muomala munosabatdan shunchalik to'lib toshib, so'ng shunga munosib bo'lishga intiladi va kimdir unga ishonishini anglab, ko'kragi tog'day ko'tarilib faxrlanadi. Shunday qilib, agar siz odamlarga ularni haqorat qilmay, ularning izzat nafsoniyatiga zaha yetkazmay, ta'sir o'tkazmoqchi bo'lsangiz, 7-chi qoidaga rioya qiling. Odamlar yaxshi obro'-e'tiborga sazovor bo'lishlari uchun imkon yarating, toki ular buni oqlashga harakat qilsin. 8-bo'lim.
shunday qilingki, xato tezda tuzatilsin. Yaqinda mening 40 yashar bo'ydoq do'stim uylandi va uning qallig'i kech bo'lsa-da raqs darsidan saboq olishga uni ko'ndirdi. Xudo haqqi, men bu darslarga qanchalik muhtoj edim, deb hikoya qildi u boshidan kechirganlarga iqror bo'lib. Ammo men bu ish bilan mashg'ul bo'lganimda 20 yil muqaddam qanday raqsga tushgan bo'lsa, aynan shunday raqsga tushdim. Raqs bo'yicha birinchi muallima ro'y rost aytdi. Men barini noto'g'ri bajarayotgan ekanman. Shuning uchun barchasini unutib, barini boshidan boshlash uchun hech qanday rag'bat yo'q edi. Shu sababli men u bilan xayr xo'shlashdim. Keyingi muallima imkon boricha aldam-qaldam gaplarni aytdi. Ammo bu menga yoqdi. U menga eskicha raqs tushganimni, ammo menda raqs tush uchun yaxshi zamin borligini, qiyinchilik tortmay bir necha yangi raqs turlarini o'rgana olishimni aytdi. Birinchi muallima xatolarimni aytib meni sovutdi, ikkinchisi esa aksincha ish tutdi. U men nimani to'g'ri bajargan bo'lsam, o'shani maqtadi, shu asnoda mening xatolarimni kamaytirdi. Siz ritmni tabiiy his qilar ekansiz. Tug'ma haqiqiy raqqosiz, deb meni ishontirdi. Sog'lom aql mening hamisha o'rtacha raqqos ekanligimni aytib turardi go'yo. Shunga qaramay, baribir qalbimning tub-tubida ehtimol u to'g'risini samimiy tarzda aytgandir degan o'y kechardi. Albatta, men unga shunday deyish uchun pul to'ladim, ammo asosiysi bu emas. Har holda men yaxshi raqsga tushaman. U shunday deb aytmasa-da, menda ritmni his etish tuyg'usi mavjud. Bu gaplar meni sergaklantirib, ruhlantirdi, umid paydo qildi. Meni kamolga yetkazish sari majbur etdi. Agar siz farzandingiz, eringiz yoki xizmatkoringizga ma'lum ma'noda nodon yoki to'nki ekanligini, biror ishni bajarishda qobiliyati yo'qligini ha deb aytaversangiz, uning ko'ngli sovib, kamolga yetish yo'lidagi chiniqish omillaridan uni mahrum etgan bo'lasiz. Bag'ri kenglik qiling. Ro'parangizdagi suhbatdoshga zimmasida bajarib bo'lmaydigan ish yo'qligini aytib, shunday tasavvur paydo qiling. Uning u yoki bu vazifani uddalashiga ishonishingizni ayting. Buning uchun unda zaruriy tug'ma uquv borligini uqtiring. Ana shunda u butun tun bo'yi tong otgunga qadar muvaffaqiyat qozonish uchun amaliy ish bilan mashg'ul bo'ladi. Loyal Thomas ana shunday usuldan foydalanadi. U insoniy munosabatlar sohasida ustasi farangdir. Thomas ruhingizni ko'taradi, kuchingizga nisbatan ishonch paydo qiladi, dadillik baxsh etib, umid orzu sari yetaklaydi. Bunga bir misol keltiray. Yaqinda men hafta oxirini er-xotin Thomaslar bilan o'tkazdim. Shanba kuni oqshomda meni lovullab turgan kamin oldidagi bridge, ya'ni qarta o'yiniga taklif qilishdi. Men bridge o'yiniga ya? Yo'q. Faqat men emas. Men bu o'yinga oid hech bolani bilmayman. Men uchun u boshdan oyoq bir sinovdan iborat. Yo'q. Bu aslo mumkin emas. Nimalar deyapsiz, Dale? Bunda hech qanday ayyorlik yo'q, dedi Lowell. Bu o'yinda hech qanday murakkablikni ko'rmaysiz. Vaziyatni sog'lom fikr bilan baholash kerak xolos. Bridge'da o'ynash o'zingizning ahvolingizni tekshirish uchun nihoyatda kerak. Bu ayniqsa sizga juda zarur. Men shunda birinchi marta o'yin stolida o'zimni ko'rishga muvaffaq bo'ldim. Bularning bari menda tabiiy tug'ma uquv borligini aytishganidan so'ng, bridge unchalik qiyin emasligini aytib, tasavvur hosil etishganidan keyin ro'y berdi albatta. Bridge haqidagi suhbat menga Eli Calbertsonni eslatdi. Qayerda shu o'yin boshlansa, uning nomi tilga olinadi. Bu o'yin to'g'risida Calbertsonning kitoblari o'nlab tillarga tarjima qilingan va millionlab nusxada nashr etilgan. Bir kuni u menga bir ayol unga bridge bo'yicha uquv borligini aytib ishontirmaganida, u bu kasbning yaqiniga yo'lamas ekan. 1922 yilda u Amerikaga kelib,
biror joyda falsafa va sotsiologiya o'qituvchisi sifatida ishga joylashmoqchi bo'ldi. Ammo bu muvaffaqiyatsizlik bilan tugadi. So'ng u ko'mir sotish bilan mashg'ul bo'ldi. Yana muvaffaqiyatsizlik uchradi. Shundan keyin u yana o'sha ishtiyoq bilan qahva sotishga kirishdi. Ammo o'sha paytda ham uning miyasiga bridge o'yini bo'yicha odamlarni o'qitish fikri kelmagan edi. U karta o'yinini yomon bilgani bilan birga o'ta sinchkov, bir narsani miridan sirgacha bilishga qiziqadigan kishi edi. U juda ko'p savollar berar, o'yin tugagach partiyalarni shunchalik qunt bilan tahlil etishga kirishardiki, natijada u bilan hech kim o'ynamasdi. Ana shu asnoda unga bridge o'yini bo'yicha Josefina Dillon nomli yaxshigina murabbiy uchrab qoldi va unga ko'ngil qo'yib uylandi. Muallima uning o'z kartalarini qanchalik sinchiklab o'rganayotganini ilg'ab, imkoniyati nihoyatda ulkan daho deb uni ishontirdi va uning o'rni shu o'yin stolida ekanini ko'rsatdi. Ana shu qo'llab-quvvatlash va ma'qullash dedi menga Kalbertson. Bridge o'yini mening kasbim bo'lishiga majbur etdi. Shunday qilib, siz odamlarni haqoratlamay, ranjitmay, ularga ta'sir etishni xohlasangiz, 8-chi qoidaga amal qiling. Rag'batlantirishga urining. Shunday tasavvur uyg'otingki, xatoga yo'l qo'ygan kishi xatosini yengil tarzda tuzaladigan, tuzalgan deb his etsin. Odamlarni oson deb ishga urinishiga undang. 9-chi bo'lim. O'zgalar siz xohlagan ishni ado etib, qanoat hosil qilishlarga erishish mumkinmi? 1915 yilda Amerikani dahshat qamrab olgan, insoniyat tarixida ilgari misli ko'rilmagan masofalarda odamlar bir-birini o'ldirish bilan mashg'ul edilar. Tinchlikni qo'lga kiritish mumkin edimi? Buni hech kim bilmasdi. Ammo Woodrow Wilson shu ishga mahkam bel bog'lab kirishdi. U o'zining shaxsiy vakili, tinchlik elchisini urushayotgan davlatlarning oliy darajadagi rahbarlari bilan maslahatlashish maqsadida Yevropaga yubormoqchi bo'ldi. Tinchlikning yorqin tarafdori, davlat kotibi William Jennings Bryan Yevropaga borishni juda ham xohlardi. Bu bilan insoniyatga xizmat qilmoqchi va o'z nomini abadiylashtirmoqchi edi. Shu bilan birga Wilson o'zining emissari etib boshqa kishini, o'zining yaqin do'sti polkovnik Hausni tayinladi va aynan Hausga eng qaltis vazifa Bryanga uni ranjitadigan ushbu noxush xabarni yetkazish yuklandi. O'zining kundaliklarida polkovnik Haus shunday deb yozgan. Yevropaga tinchlik emissari sifatida men borishimni eshitgan Bryan ochiqdan-ochiq ranjigan edi. U bu vazifani to'g'ridan-to'g'ri o'zi bajarishi mumkinligini, shunga hisob-kitob qilganini aytdi. Men unga javob berarkanman, bunday ishni Bryanday rasmiy kishiga topshirish aqlga to'g'ri kelmaydigan ish deb Prezident xulosa qildi, chunki Bryanning safari odamlarning diqqatini ko'proq o'ziga tortadi va ular nega bu yerga u kelgan deb ko'proq qiziqadi degan fikrda ekanligini aytdim. Tushunyapsizmi? Bu gapning zamirida nima yashiringan? Aslida Haus Bryanga u bunday ishlarga nisbatan nihoyat darajada katta ishlarga qodir demoqchi. Bundan Bryan minnatdor bo'lib ko'ngli ko'tarilgan. Odamlar bilan til topishga usta, hayotiy tajribasi zo'r bo'lgan polkovnik Haus muomala xususidagi eng muhim tamoyillardan birini namoyon etgan. Odamlar siz tavsiya etgan narsani amalga oshirishdan juda ham xursand bo'lishsin. Siz shunga erishishga harakat qiling. Woodrow Wilson Gibbs McAdoo'ni o'zining ma'muriyat a'zosi qilib tayinlash uchun taklif etganida ana shu mantiqiy usulni ishga solgan edi. Bu katta sharafdan iborat bo'lib, har qanday odamga nisbatan tavsiya etib bo'lmasdi. Wilson uni shunday tarzda amalga oshirdiki, boshqa odam o'zini ikki barobar ahamiyatli deb his etardi. Bu haqda
Mak-Adoning o'zi shunday deydi. U, ya'ni Wilson yangi ma'muriyat tuzayotganligini aytdi va men moliya vaziri vazifasini egallashga ko'nsam, nihoyatda xursand bo'lishini bildirdi. Unda odamlar bilan gaplashgan chog'ida ajoyib bir muomala tarzi bor edi. U shunday tasavvur uyg'ota olardiki, go'yo bu sharafli ishni qabul qilib, men unga yaxshilik qilganday bo'lgan edim. Afsuski, Wilson hamma vaqt ham xuddi shunday me'yorni tutib turgan emas. Bordi-yu, u hamisha me'yorni saqlab turganida ham tarixiy voqealar oqimi boshqacha bo'lib ketardi. Masalan, u Senat hamda Respublikachilar partiyasining o'z qarori bilan Amerika Qo'shma Shtatlarini Millatlar Ligasiga kiritish haqidagi taklifiga norozilik bildirdi. Wilson Tinchlik konferensiyasiga Elihu Root, Hughes, Henry Cabot Lodge va boshqa ko'zga ko'ringan respublikachilarni o'zi bilan birga olib borishdan bosh tortdi. U respublikachilar bilan mensimay munosabatda bo'ldi. Millatlar Ligasini yaratish g'oyasini u qanday tasavvur qilsa, boshqalar ham o'zini ma'qullaydi deb hisoblagan edi. Bu borada ularning ham g'oyasi borligiga e'tibor bermadi. Natijada Wilson odamlar o'rtasidagi munosabatlarda shunchalik iltifotsizlik ko'rsatdiki, bu uning mavqeyiga putur yetkazdi. O'zining sog'lig'ini ishdan chiqardi. Umrini qisqartirdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Millatlar Ligasiga kirmay qolishiga, butun dunyo tarixining o'zgarishiga sababchi bo'ldi. Mashhur nashriyot Doubleday Page doimo qoida asosida ish tutar edi. Siz nimani tavsiya etsangiz, odamlar uni xursandchilik bilan amalga oshirsin. Ana shunga erishing. Firma bu qoidani shu qadar mohirlik bilan tatbiq etdi. O. Genrining ta'kidlashiga ko'ra, uning u yoki bu hikoyalarini bosib chiqarishni rad etar ekan, shu barobarida asarlarining fazilatlarini e'tirof etar, rad etish orqali o'zini juda yaxshi deb his qilishga majbur etar edi. Bu hatto uning qo'lyozmalarini boshqa noshirlar qabul qilgan hollarda ham ro'y berar edi. Men bir odamni bilaman. U mening so'zga chiqish haqidagi taklifimni rad etishga majbur bo'lgandi. Mazkur taklif uning do'stlari va undan minnatdor bo'lgan kishilar tomonidan bildirilgan edi. Ammo bu ishni u shunchalik mahorat bilan bajaradiki, kimga u rad javobini bersa, o'sha odam ozroq bo'lsa-da qanoat hosil qiladi. U buni qanday uddalaydi? Hamma gap shundaki, u haddan ziyod bandman falon ish Pismadon yumush bilan mashg'ulman deb shunchaki aytib qo'ya qolmaydi. Yo'q, taklif uchun minnatdorchilik bildirib, shu bilan birga afsuslanib, o'rniga boshqa notiqni tavsiya qilar edi. Boshqacha aytganda, u hamsuhbatiga berilgan rad javobidan ranjish uchun o'rin qoldirmasdi. U darrov boshqa notiq to'g'risida o'ylashga majbur eta olar, uning roziligini ham olib berishni o'z zimmasiga olar edi. Masalan, u shunday deyishi mumkin. Nima uchun siz mening do'stim Brooklyn Eagle gazetasi muharriri Cleveland Rogersni taklif qilib ko'rmaysiz? Deb tavsiya beradi u. Yoki siz Guy Hickokni taklif etish haqida bir o'ylab ko'rmadingizmi? U 15 yil davomida Parijda yashadi va Yevropa muxbiri bo'lib ishlagan davri bilan bog'liq ko'pgina maroqli voqealarni hikoya qilib berishi mumkin. Balki siz Livingston Longfellowga murojaat qilarsiz. Unda Hindistondagi yirik yirtqich hayvonlarni ovlash haqidagi kinofilmlar mavjud. Nyu-Yorkdagi zamonaviy yirik bosmaxonalardan birining boshlig'i Want muhandislardan birining ishga munosabatini o'zgartirishga majbur etishiga to'g'ri keldi. Ammo uni ranjitmaslik uchun e'tiroz bildirishdan tilini tiydi. Bu mexanikning vazifasiga o'nlab bosma va boshqa mashinalarning kechayu kunduz to'xtovsiz ishlashini ta'minlash yuklangan edi. U esa mudom shikoyat qilib, ish kuni uzunligidan, ish bilan ortiqcha darajada band bo'lganligi shu bois bir yordamchi kerakligini aytib, zorlangani zorlangan edi. Want uning ish kunini qisqartirmadi.
ish hajmini kamaytirmadi. Yordamchi ham ajratmadi. Ammo shunday ishni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldiki, mexanik minnatdor bo'lib qoldi. Buni u qanday epladi? Mexanikka alohida xona ajratildi. Eshigiga esa xizmat ko'rsatish bo'limi mudiri degan yozuv va uning ism-sharifi ko'rsatildi. Endi u qandaydir Tom, Dick yoki Garridan topshiriq oladigan ta'mirchi emas edi. Endi u bo'lim mudiri edi. Uni e'tirof etishdi. U o'z qadr-qimmatini tiklab oldi. O'zi izzat-ikromga sazovor ekanligiga boshqalarni ishontirdi. U qoniqish bilan ishlay boshladi va boshqa shikoyat qilmaydigan bo'ldi. Bachkanalik deysizmi? Ehtimol. Ammo Napoleon faxriy legion ordenini ta'sis etib, o'z askarlarining 1,5 mingtasiga xosh tarqatganida 18 generaliga Fransiya marshali unvonini berganida, askarlarini buyuk armiya deb ataganida ham xuddi shunday deyishgan edi. Napoleonni armiyada toblangan faxriylarga o'yinchoq berdi deb tanqid qilganlarida u o'yinchoqlar odamlarni boshqaradi degan edi. Bu unvon va martabalarning bari Napoleonning foydasi uchun juda muvaffaqiyatli ishladi. Aynan shu tarzda ular siz uchun ham ishlashi mumkin. Buning isboti sifatida yuqorida eslatilgan Jend xonim misol bo'la oladi. Uning tomorqasida u yoqdan bu yoqqa chopishgan bolalar rosa betoqat qilib yuborishgan edi. Jend xonim ularni koyidi. Pan nasihat bilan yo'lga solmoqchi bo'ldi. Hech narsa yordam bermadi. Shunda u boshqacha yo'lga o'tdi. Tirmizaklarga faxriy unvonlar o'ylab topdi. Ularning o'ziga yarasha vakolatlarini topshirib, o'zining isquvari deb tayinladi hamda tomorqaga hech kimni yaqinlashtirmaslikni buyurdi. Bu esa muammoni hal etdi. Uning isquvari orqa tomondagi hovlida gulxan yoqib, temir xivichni qip-qizil qilib qizdirib, tomorqaga yaqinlashadigan har bir bolaga ko'rsatganicha popsa qiladigan bo'ldi. Insonning tabiati shunaqa, shunday qilib odamlarni haqorat qilmay va ularni aslo ranjitmay unga ta'sir qilmoqchi bo'lsangiz, 9-qoidaga rioya qiling. Shunga erishingki, odamlar siz tavsiya etgan ishlarni bajarganlaridan xursand bo'lsin. Xulosalar. Odamlarning izzat nafsoniyatiga tegmay, ularni haqorat qilmay, ularga ta'sir etishda rioya qilinadigan 9-ta qoida. 1-qoida. Ishni hamsuhbatingizni maqtashdan va uning yaxshi jihatlarini samimiy e'tirof etishdan boshlang. 2-qoida. O'zgalarning xatosini to'g'ridan-to'g'ri emas, balki bilvosita ko'rsating. 3-qoida. Dastavval o'z kamchilik, nuqsonlaringiz haqida gapiring. So'ngra hamsuhbatingizni tanqid qilishga kirishing. 4-qoida. Hamsuhbatingizga buyruqlar berish o'rniga unga savollar bering. 5-qoida. Odamlarga o'z obro'-e'tiborlarini saqlab qolishga imkon bering. 6-qoida. Odamlarning juda kichik bo'lsa ham muvaffaqiyatini e'tirof eting, ma'qullang hamda har bir yutug'ini qayd eting. Baholashda samimiy va maqtovda bag'ri keng bo'ling. 7-qoida. Odamlarga yaxshi obro'-e'tiborga sazovor bo'lishlari uchun imkon yarating, toki ular buni oqlashga harakat qilsin. 8-qoida. Rag'batlantirishga urining. Shunday tasavvur uyg'otingki, xatoga yo'l qo'ygan kishi xatosini yengil tarzda to'g'rilaydigan, tuzalgan deb his etsin. Odamlarni oson deb ishga urinishiga undang. 9-qoida. Shunga erishingki, odamlar siz tavsiya etgan ishlarni bajarganlaridan xursand bo'lishsin. 5-qism. Mo'jizaviy ta'sir etuvchi maktublar. Garov bo'ylab bemalol ayta olamanki, hozir nima deb o'ylayotganingizni bilaman. Balki siz o'z-o'zingizga mo'jizali ta'sir etuvchi xatlar deysizmi?
bari bemanilik. Xuddi patent olgan dorivor o'simliklarning jarangdor reklamasi turiga o'xshab ketadi deganda gapirasiz. Bordi-yu shunday deb bo'lsangiz, men sizni koyib o'tirmayman. Agar shunday kitobni 15 yil muqaddam o'qiganimda, men ham aynan shunday deb o'ylagan bo'lar edim. Siz ishonchsizlik kayfiyatidamisiz? Xo'sh, nima ham qildik? Menga ishonmaydigan, skeptik kayfiyatdagi odamlar yoqadi. Men hayotimning dastlabki 20 yilini Missouriyada o'tkazdim. Menga hamma narsani isbotlab ko'rsatadigan kishilar juda yoqadi. Deyarli butun insoniyat tafakkuri taraqqiyotida xuddi g'ayridin Foma kabi ikkilanib, shubhalanuvchi, tortishuvchi va dalillarni talab qiladigan kishilar oldida qarzdormiz. Rostgo'y bo'laylik. Mo'jizaviy ta'sir etuvchi natijalar bergan maktublar deb qo'yilgan sarlavha haqiqatan mos keladimi? Agar ochiq-oydin aytsak, yo'q, mos kelmaydi. Haqiqatning ko'ziga tik qaraydigan bo'lsak, u haqiqatning kichraytirib o'ylab topilgani. Mazkur bo'limga keltirilgan xatlardan ayrimlari natijalar olib keldi. Ular xuddi mo'jiza kabi ikki barobar baholandi. Ken Dayk Amerikada yuklar oldi-sotdisi sohasi bo'yicha mashhur mutaxassislardan biri hisoblanadi. U dastlab Jones Manville kompaniyasining savdo bo'limiga rahbarlik qildi. Hozir esa Colgate Palmolive Pitt kompaniyasining reklama bo'limiga boshchilik qiladi. Shu bilan birga reklama beruvchilar milliy uyushmasi boshqaruvi raisi hamdir. Dayfning aytishiga ko'ra, uning savdogarlarga axborot berishni iltimos qilib yuborgan xatlariga odatda 5-8% kishi javob qaytarar ekan xolos. Uning fikricha, agar yuborgan xatlardan 15%ga javob olsa, buni favqulodda voqea deb, mabodo uning murojaatlariga 20% javob olinsa, buni naqd mo'jiza deb hisoblar edi. Ammo Dayning yuborgan bitta xatiga 42.5% kishi javob yozib yubordiki, bu xatni ushbu bo'limda keltiramiz. Boshqacha so'zlar bilan aytganda, u ushbu sehrli raqamni 2 barobar oshirib natija olib keldi. Hali kulishga shoshilmang. Mazkur xat qandaydir istisno yoki baxtli tasodif tariqasida emas albatta. Boshqa ko'pgina xatlar ham ana shunday natijalarni yuzaga keltirgan edi. U bunga qanday erishdi? Ken Dayning o'z izohini keltiraman. Carnegie'ning odamlar o'rtasidagi munosabatlar hamda notiqlik san'atiga doir kurslariga qatnaganimdan so'ng xatlarimning ta'sirchanligi hayratlanarli darajada birdan o'sib ketdi. Mening ilgarigi yondashuvim butkul noto'g'ri bo'lganini anglab, endi ushbu kitobda o'rtaga tashlangan tamoyillarni tatbiq qilishga urindim. Bu mening xatlarim samaradorligini 500-800%ga oshirib yubordi. Mana o'sha tilga olingan xat. Uning xat oluvchiga nisbatan anchayin yoqimli ta'siri shu bilan izohlanadiki, xat muallifi oluvchiga murojaat qilib, undan uncha katta bo'lmagan ishni, iltifot ko'rsatishni so'raydi. Bu esa xat oluvchi kishida o'zining izzat nafsoniyati bosh ko'tarishiga olib keladi. Mening shaxsiy sharhlarim xatda qavs ichida beriladi. Janob Jon Blanka, Blankvill, Arizona. Muhtaram janob Blank, siz arzimagan qiyinchilikdan chiqib ketishim uchun menga yordam bera olmaysizmi? Ro'y berayotgan voqeani aniq tarzda ko'z oldimizga keltiramiz. O'zingizni Arizonadagi yog'och bilan savdo qiluvchi deb faraz qiling. Siz Jones Manville kompaniyasi xodimidan xat olgansiz. Unda yuqori maosh olib ishlovchi ma'mur, Nyu-Yorkda yashovchi bu shaxs og'ir qiyinchilikdan chiqib ketish uchun yordam so'ramoqda. Arizonalik savdogar o'z-o'ziga fikran shunday demoqda. Agar Nyu-Yorkdagi bu kichkintoy og'ir ahvolga tushgan bo'lsa,
u holda aniq to'g'ri manzilga muayyan holda murojaat qilmoqda. Men doimo bag'ri kenglik qilib odamlarga yordam beraman. Ko'raylikchi, u yerda nimalar ro'y bergan ekan. Men o'tgan yili kompaniyamizni o'zimizning savdo bilan mashg'ul bo'lgan xodimlarimizga qoplama materiallar savdosini yanada oshirish uchun doimiy ravishdagi pochta aloqasi zarurligiga ishontirdim. Buning xarajati butunlay firma tomonidan to'lanadi. Arizonalik savdogar taxminan shunday deydi. Albatta, bunga ular to'laydi-da. Ular foydaning katta qismini olishadi. Millionlarni siqib olishadi. Shu bilan birga ijara uchun bostalarni qanday azob-uqubat bilan qirtishlab olaman. Shunday qilib, bu odam duch kelgan qiyinchiliklar nimadan iborat ekan o'zi? Men yaqinda mazkur tadbirda ishtirok etuvchi 1600 savdogarga anketani pochta orqali tarqatdim. Bundan nihoyatda mamnun edim, chunki yuzlab javoblar oldim. Ular o'zaro yangicha hamkorlik shaklini yuqori baholashdi va uni nihoyatda foydali deb topishdi. Ana shu asosda biz to'g'ridan-to'g'ri yozishmalarning yangi rejasini tuzib chiqdikki, bu sizga ham yanada ko'proq ma'qul bo'ladi. Shu bilan birga bugun ertalab boshqaruv raisimiz o'tgan yilgi reja asosidagi hisobotimni muhokama eta turib, mendan buning tatbiq etilishi bizga nima berganini so'rab qoldi. Hamma raislar so'raganidek. Tabiiyki, men sizga ana shu masala yechimiga yordam berishingizni so'rayman. Unchalik yomon jumla emas. Duppa-durust xomsemiz Nyu-Yorkdan turib, samimiy va sidqidildan arizonalik agentga o'z firmasining hurmatini izhor etmoqda. E'tibor beryapsizmi? Ken Dayk o'zining kompaniyasi qanchalik salmoqli ekanligini aytish uchun vaqtni aslo ayamaydi. Buning o'rniga u manzili ko'rsatilgan shaxsga yordamga muhtoj ekanligini aytmoqda. Ken Dayk hatto kompaniya raisi oldida bu agentning yordamisiz hisobot bera olmasligini ham ta'kidlamoqda. O'z-o'zidan ma'lumki, arizonalik savdogarga ham insoniylik fazilatlari aslo begona emas. Shu bois bunday suhbat unga juda yoqadi. Siz, birinchi, mazkur pochta qaydnomasiga o'tgan yili pochta yozishmalari orqali nechta tom qoplamasi va qoqishga oid buyurtmalar sonini olganingizni yozib yuborishingiz. Ikkinchi, menga agar imkoni bo'lsa tezroq ularning umumiy tannarxi, ya'ni dollar va sentlar hisobidagini aytsangiz. Agar menga yuqorida ko'rsatilgan ma'lumotlarni yuborsangiz, sizdan benihoya minnatdor bo'lardim. Sizning taqdim etganlaringiz menga mamnuniyat bag'ishlar edi. Samimiyat ila sizning Ken Dayk. Savdo bo'limi mudiri. E'tibor beringa, u oxirgi xat boshida deyarli shivirlagan kabi men degan bo'lsa, siz degan so'zni bor ovozi bilan hayqirib aytadi. Uning maqtovga qanchalik sahiy ekanligiga bir e'tibor bering. Minnatdor bo'lardim, mamnuniyat bag'ishlar edi va hokazo so'zlarga e'tibor bering. Bu oddiy xat, shunday emasmi? Shunga qaramay u mo'jizalar bunyod etadi. Garchi u xat yuborilayotgan kishidan ozgina yordam so'rayotgan bo'lsa-da, uning ijrosi unga shaxsiy ahamiyati anchagina katta ekanligidan dalolat beradi. Bunday psixologik yondashuv, siz as-test qoplama sotasizmi yoki Ford avtomobilida butun Yevropa bo'ylab sayohat qilasizmi? Bundan qat'iy nazar baribir muvaffaqiyat qozonadi. Buni misol bilan tushuntiraman. Biz Homer Kray bilan Fransiyaning ichki viloyatlarini mashinada aylana turib adashib qoldik. T raqamli rusumli eski avtomobilimizni to'xtatib, bir to'da dehqonlardan yaqinroq katta shaharga qanday borishni so'radik. Savolimiz ularni hayratlantirdi. Dehqoncha boshmoqlar kiyib olgan bu faqir kishilar barcha amerikaliklarni boy badavlat deb hisoblashar ekan.
Amerikaliklarni qarangga. Ular avtomobilda Fransiya bo'ylab sayohat qilishmoqda. So'zsiz biz millioner bo'lishimiz kerak. Hatto Henry Fordning qarindoshlari ham. Ammo ularga nimadir ma'lum bo'lib, undan biz bexabar edik. Garchand bizning pulimiz ularga nisbatan ko'proq bo'lsa-da, ularga muhtoj bo'lib, ishlapamizni boshimizdan yechib egilib, yaqin shaharga qanday borishni so'rab turardik. Xuddi shu munosabat ularning obro'-e'tiborini oshirib yubordi. Birdan hammalari gapira boshlashdi. Bitta kichikrog'i bunday imkoniyatdan o'zida yo'q darajada xursand bo'lgani boshqalarni jim turishga buyurdi. Uning faqat o'zigina bizga yo'l ko'rsatib, faqat o'zi mamnun bo'lgisi keldi. Mazkur tajribani o'zingiz sinab ko'ring. Kelgusi safar begona shaharga tushib qolsangiz, o'zingizdan iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan past turgan biror kishini to'xtating-da, undan menga qiyin ahvoldan chiqishimga yordam bera olmaysizmi? Men qanday qilib o'sha joyga borsam bo'ladi deb so'rang. Ashaddiy dushmanlarni do'stlarga aylantirish uchun Benjamin Franklin umr bo'yi ana shu usuldan foydalangan edi. U yoshligida barcha jamg'armasini uncha katta bo'lmagan bosmaxona korxonasiga sarflaydi. Franklin o'zini Filadelfiyadagi bosh majlis kotibiga qadar saylanish darajasigacha olib borgan edi. Bu yangi lavozim unga rasmiy materiallarni chop etish bo'yicha buyurtmalarni bajarish imkoniyatini berdi. Bu ish juda yaxshi daromad ham berar va Ben uni o'zi bilan saqlashga intilar edi. Ammo oldinda xavf-xatar soya solib turardi. Majlis tarkibidagi juda boy va qobiliyatli kishilardan biri Franklinni nihoyatda yoqtirmas edi. U Franklinni xushlamaslik bilan kifoyalanmay, shu bilan birga omma oldida uni qattiq haqoratladi ham. Bu juda xavfli, juda qaltis edi. Shu bois Franklin o'sha insonning rag'bat maylini o'ziga qaratmoqchi bo'ldi. Qanday uslubda? Qanday qilib? Asosiy masala shunda. O'zining shafqatsiz dushmaniga xizmat qilish yo'q. Bu uning gumon shubhasini oshirib yuborishi, ehtimol uning nafratini qo'zg'atishi mumkin edi. Franklin bunday tuzoqqa tushmaydigan darajada aqlli va zirak edi. Shu sababli u aynan teskari ish tutdi. O'z dushmanidan unga xizmat ko'rsatishini iltimos qildi. Franklin undan qaytarib berish sharti bilan 10 dollar so'radi. Yo'q, yo'q. Franklin o'z dushmaniga nihoyatda yoqadigan iltifot, uning mag'rurligiga tegib ketadigan, unga muhimligini anglatadigan va Franklinning maqtovi va tahsiniga sazovor bo'ladigan eruditsiya va yutuqlaridan hojat chiqarishini iltimos qildi. Mana bu voqeaning xulosa qismi uni Franklinning o'zi hikoya qilgan. Bu odamning kutubxonasida juda noyob va qiziqarli kitob bo'lib, maktub orqali uni o'qib chiqishim uchun berib turishini, bir necha kunga iltifot ko'rsatishini iltimos qildim. U bu kitobni darhol yubordi va men uni taxminan bir hafta ichida ko'rsatgan xizmati uchun minnatdorlik bitilgan xat bilan birga qaytardim. Keyingi marta biz palatada uchrashganimizda u men bilan suhbatlashdi. Vaholanki u biror marta kamina bilan gaplashmagan edi. Suhbatlashganda ham iltifot ko'rsatdi. Yana xizmat ko'rsatishga tayyor ekanligini qistirib o'tdi. Istagan paytda tayyor ekanligini bildirdi. Shunday qilib biz ko'p o'tmay do'st bo'lib qoldik. Bu do'stlik uning o'limigacha davom etdi. Ben Franklin bundan 150 yil burun vafot etgan, ammo u qo'llagan psixologik usul, ya'ni boshqa kishidan hojatini chiqarish uchun yordam so'rash hozirgacha o'zining ta'sirchanligini yo'qotgan emas. Masalan, mazkur usul tinglovchilarimdan biri Albert Amsel tomonidan muvaffaqiyatli ravishda qo'llangan edi. Amsel vodoprovod va isitish jihozlarini sotish bilan shug'ullanar, bir necha yillar davomida qandaydir shu kabi ishlarni bajaruvchi Bruklinlik pudratchini o'zining mijoziga aylantirishga zo'r berib urinar edi. Mazkur pudratchi juda katta mavqega ega, nufuzli obro' e'tiborga sazovor edi. Avvaliga Amselning omadi yurishmadi.
Bruklinlik pudratchi shunday odamlar sirasiga kirardiki, ular sizni parokandalik, sarosimaga duchor qilish, o'zining qo'polligi bilan faxrlanish, gapga ko'nmaydigan va aytgan joyini kesadigan kishilar jumlasidan edi. U og'zining bir chetiga sigara qistirib olib, o'z xonasida o'tirar. Amsel har safar kirganida qichqirar edi. Bugun mendan biror narsani talab qilmang. Mening ham o'zingizning ham vaqtingizni behuda ketkazmang. Tuyog'ingizni shiqillating. Va bir kuni Amsel harakat qilishning yangi usulini sinab ko'rmoqchi bo'ldi. Bu usul vaziyatni ancha yumshatdi. Uni do'st orttirishga imkon berdi va juda ko'p ajoyib buyurtmalarga sababchi bo'ldi. Amsel firmasi Long Islandda o'zining filialini ochish uchun u yerdan do'kon sotib olish bo'yicha muzokara olib borayotgan edi. Bu hudud yuqorida tilga olingan pudratchiga juda yaxshi tanish edi, chunki uning u yerda juda ko'p mijozlari bor edi. Shuning uchun bu safar Amsel uning huzuriga kirar ekan shunday dedi. Janob, men bugun huzuringizga biror narsa sotish uchun emas, balki sizga bir iltifot yuzasidan yordam so'rab keldim. Menga bir daqiqa vaqtingizni ajrata olasizmi? Yaxshi, deb javob berdi pudratchi og'zidagi sigarani u yoqdan bu yoqqa surar ekan. Xo'sh, nima ekan, aytavering. Mening firmam Long Islandda filial ochishni o'ylab yuribdi, deb izoh berdi Amsel. Siz o'sha joylarni boshqalardan ko'ra juda yaxshi bilasiz. Shuning uchun oldingizga keldik. Bunday qadam qo'yish yaxshimi yoki yo'qmi? Yangi vaziyat yaratildi. Yillar davomida bu pudratchi o'zining juda muhim ekanligiga alohida urg'u berib, savdo agentlariga qo'pollik qilib, ularni shu yerdan quvib chiqarish bilan mashg'ul bo'lgan, shundan kekkayib, manmansirab ketgan edi. Ammo endi uning ro'parasida maslahat so'rab turgan agent, agent bo'lganda ham yirik konsern agenti turar. U qanday qilib ish tutish kerakligini so'rab turardi. O'tiring, deb kursini surib qo'ydi. Bir soatga yaqin vaqt ichida u Amselga Queens Village'da o'rnatilgan vodoprovod afzalliklari va muhimligi xususida izoh berib tushuntirdi. U do'kon tushadigan joyni faqat ma'qullabgina qolmay, balki bu ko'chmas mulk uchun olinadigan texnikalarni umumiy asoslarda ko'rsatib, jihozlarning zaxiralarini to'plash va savdoni ochishni keng izohlab berdi. Vodoprovod jihozlarining ko'tara oldi sotisi bilan shug'ullanuvchi konsern vakiliga tushuntirar ekan, ishni olib borish xususida izohlay turib, o'zining ham muhim shaxs ekanligini ongida his etdi. Shundan keyin u shaxsiy mavzudagi suhbatga ko'chdi. Do'stona kayfiyat bilan u Amselga o'zining intim oilaviy qiyinchiliklari hamda uydagi mojarolar xususida so'z ochdi. O'sha oqshom uning huzuridan chiqib ketar ekanman, deydi Amsel. Cho'ntagimda katta jihozlar uchun buyurtma bo'libgina qolmay, mustahkam ishga doir do'stlikka ham asos solingan edi. Men endi bir paytlar o'zimga qo'pollik qilgan va qisqirgan kishi bilan bemalol golf o'ynayman. Munosabatlardagi bu o'zgarish mening undan yordam so'rab, uning muhimligini his etishga majbur etganimdan so'ng yuzaga kelgan edi. Keling endi Ken Dykning boshqa xatini olib ko'raylik. Bu yerda menga shu borada yordam bersangiz degan psixologik usulni qanchalik noziklik bilan amalga oshirganiga e'tibor bersangiz. Bir necha yil muqaddam Dayk ishbilarmon doiralar, pudratchilar va arxitektorlarning uning iltimosiga zid ravishda axborot yubormaganliklari tufayli muvaffaqiyatsizlikka duchor bo'lgan edi. O'sha paytda muhandis va arxitektorlarga jo'natilgan xatlarga faqat 1% kishi javob yo'llagandi. Bordiyu 2% shaxs javob berganida ishni yaxshi deb hisoblash mumkin edi. 3%lik ko'rsatkich ish nihoyatda yaxshi yo'lga qo'yilgan deb hisoblash uchun asos bo'lardi. 10%chi? 10% javob xuddi mo'jiza kabi qabul qilinardi. Ammo quyida keltirilgan xatga deyarli 50% javob keldi. Bu javoblar qanaqaligini bilsangiz edi.
2-3 sahifalik xatlar. Ular do'stona maslahat bilan liq to'la va darhol hamkorlik boshlashga tayyor takliflarni aks ettirardi. Mana o'sha xat. Unda ishlatilgan psixologik usulga alohida e'tibor bering. Ayrim o'rinlarda hatto so'z birikmalari yuqorida tilga olingan xatdagi kabi bu yerda ham aynan o'xshash. Xatni ko'rib turib, satrlar orasidagi so'zlarni sinchiklab o'qib, bu xatni olgan kishining his tuyg'ularini tahlil etishga urining. Uning nima uchun 5 barobar yuqori natija berib, mo'jiza paydo etganini anglab oling. Janob Джон Дога, 617, Доу Стрит, Доувилл, Нью-Джерси. Мухтарам Джанаб Доу, сіз менің қиыншіліктен чықып кетшімге ярдан бері алмайсызма? Бір ил мұқаддам мен компаниямызны ішантырып, меймарлар фирмамыздагі құрылыш жуғазлары үйлеріні тәмірләш вә қайта құрыш бойынша мәлуматлар каталогіге мұқтаж екенлігіні айткен едім. Natijada ana shunday zaruriy katalog yuzaga keldi. U shunday katalogning birinchisidir. Shu bilan birga bizdagi kataloglar zaxirasi tugab qoldi. Bu haqda boshqaruv raisiga eslatganimda u, ya'ni barcha raislar shunday qilishadi. Yangi nashr etishga e'tirozi yo'qligini, faqat men bunga ishonarli dalillar keltirishim zarurligini, ana shundan keyin bunga rozi bo'lishini aytdi. Tabiiyki bunday vaziyatda men sizdan yordam so'rashim lozim. Shuning uchun sizga hamda 42 me'morga murojaat qilishga jur'at etdim. Ular mamlakatning turli joylarida bizning hakamlarimiz bo'lib xizmat qilishmoqda. Sizga ushbu vazifani imkon boricha yengillashtirish uchun xatimning orqa tomonida bir nechta oddiy savolni qayd etdim. Va albatta sizning hojat barorligingizni alohida qayd etgan bo'lar edim. Agar bu savollarga javob bersangiz, javoblarni tavsiya etilgan markalangan xat jildga solsangiz. Ortiqcha gapirib yuborgan bo'lsam hamki, bu sizga hech nimani yuklamaydi. Endi esa men sizga mazkur katalog nashr etiladimi yoki tajribalaringiz va maslahatlaringizga muvofiq yangidan nashr etiladimi? Ana shuni hal etib berishingizni so'rayman. Har ehtimolga qarshi shunga ishonch hosil qilingki, men sizdan yordam uchun minnatdor bo'laman. Sizga minnatdorchilik bildiraman. Samimiyat ila sizning Ken Daik, savdo bo'yicha bo'lim mudiri. Men yana bir narsadan ogohlantirmoqchiman. Tajribadan shuni bilamanki, ayrim odamlar bu xatni o'qigach, mazkur psixologik uslubni mexanik ravishda ko'r-ko'rona amalga oshirishga urinadilar. Ular xat yuborilgan kishida shaxsiy ahamiyatini yanada ko'proq his qilish xislatini uyg'otishga harakat qilishadi. Bunda uning fazilatlari samimiy e'tirof etilmaydi, balki xushomad va ikkiyuzlamachilik bilan tilga olinadi. Bunday uslub o'zini oqlamaydi. Esingizda bo'lsin, bizning deyarli hammamiz boshqalar tomonidan e'tirof etilishimizni va bizni tushunishlarimizni istaymiz. Imkon qadar shunga erishishni xohlaymiz. Hech kim nosamimiy bo'lgisi kelmaydi. Hech kim til yog'lamalikni istamaydi. Takrorlashga ruxsat bering. Ushbu kitobda tavsiya etilgan tamoyillarning bari faqat ular chin yurakdan samimiy chiqqandagina samarali bo'lishi mumkin. Men ko'z bo'yamachilik qilishga urinmoqchi emasman. Men yangicha turmush tarzi xususida so'z yuritmoqdaman. 6-chi qism. Oilaviy hayotni yanada baxtga burkovchi 7 qoida. 1-chi bo'lim. Oilaviy baxtni tezroq go'rga tiqish yo'li. Bundan 75 yil muqaddam Napoleon Bonapartning jiyani Napoleon 3 dunyodagi eng sohibjamol ayol Grafina Tyabskaya, Maria Yevgeniya Ignasiya Augustina Demontixoni sevib qoldi va unga uylandi. Uning maslahatchilari bu xonim hech kimga ma'lum bo'lmagan ispan grafining qizi deb oyoq tirab oldilar. Ularga javoban Napoleon
«Xo'sh, nima bo'pti?» deb e'tiroz bildirdi. Uning nazokati, yoshligi, jozibadorligi, chiroyi Napoleonni beqiyos huzur halovat og'ushiga g'arq etgan edi. U taxt tepasida turib, butun millatga qarata «Men o'zimga noma'lum bo'lgan ayolni sevdim. Unga izzat-ikrom ko'rsataman va boshimga ko'taraman», deya jar solgan edi. Napoleon va uning qalligida hamma narsa: sog'liq, boylik, hokimiyat, shon-sharaf, go'zallik, sevgi, muhabbat, bir-birini sidqidildan sevish, oliy darajadagi ishqiy munosabatlar uchun tegishli barcha narsa mavjud edi. Hech qachon muqaddas nikoh gulxani bunchalik nur sochib lovullamagan edi. Ammo nadomatlar bo'lsinki, muqaddas olov sal o'tmay miltillab qoldi va o'shdi. Bu harorat so'ndi. Undan faqat burqsigan kul qoldi xolos. Napoleon Yevgeniyani malika qilmoqchi edi. Ammo husnkor Fransiyada hech narsa uning mehr-muhabbati ham, toj-taxt egasi ekanligi ham uning eriga bo'lgan xarxashasini aslo to'xtata olmadi. Rashkdan ko'zi ko'r bo'la yozgan, shubha gumonlar yuragini kemirib yotgan juvon uning farmonlarini mutlaqo mensimas, uni bir zum bo'lsin ko'zdan yiroqlashishiga qo'ymas edi. Davlat ishlari bilan band erining xonasiga hey yo'q, beyo'q bostirib boraverardi. Uning muhim muzokaralarini barbod qilishga urinar edi. U boshqa ayolga ketib qoladi degan doimiy xavotir og'ushida yashar edi. Yevgeniya ba'zan singlisining huzuriga yugurib borar, eridan zorlangani zorlangan edi. U norozi bo'lib shikoyat qilar, yig'lar, chinqirar hamda tahdid qilardi. Erining xonasiga bostirib kirib qichqirar va uni haqoratlashdan ham qaytmas edi. Bir olam saroyu koshonalarga ega bo'lmish Fransiya imperatori o'z-o'zi bilan bir lahza yolg'iz qolishga xilvat burchak topolmas edi. Bularning bari tufayli Yevgeniya nimaga ega bo'ldi? Hech narsaga. Men Reinhardtning Napoleon va Yevgeniya bir imperiyaning tragikomediyasi nomli g'oyat maroqli kitobdan iqtibos keltiraman. Ish shu darajaga yetib bordiki, Napoleon yarim tunda yumshoq shlyapani bostirib kiyib, yashirincha yoniga o'zining eng yaqin do'stlaridan birini ergashtirgancha xilvat eshikdan chiqib, tun bag'riga singib ketardi. Haqiqatan ham uni qayerdadir kutayotgan go'zal xonim huzuriga jo'nar yoki buyuk shaharni ko'chalarida shunchaki tentirar edi. Shunday ko'chalardan yurar ekan, faqat ertaklarda eshitgani qo'ldan ketgan imkoniyatlar havosidan nafas olar edi. Yevgeniya o'zining tizginsiz xarxashalari tufayli ana shunga ega bo'ldi. To'g'ri, u Fransiya taxtida kerilib o'tirdi. Uning dunyodagi eng chiroyli ayol ekanligi ham aniq. Ammo imperator xonimi degan unvon ham, go'zallik ham, zahar zaqqumga to'lgan tinim bilmas xarxashalari ham muhabbatni saqlab qololmadi. Yevgeniya bechora ayol o'zining so'ngsiz rashki va xarxashasi girdobiga o'ralashib qoldi. Eng bexato nishonga uruvchi harakatdagi makruh hiylalar orasida bir zamonlar iblis malaylari tomonidan o'ylab topilgan, muhabbatni paymol etuvchi, o'lim keltiruvchi illatlardan biri xarxasha hisoblanadi. Bu usul hech qachon adashmaydi. Xuddi qirol kobrasi kabi hamisha zaharlab, doim joyida o'ldiradi. Graf Tolstoyning xotini bu achchiq haqiqatni juda kech tushundi. U o'lim oldidan qizlarini chaqirib, "Otangizning o'limiga men sababchi bo'ldim", deya iqror bo'lgan edi. Qizlari uning gapiga javob bera olmay, har ikkisi ham o'kirib yuborishdi. Ularning onasi rostini aytayotgan edi. Ular onasining nihoyasi yo'q shikoyatu javrashlari,
tinim bilmas tanqidlari, doimiy davom etgan xarxashalari otasining umriga zomin bo'lganini bilardilar. Shu bilan birga Graf Tolstoy va uning xotini har jihatdan juda baxtli bo'lishlari mumkin edi. U barcha davrlarning eng buyuk yozuvchilaridan biri hisoblanadi. Uning ikki buyuk shoh asari Urush va tinchlik va Anna Karenina sayyoramizning adabiyot osmonida o'chmas yulduz bo'lib yarqirab turaveradi. Tolstoy shu darajada mashhur ediki, muxlislari uning har bir qadamini kecha-yu kunduz ta'qib etib, og'zidan chiqqan har bir so'zigacha yozib olishgan. Barcha so'zi, hatto mayli, men endi uxlayman degan shunchaki gap ham yozib olingan. Endilikda rus hukumatı uning to'la asarlar to'plamini bosib chiqarmoqda. Unda adib qachonlardir yozib qoldirgan har bir iboragacha kiritiladi. Tolstoy asarlari 100 jilddan oshib ketadi. Bu shon-shuhrat bilan birga Tolstoy va uning xotini boylik, ijtimoiy mavqe, farzandlarga ham ega edilar. Hech qaysi nikoh bunday ajoyib muhitda barq urib yashnagan emas. Dastlab ularning baxt-saodati bulutlardan xoli, haddan ziyod to'la-to'kis, uzoq davom etadiganday ko'rindi. Shu sababli ular tiz cho'kib, yaratganga iltijo qilishar, marhamatini darig' tutmasligini yolvorib, munojat qilardilar. Shundan keyin g'alati bir holat ro'y bera boshladi. Tolstoy asta-sekin o'zgardi va butunlay boshqa kishiga aylandi. U dastlab o'zi yaratgan buyuk asarlardan uyaldi. O'zini publitsistik maqolalar yozishga bag'ishladi. Ularda tinchlikni targ'ib qildi, urush va nochorlikni qattiq qoraladi. Bu inson bir kuni iqror bo'lib, yoshligida gunoh ishlar qilgani, hatto odam o'ldirganigacha aytib, Iso ta'limotini izchil o'rganishga kirishdi. U o'ziga qarashli barcha yerlarni boshqalarga bo'lib berdi va kambag'allarday hayot kechirdi. Dalada ishladi, o'tin yordi, pichan o'rdi, o'zi uchun poyabzal tikdi, xonasini o'zi supurdi, yog'och idishda ovqat yedi va barcha dushmanlarini yaxshi ko'rishga o'zini majbur eta oldi. Lev Tolstoy hayoti fojiyadan iborat edi va bu fojiyaning asosiy sababchisi uning nikohi edi. Tolstoyning xotini hashamatni sevar, u esa undan nafratlanar edi. Xotini shon-shuhrat va martaba istagida kuyib yonar, Tolstoy uchun esa buning sariq chaqalik ahamiyati yo'q edi. Sofya Andreyevna pul, mol-davlat ketidan quvar, Tolstoy esa aksincha boylik hamda xususiy mulkka ega bo'lishni gunoh deb bilardi. Bordiyu eri e'tiroz bildirguday bo'lsa, u jazavaga tushib, o'zini yerga tashlar, og'ziga qoradori solingan shishachani yaqinlashtirib, o'zimni o'ldiraman deb qasam ichar, o'zimni quduqqa tashlayman deb qo'rqitar edi. Ular hayotidagi bir voqea menga butun insoniyat hayotidagi ta'sirli bir sahnani eslatadi. Men avval ta'kidlaganimdek, bu juftlik turmush qurgan dastlabki paytlarda nihoyatda baxtdan masrur edilar. Ammo oradan 40 yil o'tgach, Tolstoy endi zo'rg'a chidar edi. Ba'zan oqshomlari qalbi g'am-anduhga limmolim keksa xotini ozgina bo'lsa-da iliqlik orom istab, choli oldida tiz cho'kar. Bundan 50 yil muqaddam mehr-muhabbat tuyg'ulari bilan to'lib toshgan va unga bag'ishlangan satrlarini kundalikdan topib, ovoz chiqarib o'qib berishini iltijo qilib so'rardi. Tolstoy ajoyib, baxt iqbolga to'liq, aslo qaytmas kunlar haqidagi satrlarni o'qiganida har ikkisi ham kuyib yig'lardi. Hayot haqiqati ularning xayoli romantik ko'z yoshlaridan qanchalik farq qilar, qanchalik o'zgacha tusda edi. Va nihoyat Tolstoy 82 yoshga kirib,
Qartayib qolgan paytda oilaviy hayotidagi fojiani ortiq hazm qila olmasligiga ko'zi yetdi va 1910-yilning qor qirovli sovuq oktyabr kechasida o'zining xotinidan uzoqqa qochdi. Qorong'u zulmatga qayga ketganini bilmay, anglamay. Oradan 11 kun o'tgach Tolstoy kichik temir yo'l stansiyasida o'pka shamollashidan vafot etdi. Uning o'lim oldidagi yagona vasiyati dafn marosimiga xotinini qo'ymasliklarini tayinlash bo'ldi. Grafina Tolstoyning boshi oxiri yo'q xarxashasi, arzudod va jazavasiga berilgan baho ana shundan iborat edi. Balki kitobxon bu ayolning xarxasha uchun asosi bordir degan xayolga borar. Ma'qul fikr, ammo buning ishga aloqasi yo'q. Gap boshqa fikrga borib taqaladi. Bu xarxashalar unga yordam berdimi yoki hayotini do'zax azobiga aylantirdimi? Men haqiqatan ham ahmoqona ish qilgan ekanman, degan xulosaga keldi Grafina Tolstoya. Ammo endi kech bo'lgandi. Abraham Linkolnning hayotidagi ulkan fojia uning nikohi oilasi edi. E'tibor bering, fojia uni o'ldirishgani emas, balki uning nikohi edi. Linkolnning 23 yillik hayotini safdoshi, huquqshunos Gordon oilaviy hayotning achchiq mevalari deb atagan, azobni tortgan Linkoln o'zining kim tomonidan otib o'ldirilganini ham anglamagan edi. Deyarli chorak asr Linkoln xonim erini tinim bilmay egovlab uning jonini halqumiga keltirgan edi. Bu ayol poyoni yo'q norozilikni eri ustiga yog'dirar, uni tinim bilmay tanqid qilgani qilgan, go'yo uning fikricha erida hammasi risoladagidek emas edi. Erining yurishi, qadam bosishi besonaqa emish, u oyoqlarini lapanglatib yurarmish, hindularga o'xshab bukchaydi deb ayb ham topardi. Uning qaddi-qomatida egiluvchanlik ko'rinmaydi, harakatlarida nazokat yetishmaydi deb zorlangan edi. Ayol pansionda o'ziga madam Mantel o'rgatganidek qadam tashlashni, qaddi-qomatni tutishni jig'i bironi chiqib talab qilishdan charchamas edi. Unga erining quloqlari burchagi boshi tomonga qarab ketgani ham aslo yoqmasdi. Bir kun esa burni tekis bo'lmagani uchun Linkolnga ta'na toshlarini otgan edi. Pastki jag'i bo'rtib turadi, o'zi esa sil kasaliga yo'liqqan bemorday ko'rinadi. Oyoq va qo'llari haddan ziyod uzun, boshi esa kichkina deb zorlangandi. Avram Linkoln va Mary Todd Linkoln hamma jihatdan tarbiya ko'rganlik, kelib chiqishi, mijozi, dunyo qarashga moyilligi bilan bir-birlariga mutlaqo qarama-qarshi edilar. Ular doimiy ravishda bir-birini ko'rsa, zardalari qaynab ketardi. Bizning avlodimizga mansub mashhur Linkolnshunos marhum senator Albert Beveridge shunday deb yozgan. Linkoln xonimning quloqni teshib yuborguday chinqiroq ovozini ko'chaning narigi betidan bemalol eshitish mumkin edi. Kimki ularga yaqinroqda yashashgan bo'lsa, uning to'xtovsiz qahru g'azabga to'lib toshganini har kuni eshitar edi. Mary Todd xonimning darg'azab bo'lib, jahl otiga minishi faqat so'zda ifodalansa ham bir navi edi. Bizgacha uning aqliga sig'maydigan qiliqlari to'g'risidagi ishonchli ma'lumotlar yetib kelgan. Shunga o'xshash voqealardan biri bilan tanishing. To'ydan keyin ko'p o'tmay Linkoln va uning xotini Springfieldga shifokorning bevasi pensionerlarga qarashga majbur bo'lgan Jacob Early xonimning huzuriga ko'chib o'tishadi. Qaysidir kuni janob Linkoln va xotini nonushta qilib o'tirishar ekan, Linkoln nimadir qildi shekilli. Bu xotinini g'azablantirib yubordi. Linkoln aniq nima qildi hozir hech kim bilmaydi. Ammo Linkoln xonim g'azabdan qutirib ketdi-yu, issiq qahvani erining betiga sepib yubordi. Bu pensionerlarning ko'z o'ngida sodir bo'ldi.
Линкольн хатыныға лам мим демеді. У кемстілген халда сүкіт сақлап отырарекен, Эрли ханым нам сачық білен оның юзларын артареді. Линкольн ханымның рашки шу дәрежеді телбалардик, шунчалик шиддатли ва шунчалик чидап болмас дәрежеді еді ки, эриге нисбатан ачықтан ачық көрсеткен уятсыз тамашалары, юракіні езіп юбарадыген хунык қылықлары, мана көп елден бион hozir ham uni eshitgan kishilarni hayratga solib, og'zini lang ochirib qo'yadi. Nihoyat u aqldan ozdi. Ehtimol uning o'zini tutishi, xulq-atvori ana shu aqlsizlik asosida tug'ilganmikan deb o'ylashga majbur qiladi. Linkolnni xotinining butun xarqashalari, gina kudoratlari hamda telbalarcha xatti-harakatlari zarracha bo'lsin o'zgartirdimi? Ba'zi jihatlardan qaraganda ha o'zgartirdi. Unga nisbatan muayyan his tuyg'ularini qisman o'zgartirdi. Uni baxtsiz nikoh to'g'risida pushaymon qilishga majbur etdi. Undan imkoni boricha o'zini olib qochadigan bo'ldi. Springfieldda 11 advokat yashar va barchasi uchun ish yetarli edi. Shuning uchun ular graflikda o'tadigan sud majlislarida ishtirok etish uchun sudya David Davisga ergashib, uning ortidan u shahardan bu shaharga otliq yo'l yurishardi. Shu tarzda mahalliy sud yig'ilishlarining barchasida ishtirok etib, 8 ta sud okrugida bo'lishar edi. Boshqa advokatlar ko'pincha ayyorlik qilib, har shanba kuni Springfieldga qaytishni istamay, hafta oxirini o'z oilalari bilan o'tkazar edilar. Ammo Linkolin mutlaqo bunday qilmasdi. U uyiga qaytishga qo'rqar. 3 oy bahorni, 3 oy kuzni Springfieldga qadam bosmay, turli razyezlarda yashadi. U yildan yilga xuddi shunday qilardi. Ko'pincha qishloq joylardagi mehmonxonalarda sharoit juda yomon edi. Shunga qaramay u barcha noqulayliklarga toqat bilan chidar, Linkolin xonimning doimiy xarxashasi va qahr-g'azabining alanga olishidan ko'ra bu ancha rohat baxsh ko'rinardi. Linkolin xonim, malika Yevgeniya va grafina Tolstoyaning erlari bilan munosabatlari ana shunday oqibatlarga duchor qildi. Xotinlarning xulq-atvori ular hayotiga faqat fojialarni olib keldi. Bu esa juda qimmatga tushdi. Nyu-Yorkdagi ichki oilaviy munosabatlar ishi bo'yicha sudda 11 yil ishlagan Bessi Hamburgerning aytishicha, ko'rilgan 1000 ta ishdan erkakning uydan chiqib ketishiga yagona sabab xotinning xarxashasi ekan. Boston Post gazetasining yozishiga qaraganda, agar ayol oilaviy baxtiga qabr qazsa, asta-sekin uni chuqurlashtirib boraveradi. Shunday qilib, oilaviy hayotingizni baxtli saqlamoqchi ekansiz, birinchi qoidani qattiq tuting. Xarxasha qilmang. Xarxashaning aslo keragi yo'q. 2-bo'lim. Seving va o'zgalarning ham sevishiga imkon bering. Dizraeli shunday degan edi. Ehtimol men o'zimning hayotimda juda ko'p xatolarga yo'l qo'ygandirman, ammo hech qachon sevgi asosida oila qurmayman. U aynan shunday qildi. 35 yoshgacha bo'ydoqligicha yurdi, keyin o'zidan 15 yosh katta, sochlari qordek oqargan badavlat beva xotinga uylanmoqchi bo'ldi. Bu muhabbat tufayli bo'lganmidi? Yo'q. Beva o'zini Dizraeli yaxshi ko'rmasligini juda yaxshi bilardi. Puli ko'pligi uchun unga uylanmoqchi bo'lganini anglar edi. Shuning uchun bitta shart qo'ydi. Ayol bir yil davomida uni sinab, fe'lini o'rganadi. Nihoyat mazkur muddat oxirida ayol Dizraeliga turmushga chiqdi. Anchayin maza matrasi yo'q, anchagina manfaat parastlikdan iborat bo'lib jaranglaydigan voqea shunday emasmi? Qanday paradoksdan iborat bo'lmasin, Dizraelning oilaviy hayoti baribir barcha bema'ni voqea hodisalarga o'ralashgan, eru xotinlikdan mutlaqo farq qiluvchi yorqin muvaffaqiyat asosida qurilgan edi.
Dizrailining chekiga tushgan bu boy badavlat xotin yoshlik, navqironlik, go'zallik hamda alohida ajralib turadigan aqlga ega emas edi albatta. Suhbatlarda u adabiyot va tarix sohasidagi nodonlikdan iborat gap-so'zlari bilan kulgili xatoliklarga yo'l qo'yganini bilmay qolardi. Masalan, u rimliklar oldin paydo bo'lganmi yoki yunonlar der, buni bilmas edi. Yasan tusan bobidagi didi ajab tovur bo'lsa-da, uyni mebellar bilan jihozlashdagi tasavvuri nihoyatda g'alati va past darajada edi. Shunga qaramay, u oilaviy hayotda muhim o'rin tutgan erkaklar bilan muomala qilish, er-xotinlik munosabatida daho, haqiqiy daho edi. U o'zining aql-zakovatini hech qachon Dizraelining yetukligiga qarama-qarshi qo'ymasdi. Er toqatni toq qilib yuboradigan va jonni sug'urib oladigan puxta pishiq va zirak gertsik xonimlarning tortishuvlaridan toliqib kelganida uyda Mary Ann'ning yengil-yelpi sergapligi uni xorg'inlikdan qutqarib, kuch-quvvatini tiklashga yordam berardi. Uy unga mamnunlik bag'ishlaydigan va ruhiy halovat topadigan yagona maskan bo'lib, u Mary Ann'ning sidqidildan sevishidan lazzat topardi. Dizraelining bu yerda keksarayotgan xotini bilan o'tkazgan damlari hayotidagi eng baxtiyor damlaridan iborat edi. Bu ayol uning eng yaqin do'sti, tengdoshi hamda maslahatchisi edi. U har kuni quyi palatadan uyiga qarab shoshar ekan, kunduzi nimalar bo'lganini xotiniga aytib berish uchun hamma gapni ko'nglidan birma-bir o'tkazar edi. U nimagaki qo'l urmasin, barchasida Mary Ann'ning qo'llab-quvvatlashini his etar. Axir u eri muvaffaqiyatsizlikka uchrashiga mutlaqo ishonmas. Bu hol esa shu qadar katta ahamiyatga ega edi. 30 yil davomida Mary Ann faqat Dizrail uchun, faqat u uchun yashadi. Eri uning hayotini shunchalik yengillashtirgani, hatto boyligini ham uning uchun qadrlar edi. Bunga javoban er uni o'zining qahramoniga aylantirgan edi. Er uning vafotidan so'ng graf unvoniga sazovor bo'ldi. Shu bilan birga u xotini oddiy fuqaro ekanligida qirolicha Viktoriyadan rafiqasini Perlar sulolasiga kiritishni iltimos qilib uni ko'ndirgan edi. Nihoyat 1868-yilda xotini Vikontessa Beaconsfield unvoniga erishdi. Odamlar nazarida u qanchalik nodon va yengiltak ko'rinsa-da, er uni biror marta bo'lsin tanqid qilgani yo'q. Uning shaniga biror marta bo'lsin piching ishlatgan emas. Bordi-yu, biror kishi rafiqasining usidan kulmoqchi bo'lsa, uning himoyasi uchun shiddat bilan tashlanar edi. Mary Ann mukammallikdan uzoq bo'lib, kamchiliklardan xoli bo'lmasa hamki, 30 yil davomida eri bilan faxrlanib yurishini biror marta ham tilidan qo'ygan emas. Bu nimaga olib keldi? Biz 30 yil er-xotin edik, deydi Dizraeli. Ammo biror marta u bilan zerikkanim yo'q. Shu bilan birga kimdir Mary Ann tarixni bilmasa-da, nodon bo'lib qolmadi degan gapni aytgan edi. O'z navbatida Dizraeli ham hech qachon Mary Ann uning hayotidagi eng qimmatbaho topilma ekanligini aslo yashirgan emas. Buning natijasi qanday edi? Mary Ann o'z oilasining yaqin do'stlariga erini ta'riflab, "Mening hayotim shu inson tufayli boshdan oyoq bitmas tuganmas baxtga to'lib toshgan edi," derdi. Ular o'zaro hazillashishni yaxshi ko'rishar edi. "Bilasanmi," derdi Dizraeli, "men axir senga pullaring tufayli uylangan edim." Mary Ann jilmayib javob berardi. "Bu ishni yana takrorlashga to'g'ri kelganda, endi menga sevgi tufayli uylanar eding-a? Shunday emasmi?" U xotinining gapini ma'qullar edi. "Yo'q, Mary Ann hamma jihatdan mukammallik da'vo qilgan emas. Shu bilan birga u o'z-o'zi bilan ovora bo'lib qolishiga Dizraeli aqlli bo'lgani uchun yo'l qo'ya olmasdi." Genri Jeyms shunday deb ta'kidlagan edi.
boshqa odam bilan munosabat o'rnatishdagi birinchi o'zlashtiriladigan omil bu ularning baxtli bo'lishga xalaqit bermaslikdir. Ular ham biz xohlagan narsani istashadiki, bu bizning baxtli bo'lishimizga xalaqit bermaydi. Bunga ular o'zlari xohlagan usulda yondashadilar. Bu esa takrorlashga arziydigan gapdir. Boshqa odamlar bilan munosabat o'rnatishdagi birinchi omil bu ularning baxtli bo'lishiga xalaqit bermaslikdir. Ular ham shuni istashadi. Birga yagona oilada o'samiz nomli kitobida Leland Foster Wood shunday degan edi. Muvaffaqiyatli nikoh mos kishini topish layoqatidan ancha ustundir. Shu bilan birga bu o'zi ham aynan shunday odam bo'lish qobiliyati demakdir. Shunday qilib, siz oilaviy hayotingizni baxtli saqlash niyatida ekansiz, ikkinchi qoidani mahkam tuting. O'z umr yo'ldoshingizni o'zgartirmaslikka harakat qiling. 3-chi bo'lim. O'zingizni boshqacha tutsangiz, ajralish uchun Renoga yo'l olishga majbursiz. Ijtimoiy hayotda Dizraelining eng ashaddiy dushmani Buyuk Gladson edi. Bu ikki arbob o'rtasida davlatni boshqarish bilan bog'liq barcha muammoli masalalarda o'ziga xos fikrlari bilan kelishmovchilik ro'y bersa-da, ular uchun bitta umumiy jihat bor edi. Har ikkalasi ham shaxsiy hayotda baxtga belangan edilar. William va Catherine Gladson 59 yil birga yashashdi. Salkam 60 yil baxt bilan iligan o'zaro vafodorlik bag'rida umr guzaronlik qilishdi. Mening ko'z oldimda Angliya bosh vazirlarining eng munosibi bo'lgan Gladson o'z rafiqasining qo'lidan ushlagan holda u bilan qo'shiq kuylab kamin oldida raqsga tushgani nihoyatda yoqimli tuyuladi. Juldurvoqi er va shumtaka xotin shodlik va g'amda ham birgamiz hamon. Jamoat ishlarida shafqatsizligi bilan nom chiqargan Gladson hech qachon uydagilar shaniga tanqidiy so'zlarni aytmagan. U ertalab nonushtaga tushar ekan, oilaning boshqa a'zolari hali uxlab yotganini payqab, ularga nisbatan noroziligini nihoyatda xushmuomalalik bilan izhor etish usulini topgan edi. U ovozini ko'tarib, uyni ajib g'amgin bir qo'shiq bilan to'ldirib yuborar. Shu orqali Angliyadagi yumushga nihoyatda andarmon bir kishi yaqinlarini nonushta uchun kutib o'tirganini go'yo eslatmoqchi bo'lardi. Odamlarga nisbatan muomalaga usta, e'tiborli bo'lgan bu shaxs oilaviy muhitda tanqid qilishdan o'zini butunlay tiygan edi. Yekaterina II ham o'zini xuddi shunday tutgan. U dunyodagi eng yirik imperiyalardan birini boshqargan edi. Yekaterina II o'ziga tobelardan millionlab kishilarning hayoti va o'limiga farmoyish bera oladigan qudratga ega edi. U siyosat maydonida ba'zan o'zini shafqatsiz hukmdor sifatida namoyon etar, samarasiz urushlar olib borar, o'nlab dushmanlarni otishga hukm qilardi. Shu bilan birga oshpazning kuydirib qo'ygan go'shtini lommim demay ishtaha bilan paqqos tushirar edi. Kulimsiraganicha sabr toqat bilan tanovvul qilar ekan. Bundan serzarda erkaklar ibrat olsa arziydi. Amerikada buzilgan bebaxt oilalar bo'yicha shug'ullanuvchi obro'li shaxslardan biri Dorothy Dixning fikriga ko'ra, 50%dan oshiq nikoh muvaffaqiyatsizlik bilan yakun topadi. Romantik ko'z yoshi to'kib yakun topadigan ajralishlarning asosiy sabablaridan biri tanqid, bir tiyinga qimmat, yurakni zada qiladigan tanqid hisoblanadi. Bordi-yu, bolalaringizni tanqid qilishga to'g'ri kelib qolsa, men sizga aytsam, ularni aslo tanqid qilmang. Men bu ishning yaqiniga ham yo'lamayman. Tanqidga mukkasidan ketishdan oldin Amerika jurnalistikasining mumtoz asarlaridan biri Otaning pushaymonini o'qib chiqing. U dastavval People's Home Journal'ning bosh maqolasi sifatida dunyo yuzini ko'rdi. Muallifning ruxsati bilan biz uni ixcham shaklda bu yerga keltiramiz.
Otaning pushaymoni samimiy yurak to'lqinlari avjga chiqqan daqiqalarda yozilgan ixcham asarlardan biri bo'lib, ko'pchilik kitobxonlarning hissiyotlariga jiz etib tegib ketadi. Shu sababli u doimiy ravishda qayta-qayta bosilaverish uchun manba bo'lib xizmat qilgan. U ilk bor bundan 15 yil muqaddam bosilgan bo'lib, shundan buyon yuzlab jurnal va firma nashriyotlarida, shuningdek mamlakatning barcha burchaklaridagi gazetalarda chop etildi, deb xabar beradi uning muallifi Livingston Larned. Ko'plab chet el tillarida ham bosilib chiqqan. Mening o'zim shaxsan minglab odamlarga uni maktablar, cherkov va kafedralarda o'qib berishiga ijozat berdim. Turli radio dasturlar uni son-sanoqsiz eshittirishlarda foydalandilar. Undan kollejlarning davriy nashrlari va o'rta maktablarning jurnallari ham foydalandi. Bundan ajablanmaslik kerak. Ba'zan uncha katta bo'lmagan asar ham aql bovar qilmaydigan darajada muvaffaqiyat qozonadi. Mazkur maqola ham shubhasiz ana shu mavqega erishdi. Livingston Larned. Otaning pushaymoni. Quloq sol o'g'lim. Bu so'zlarni sen uxlayotgan paytda aytayapman. Sening jajji qo'llaring chakkang tagida. Sarg'ish sochlaring esa terlagan peshoyningda yoyilgan. Men xonanga yolg'iz o'zim bildirmasdan kirib oldim. Bir necha daqiqa avval kutubxonada gazeta o'qib o'tirar ekanman, meni pushaymonlikning og'ir to'lqini shiddat bilan qamradi. Men sening karavatchang tepasiga o'z aybimni his etgan holda keldim. Mana men nimalarni o'yladim, o'g'lim. Men o'zimning yomon kayfiyatimni sening ustingga go'yo to'kib yubordim. Sen kiyinayotganda seni so'kib haqorat qildim. Sen maktabga otlanayotgan eding. Yuzingni ho'l sochiq bilan artib turganding. Men seni poyabzalimni tozalamaganing uchun qattiq koyidim. Kiyimingdan nimanidir olib polga tashlaganingda nihoyatda jahlim chiqib baqirib yubordim. Nonushta ustida ham men senga yopishib oldim. Sen choyni polga to'kib yubording. Ovqatni ochko'zlik bilan tanovul qila boshlading. Barmoqlaringni stol ustiga qo'yding. Non ustiga yog'ni ko'proq surtib yubording. Shundan so'ng sen o'ynash maqsadida tashqariga chiqib ketayotganingda men poyezga chiqish uchun shoshayotgan edim. Menga burilib qarab, qo'lingni silkitding va "Dada, xayr ko'rishguncha" deding. Men esa qovog'imni uyganimcha "Yelkalaringni to'g'rila" deb javob berdim. So'ngra kun oxirida bari yana qaytadan boshlandi. Yo'lakdan uyga borar ekanman, sen sharchalar bilan tizzalab o'ynaganingni payqab qoldim. Paypog'ingda teshiklar bor edi. Men seni o'rtoqlaring oldida kamsitdim. Oldimga tushib uyga yurishga majbur etdim. Paypoqlar juda qimmat turadi. Agar sen shaxsiy pulingga olganingda bu nihoyatda yoqimli bo'lar edi. Anglayapsanmi, o'g'lim? Bu gaplarni men, sening otang aytayapti. Esingdami? Keyin sen kutubxonaga kirding. U yerda men o'qib o'tirar edim. Sen og'izda qadam qo'yding. Menga xalaqit berayotganingni aytdim. Sen esa gangib eshik yonida to'xtab qolding. Senga nima kerak o'zi? Deb keskin so'radim men. Sen hech narsa demading. Ammo birdan chopib kelib, bo'ynimdan quchoqlab olib o'pa ketding. Sening qo'llaring meni mehr-muhabbat bilan qisar, Xudovandi Karimning ko'nglinga solgan bu mehri mening ehtiyotsizlik bilan yo'l qo'ygan munosabatimni ham butkul yuvib yuborgan, adoyi tamom qilgandi. Shundan so'ng sen jajji oyoqchalaringni bir-bir bosib zinadan yuqoriga chiqib ketding. Mana shundan keyin mening qo'llarimdan gazeta sirg'alib tushib ketdi. Butun vujudimni dahshatli, ko'ngilni buzadigan bir qo'rquv qoplab oldi. Bu odatlar meni qanday ahvolga solib qo'ydi o'zi? Xarxasha odati, ha deb koyimoq, kichkina bo'lganing uchun mening senga bergan mukofotim ana shu edi. Seni yaxshi ko'rmayman deyishim mumkin emas.
Ammo gap shundaki, men yoshlik chog'ingdan ko'p narsani kutganman va seni shaxsan o'zimning mezonim bilan o'lchabman. Sening tabiatingda esa sog'lom, go'zal, samimiy jihatlar shunchalik ko'pki, bu jajji ko'ngling ulkanligidan dalolat beradi. Uho, ana bu tepaliklar ortidagi tonggi nurlarga o'xshaydi. Bu sening beixtiyor menga birdan shiddat bilan bag'rimga o'zingni otganingdan namoyon bo'lgan edi. Sen uyquga ketishdan oldin meni o'pish uchun kirgan eding. Bugun bundan boshqa hech narsaning ahamiyati qolmadi, o'g'lim. Men qorong'ida karavating tepasiga kelib, ming bir xijolatga tushib, oldingda tiz cho'kaman. Bu juda zaif holda gunohni yuvish demakdir. Bilaman, sen uyg'onganingda bu gaplarning barini aytganimda ham tushunmas eding, o'g'lim. Ammo ertaga men haqiqiy ota bo'lmoqchiman. Men sen bilan do'st bo'laman. Qiynalsang, ranjisang, birga qiynalaman. Kulsang, men ham birga kulaman. Achchig'im chiqqanida birorta achchiq so'z chiqadigan bo'lsa, tilimni tishlab olaman. Men u hali bola-ku, sening bolang degan gapni xuddi qasamyod kabi tinmay takrorlayman. Men seni fikran boyaga yetgan erkak o'rinda ko'rganimdan qo'rqib ketdim. Hozir esa seni ko'rib turganimcha, o'g'lim, karavating tepasida xorg'in turar ekanman, tushunaman. Sen ham kichkin toysan-ku. Kechagina onang qo'lida eding. Boshing esa uning yelkasida edi. Men sendan haddan ziyod talab etganman. Senga haddan ortiq talab qo'yganman. Shunday qilib, oilaviy hayot baxtini saqlay desangiz, uchinchi qoidani eslang. Aslo tanqid qila ko'rmang. 4-chi bo'lim. Barchani baxtiyor qilishning tezkor yo'li. Los-Anjelesdagi oilaviy munosabatlar instituti direktori Pol Papenou shunday dedi. Ko'pchilik erkaklar o'ziga xotin tanlar ekan, ro'zg'orni eplaydigan juvonni emas, balki maftunkor, barchani mahliyo etadiganini axtarishardi. Shu vajdan bir kuni idora boshlig'i bo'lmish ayolni tushlikka taklif qilishadi. Bu juvon o'zining yo'ldoshiga hali xotirasining bir chekkasida qolgan zamonaviy falsafada asosiy oqimlar haqidagi ma'ruzalarning parchalarini taqdim etadi. Shuningdek, o'ziga pul to'lashni ham talab qilib turib oladi. Natijada bu ayol ertasi kuni yolg'izlikda tushlik qilishiga to'g'ri keladi. Bunga qarama-qarshi ravishda oliy ma'lumoti bo'lmagan mashinistka, ya'ni nusxa ko'chiruvchi tushlikka taklif qilinar ekan, o'zining yo'ldoshi yuragiga o't yoqadigan nigoh tashlaydi va xumor bo'lib shunday deydi. Endi menga yana o'zingiz haqingizda nimadir hikoya qilib bering. Buning natijasi qanday bo'ladi? Yigit do'stlariga u haddan ziyod chiroyli emas, ammo men bunday ajoyib hamsuhbatni uchratmagan edim, deydigan bo'ladi. Erkaklar xotinlarga ularning bashang ko'rinishlari, chiroyli kiyinishlarini yuqori baholashlarini ko'rsata olishlari kerak. Barcha erkaklar ayollarni kiyim-kechak qanchalik qiziqtirishlarini butunlay unutishadi va bu borada o'zlariga hisob berib o'tirishmaydi. Masalan, erkak va ayol, ya'ni eru xotin ko'chada boshqa erkak va ayolni uchratib qolsa, ayol erkakka deyarli e'tibor bermaydi. Odatda erkaklar ham ayollar qanday kiyinganiga qaramaydilar. Mening buvim bir necha yil muqaddam 98 yoshida vafot etdi. O'limidan sal oldin biz unga yarim asrdan sal ko'proq vaqt avval olingan foto suratini ko'rsatdik. Buvimning xiralashgan ko'zlari rasmga deyarli o'tmadi. Ammo bergan yagona savoli shunday edi. Men qanday ko'ylak kiygan ekanman? Ana xolos. To'shakka yotib qolgan, o'lim ostonasidagi qarib qartaygan, deyarli bir asrga yaqin yashagan, xotirasi deyarli uchib ketayotgan ayol hatto o'zining qizlarini tanimaydigan darajada yotgan bo'lsa-da, shuncha vaqt o'tishiga qaramay qanday ko'ylak kiyganiga qiziqib o'tirsa,
Men buvim ushbu savolni berganida karavati yonida turar edim. Bu ahvol menda o'chmas taassurot qoldirdi. Ushbu satrlarni o'qiyotgan erkaklar bundan 5 yil muqaddam qanday kostyum yoki ko'ylak kiyganlarini mutlaqo eslay olmaydilar. Buni eslab o'tirishga tirnoqcha qiziqmaydilar ham. Ammo xotinlar bunday emas va biz erkaklar shuni anglashimiz kerak. Jamiyatning oliy tabaqasiga mansub bolalar raqs kechasida bir necha bor xonimlarning ko'ylak hamda shlyapalariga qoyil qolganliklarini aytish bilan aslo charchamaydi. 50 milliondan ortiq fransuzlar esa xato qilishi aslo mumkin emas. Men to'plagan gazeta qirqimlari orasida bir voqeani hikoya qiluvchi parcha bor. Bilaman, u ko'p ham arzirli emas. Shunga qaramay, bir haqiqatni ayon qiladi. Shuning uchun uni takrorlayman. Unda aytilishicha, bir dehqon ayol og'ir mehnatdan so'ng erining oldiga katta bog'lam pichanni qo'yadi. U aqldan ozganing yo'qmi? Deb achiqlanib so'raganida, u shunday deb javob berdi. Bunga e'tibor berib o'tirishingizni men qayerdan bilay? Men siz uchun 20 yildan beri ovqat tayyorlayman, ammo biror marta bir og'iz so'z aytib pichan yemayotganingizni bildirganingiz yo'q. Moskva va Peterburgning haddan oshgan aslzodalari juda yaxshi odatni yo'lga qo'ygan edilar. Chor Rossiyasida jamiyatning yuqori tabaqasi orasida ajoyib tushlikdan so'ng oshxonadan oshpazni chaqirib kelib, uni mazali ovqat tayyorlagani uchun tabriklashar edi. Nima uchun siz o'zingizning xotiningizga shunday e'tiborni lozim ko'rmaysiz? Kelgusi safar u shirin qilib jo'ja qovursa, ana shu gapni unga albatta ayting. Pichan yemayotganingizni unga yaxshilab tushuntirib qo'ying. Uni qadrlashingizni bildiring. Yoki Texaslik Gvinan aytganidek, kichkina qizchaga guldiros qarsaklar yog'diring. Siz shuni amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, bu siz uchun qanchalik baxt iqbol keltirishini unga tushuntirishdan aslo hayiqmang. Dizraeli Angliyada buyuk davlat arbobi edi. Shu bilan birga u xotini oldida qanchalik qarzdor ekanligini bildirishdan aslo uyalgan emas. Yaqin kunlarda bir jurnalni ko'zdan kechira turib, Eddi Kantor bilan o'tkazilgan intervyuga duch keldim. Men dunyoda bir inson, o'zimning xotinim oldida burchliman, deydi Eddi Kantor. Kichkinaligimda u mening eng yaxshi do'stim edi. U to'g'ri yo'lga tushib olishimga yordam berdi. Biz turmush qurganimizdan keyin u har bir dollarni iqtisod qilar va uni yana ishga tikardi. U mening boyligimni to'plashga harakat qildi. 5 havas qilguday farzandimiz bor. Va u menga doimo uyda qulay sharoit yaratib berishga urinadi. Chunki men kim bo'lgan bo'lsam, bari u tufayli yuzaga kelgan. Gollivudda nikohlanish tavakkaliga ko'chgan bo'lib, unga hatto Lloydning sug'urta jamiyati ham qo'lini cho'zmagan bo'lardi. Shunga qaramay, u yerda eru xotin Baxterlar oilasi eng baxtli nikoh sirasiga kiradi. O'tmishda Uinfrid Brayson deb tovlanib turgan artistlik mavqeidan butunlay voz kechdi. Shu bilan birga bunday qaror uning oilaviy baxtini xiralashtirib qo'ymaslik uchun tinim bilmay g'amxo'rlik qildi. U sahnadagi muvaffaqiyatlari uchun sazovor bo'ladigan guldiros qarsaklardan mahrum bo'ldi. Ammo mening qarsaklarimga ishonishi uchun men zo'r berib urindim, deydi Warner Baxter. Agar erkak o'zining ayolidan baxt topishga muyassar bo'lmoqchi bo'lsa, bunga baxtli e'tirof etish hamda muhabbat tuyg'usi tufayli erishish mumkin. Bu e'tirof va muhabbat haqiqiy bo'lsa, ular ayolning baxti garovi bo'lib xizmat qiladi. Xuddi shunday. Shuning uchun agar siz o'zingizning oilaviy hayotingizni saqlab qolishni istasangiz, 4-chi eng muhim qoidaga rioya qiling. Bir-biringizga chin yurakdan minnatdorchiligingizni bildirib turing. 5-chi bo'lim. Xonimlar uchun. Bu juda ko'p narsani anglatadi.
Xotirlash kunlaridan boshqa kunlarda gullar muhabbat ramzi hisoblanadi. Ular ayniqsa bu vaqtda arzon turadi. Ba'zan ko'cha burchaklarida ham sotishadi. Ammo erkaklardan qanchasi uyga sariq nargis guldastasini keltirishini hisobga oladigan bo'lsak, ularni xuddi orxideya kabi qimmat deyish mumkin. Shuningdek, ularni bulutlar bilan burkangan alp cho'qqilarida o'sadigan edelveyslar kabi juda qiyin qo'lga kiritiladi degan o'yga borasiz. Unga ozgina gul keltirish uchun xotiningizni shifoxonaga yotishini kutishingiz kerakmi? Nega ertaga kechqurun unga bir necha atirgul olib kela olmas ekansiz? Siz tajriba o'tkazishni yoqtirasiz. Shuni bajarishga bir urinib ko'ring. Nimalar ro'y berishini keyin ko'rasiz. Broadway'da juda band bo'lishiga qaramasdan George Cohen odatda har kuni 2 marta onasiga qo'ng'iroq qilar. Bu onaning o'limigacha davom etgan edi. Siz har safar qo'ng'iroq qilganida onasi uchun juda muhim yangilik bor edi deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Uncha katta bo'lmagan e'tiborga molik bu belgilar insonga siz haqiqatan ham uni yaxshi ko'rishingizni, uni o'ylashingizni hamda uning uchun yoqimli nimadir qilmoqchi ekanligingizni va uning baxt-saodati hamda rohat-farog'ati ko'nglingizga juda aziz va yaqin ekanligini anglatadi. Ayollar sanalarga, ya'ni tug'ilgan kunlar va turli yillarni qutlashni nihoyatda yaxshi ko'rishadi. Nima uchun aynan shunday? Bu hamisha ayollarning maxfiy sirlaridan biri bo'lib qoladi. Ba'zan odam ko'pgina sanalarni eslamay butun umri yashashi mumkin. Ammo ayrimlari quyidagi sanalarni albatta bilmog'i kerak. 1492 va 1776. Ya'ni 1492 yil Xristofor Kolumb tomonidan Amerikaning kashf etilishi va 1776 yilda Mustaqillik deklaratsiyasining e'lon qilinishi va xotinining tug'ilgan yili, to'ylari bo'lib o'tgan kun. Har ehtimolga ko'ra u oldingi 2 sanani nishonlamay o'tishi mumkin, ammo keyingilaridan shunchaki o'tib keta olmaydi. 40 ming oilaviy janjalni ko'rib chiqqan, 2 ming er xotinni yarashtirgan Chicago sudyasi Dojozef Sabbat shunday deydi. Ko'p hollarda oilaviy kelishmovchiliklar negizida arzimaydigan narsalar yotadi. Masalan, eri ishga ketayotganida qo'lini silkitib xayrlashish odati qanchadan qancha ajralib ketishlarga sababchi bo'lgan. Robert Browning va Elizabeth Barrett Browning o'rtasidagi oilaviy turmush bizga ma'lum bo'lgan eng ibratli munosabat ediki, u mehr-muhabbatni ardoqlash uchun uncha katta bo'lmagan sovg'a salom va e'tiborli bo'lish uchun hamisha vaqt topar edi. U o'zining bemor xotiniga shunchalik g'amxo'rlik ko'rsatgan ediki, bundan xijolat bo'lgan xotini bir kuni singillariga "Men mabodo haqiqiy farishta emasmikanman deb o'ylab qoldim" deb yozgan edi. Ko'pgina erkaklar uncha katta bo'lmagan har kungi ana shu e'tiborga molik belgilarni mutlaqo yetarli darajada baholashmaydi. Pictorial Review nomli jurnalda bosilgan bir maqolada Gaynor Maddox shunday deb yozgan edi. Amerikacha oila bir necha yangi dardga chalinib qolgan. Masalan, ertalab to'shakdan nonushta qilish ana shunday zaifliklardan biri bo'lib, ayol zimmasiga juda ko'p narsani yuklashi kerak. Ayol uchun to'shakdagi nonushta bu erkak uchun xususiy klubning aynan o'zginasidir. Bu qator ranj-alamdan iborat epizodlar emas albatta. Eng alamli tomoni shundaki, ko'pgina juftliklar bu vaziyat bilan hisoblashmaydi. Edna St. Vincent Millay bu fikrni lo'nda qilib, o'zining she'rlaridan birida ifodalagan edi. Kunlarim purg'amdir, so'ndi sevgim ham, kundan kun, kamdan kam u topdi barham. Bu misralarni esda saqlash juda zarurdir. Renoda sudlar haftaning 6 kunida ham nikohlarni bekor qilishadi.
ya'ni har 10 ta nikohdan bittasi bekor qilinadi. Bu nikohlardan qanchasi sizningcha haqiqiy fojiaga uchragan? Javobgarlikni zimmamga olib aytamanki, favqulodda juda kam. Agar siz o'sha yerda har kuni ishtirok etishingizga to'g'ri kelsa, bu shurlik badbaxt erkak va ayollarning ko'rsatmalarini tinglab tursangiz, ularning muhabbati kundan kunga barham topganini tushunar edingiz. Endi qalam toroshingizni keltiring-ku, navbatdagi iqtibosni kesib oling. Uni shlyapangizning ichki tomoniga yoki oynaga yopishtirib qo'ying. Har kuni ertalab soqol olayotganda ko'rasiz. Bu yo'ldan men faqat bir marta o'taman. Shunday ekan, men hozirdan biror xayrli ish qilaman yoki har qanday tirik jonga xayr-saxovat ko'rsataman. Men bunday imkoniyatdan foydalanishim va bu xayrli ishni bajarishim kerak, zero bu yo'ldan hech qachon yana o'tmasman. Shunday qilib, agar siz o'z oilaviy baxtli hayotingizni saqlamoqchi bo'lsangiz, 5-chi qoidaga rioya qiling. Bir-biringizga iloji boricha kichik bo'lsa ham e'tibor ko'rsatib turing. 6-chi bo'lim. Baxtli bo'lishni xohlasangiz, ushbu qoidani hech qachon unutmang. Walter Damrosch Amerikaning mashhur notiqlaridan biri. O'z vaqtida prezidentlikka nomzodi ko'rsatilgan James Blaine'ning qiziga uylangan edi. Bir necha yildan so'ng ular Shotlandiyada Andrew Carnegie bilan uchrashdi. Damrosch shaxsiy hayotidan nihoyatda baxtiyor edi. Buning siri nimada? Umri yo'ldoshimga ehtiyotkorlik bilan bir qatorda, deydi Damrosch xonim. To'ydan keyingi o'zaro nazokatli munosabatlarni davom ettirib kelganimda. Agar yosh kelinlar o'z erlariga xuddi boshqalar bilan munosabatda bo'lganlaridek xushmuomala bo'lishganida turmushlari yaxshi kechardi. Har qanday erkak urushqoq xotindan bezor bo'lib qochadi. Qo'pollik ham xuddi rak kabi mehr-muhabbatni kemirib ketaveradi. Har birimiz juda yaxshi bilamizki, biz o'z yaqin kishilarimizga nisbatan begona kishilarga xushmuomala bo'lamiz. Biz yot kishining gapini shartta kesib, "Yo xudoyo, yana o'sha eski gapni hikoya qilmoqchi bo'layapsanmi?" deb qichqirishni xayolimizga ham keltirmaymiz. Yaqin do'stlarimizga kelgan pochtani ularning ruxsatisiz ochmaymiz yoki shaxsiy sirlariga burnimizni suqishni o'ylab ham ko'rmaymiz. Faqat oilamiz a'zolari, ya'ni bizga eng yaqin va qadrdon odamlarnigina arzimas sabablar uchun haqorat qilishga haddimiz sig'adi. Yana Dorothy Dixdan iqtibos keltiraman. Juda qiziq, ammo shunisi haqiqatan ham bizga yoqimsiz. Haqoratli, yuragimizni parchalaydigan narsalar oiladagilar tomonidan sodir etiladi. Henry Clay Risner: xushmuomalalik qalbning shunday bir fazilatiki, unda buzilgan kichkina omborcha e'tiborga olinib, diqqatni tortmaydi. Balki omborcha tashqarisidagi hovli gullariga e'tibor beriladi, deb ta'kidlagan edi. Mashina motoriga moy qanchalik zarur bo'lsa, xushmuomalalik oilada ham shu darajada juda kerakdir. Kitobxonga ertalabki nonushta uchun yakka hokim timsolini yaratishi bilan yoqib qolgan adib Oliver Wendell Holmes kim bo'lmasin, ammo u o'zining uyida mutlaq hokim emasdi. U shunchalik ser mulohaza va o'zini qo'lga oladigan kishi bo'lgan ediki, noxush va og'ir holatga tushishga to'g'ri kelsa, o'z dilgirligini oilaning boshqa a'zolaridan yashirishga urinar edi. Mening o'zimga-ku bu holatning o'zi og'ir bo'lib turibdi. Boshqalarni ham undan qiynalishiga majbur etishning nima keragi bor, deb aytardi Holmes. Oliver Wendell Holmes xuddi shunday tutar edi o'zini. Oddiy odamlar to'g'risida shunday deb bo'larmikan? Xizmat joyida ahvol yomon. U bitimni barbod qildi yoki boshliqdan hayfsan oldi deylik. Uning boshi qaqshab og'riydi yoki soat 17 dan 15 daqiqa o'tganda jo'naydigan poyezga kechikdi. U bunga chiday olmay, alamini oiladagilardan oldi.
Gollandiyada uyga kirishdan avval poyabzalni ostonada qoldirishadi. Qasam ichib aytamanki, biz gollandiyaliklardan o'rganib, uyga kirishdan oldin ishga taalluqli barcha mashmashalarni uloqtirib yuborishimiz kerak. William James bir paytlar esse yozib, uni insoniy so'qirlikning ayrim turi to'g'risida deb nomlagan edi. Siz uni kutubxonaga kirib o'qib chiqsangiz kifoya. James shunday deb yozadi. Mazkur risolada insoniy so'qirlik to'g'risida gap boradi. Bu so'qirlik tirik mavjudotlardan bizni ajratib turadigan his tuyg'ulardan iborat bo'lib, undan barchamiz shikast topganmiz. So'qirlik. Biz undan shikastlanganmiz. Ko'pchiligimiz mijoz yoki ishga aloqador sheriklar bilan keskin gaplashganimizda uyga kelib, xotinga o'shqirmasdan qolmaymiz. Gap shundagi ishdagi munosabatlardan ko'ra, oilaviy shaxsiy hayot bir necha bor muhim va zarurdir. Oilaviy hayotda baxtli bo'lgan kishi yolg'izlikda yashagan dahodan afzal. Buyuk rus yozuvchisi Turgenev butun dunyoga mashhur bo'lgan, e'tirof etilgan. Bu adib yonida bir ayol bo'lib, uni tushlikka kechikmasin deb bezovtalanganida u o'zining barcha qobiliyati va yozgan kitoblaridan voz kechishga shu zahoti tayyor edi. Qanday imkoniyatlar nikohni baxt-saodatga burkaydi? Yuqorida qayd qilganimizdek, Dorothy Dix deyarli butun nikohlarning yarmidan ko'pi muvaffaqiyatsiz deb hisoblasa, doktor Paul Popenau boshqacha deb o'ylaydi. U shunday degan edi. Inson biror korxonada yutuqlarga erishishga nisbatan nikohda muvaffaqiyatga erishish uchun eng yaxshi imkoniyatlarga ega bo'ladi. Baqqollik do'konlarida savdo bilan mashg'ul bo'lgan do'kondorlarning 70%dan ortig'i muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Erkak va ayollarning nikohga kirgan 70% esa muvaffaqiyat qozonadi. Dorothy Dix bularning barini quyidagicha qisqa xulosalaydi. Nikoh bilan taqqoslaganda, deb ta'kidlaydi u, tug'ilish bizning hayotimizda bir lavhani tashkil etsa, o'lim muqarrar hodisa hisoblanadi. Birorta ayol erim ishxonasidagi ishi yoki o'zining kasbiy muvaffaqiyatini ta'minlash uchun qo'llagan tadbirlarini oilaviy hayotni mustahkamlash uchun nega tatbiq etmaydi deb bosh qotirib o'tirmaydi. Shu bilan birga oilasida tinch-totuv yashayotgan ayol va xotirjam oilaviy hayot erkak uchun million dollardan afzaldir. 100 erkakdan birortasi ham o'z oilasida muvaffaqiyatga erishishni muhim hisoblamay, ana shu omilni o'z holiga tashlab qo'yadi. Sharoit unga yutuq keltiradimi yoki yutqazadimi baribir. Ayollar eri nima uchun unga e'tibor bermay qo'yganini aslo tushungisi kelmaydi. Axir baxmal qo'lqop bilan muomala qilish mushtdan afzal-ku. Har bir erkak yaxshi biladiki, u agar xotiniga shirin so'z yoki erkalash bilan muomala qilsa, eri nimani xohlasa, shuni tayyorlashga hozir nozir bo'ladi. U biladi, xotinini maqtab, shaniga bir necha arzimas shirin so'z ishlatib, xushomadga yaqin gap aytsa, u yaxshi beka. Unga katta yordam qilayotganini qistirib o'tsa, xotinini har bir sentni iqtisod qilishga majbur etadi. Har bir erkak yaxshi biladiki, u xotiniga agar o'tgan yilgi ko'ylagingni kiysang, haddan ziyod chiroyli, maftunkor ko'rinasan desa, u bu ko'ylakni Parijning so'nggi urfdagi libosiga jon-jon deb almashtirgan bo'lardi. Har bir erkak yaxshi biladiki, u xotinining sochlarini mehr bilan silab qo'ysa, rafiqasi risoladagidek ayolga aylanadi qo'yadi. Har bir ayol shuni yaxshi biladiki, eri bularning barini xotini orqali olingan ma'lumotlar tufayli bilgan va maqsadiga erishish uchun nimalar qilishi lozimligini o'zi o'rgatgan. Ammo eri undan qachon achchiqlanishi, g'azablanishini bilmaydi. Hademay u bilan janjallashib qoladi. Buning uchun bemaza ovqatni yeyishga majbur bo'ladi, so'ng hademay xotin erining pulini sovurishga kirishadi. Er esa unga yangi ko'ylak olib beradi. Undan ozgina foydalanish, u istaganday unga yondoshmoq uchun bularning barini ado etadi.
Shunday qilib, agar siz oilaviy baxt saodatingizni asramoqchi bo'lsangiz, 6-qoidaga rioya qiling. Ser mulozamat, ser takalluf bo'ling. 7-bo'lim. Oilaviy masalalar. Hech qachon nodonlik qilmang. Ijtimoiy gigiyena byurosi bosh kotibi doktor Ketrin Biman Davis o'z vaqtida 1000 turmushga chiqqan ayollardan bir qator intim savollarga ochiqdan-ochiq javob berishni ta'kidladi. Natija haqiqatan ham hayron qolarli darajada edi. Ko'pchilik amerikaliklar o'zaro munosabatdan qoniqmaganligidan oilasi buzilar ekan. 1000 ayoldan olingan bu javoblarni diqqat bilan o'rgangan Davis o'z fikrlarini matbuotda e'lon qildi va Amerika Qo'shma Shtatlaridagi nikoh buzilishlarining eng asosiy sabablaridan biri er-xotinning bir-biriga jismoniy noloyiq ekanligida degan fikrni bildirdi. Doktor Gamilton tomonidan o'tkazilgan tekshiruvlar mazkur xulosaning to'g'riligini tasdiqladi. Gamilton 100 erkak va ayollarning oilaviy hayotini o'rgandi. U bu erkak va ayollarga alohida ravishda ularning oilaviy turmushiga oid taxminan 400 savollar berdi. So'ng mazkur muammolarni ular bilan shunchalik chuqur o'rganib chiqdiki, ushbu tadqiqot 4 davom etdi. Gamiltonning ishi ijtimoiy jihatdan juda ahamiyatli bo'lgani uchun uni bir guruh peshqadam saxovatpesha kishilar moliyaviy jihatdan ta'minladilar. Bu tadqiqot natijalari bilan Gamilton va Kennet McGowanning Nega nikohlar omadsiz bo'lgan nomli kitobi orqali tanishish mumkin. Muvaffaqiyatsizlik sababi nimada? Gamilton e'tirof etishicha, o'ta darajada o'ziga ishongan va boshqalarni ishontira oladigan psixiatr tasdiqlashi ham mumkin. Ko'pgina oilaviy juftliklar o'rtasidagi kelishmovchilik intim munosabatdagi tushunmovchiliklar natijasidan iborat emas. Har holda bu nizo boshqa qiyinchiliklar tufayli kelib chiqadi. Agar ular bir-birlaridan qoniqish hosil qilganlarida ham uni ba'zan nazar pisand qilishmaydi. Los-Anjelesdagi oilaviy munosabatlar instituti boshlig'i doktor Pol Popenov 1000 oiladagi muhit bilan tanishib chiqdi. U oilaviy hayot masalalari sohasida amerikalik yirik mutaxassis hisoblanadi. Doktor Popenov fikriga ko'ra, nikohlarning buzilishi odatda 4 sabab oqibatida yuzaga keladi. U quyidagi tartibga ega. 1. Intim nomuvofiqlik. 2. Dam olish vaqtini o'tkazish xususida turlicha fikrlarning yuzaga kelishi kabi holatlar. 3. Moliyaviy qiyinchiliklar. 4. Ruhiy, jismoniy va hissiy buzilishlar. E'tibor beryapsizmi? Intim masala 1-o'rinda turibdi. Ajablanarlisi shuki, moliyaviy qiyinchiliklar faqat 3-o'rinni egallagan. Nikoh masalalari bilan mashg'ul bo'lgan mutaxassislarning fikricha, intim aloqalardagi bir-biriga mos kelish nikoh muvaffaqiyatli bo'lishining zaruriy shartidir. Masalan, bir necha yil muqaddam oilaviy ichki munosabatlar masalalari bo'yicha sud a'zosi Cincinnati Goffman 1000 oilaviy kelishmovchilikni o'rganib shunday degan edi. Oilaviy ajralishlarda 10 holatdan 9-tasi er-xotin o'rtasidagi intim munosabat tufayli yuzaga keladi. Mashhur psixolog Jon Uotson shunday deydi. Er-xotin o'rtasidagi intim munosabat umum e'tirof etilganidek eng muhim o'rin tutadi. Ko'pchilikning fikriga ko'ra, ana shu narsa erkak va ayollar o'rtasidagi oilaviy baxtni yemirib tashlashga ko'pincha sababchi bo'ladi. Mening kurslarimda ishtirok etuvchi ko'pgina amaliyotchi shifokorlar ham aynan shu fikrni tasdiqlashadi. Eng qayg'uli tomoni shundaki, hozir 20-asr adog'i, 21-asr boshida ixtiyorimizda shunchalik kerakli adabiyotlar va o'zimiz yetarli ma'lumotli kishilar bo'la turib, ana shu nodonlik tufayli eng asosiy va tabiiy instinkt nomuvofiqligi oqibatida oilaviy hayot barbod bo'lib, nikohlar buzilib ketmoqda. Oilaviy hayot masalalari bo'yicha maslahat xizmatini boshqargan sobiq ruhoniy Oliver
Баттерфилд ko'pgina yosh oilalar o'rtasidagi nikoh xususida shunday deb hikoya qiladi. Mening ilgari ruhoniylik rutbasidagi tajribam shuni ko'rsatdiki, ko'pgina juftliklar o'zlarining romantik qarashlar va ezgu fikr o'ylariga qaramay, birinchi kecha mehrobi va oilaviy munosabatlar masalalarida savodsiz. Shundan so'ng u davom etadi. Biz ko'pincha oilaviy munosabatlarni to'g'ri yo'lga qo'yish o'rniga buni hodisalar oqimida o'z holiga tashlab qo'yamiz. Shunga qaramay, ajralishlar soni faqat 16% ni tashkil etgani kishini ajablantiradi. Ko'pgina erkak va ayollar afsus nadomat bilan aytishimiz kerak, nikohsiz umr kechirishmoqda. Ularning aksariyati eridan yoki xotinidan ajralmagan. Ular o'ziga xos ravishda arosatdagilar hisoblanadi. Baxtli oilalar deydi doktor Баттерфилд. Favqulodda tasodif natijasida quriladi deb aytishadi. Aslida ular ongli ijod oqibatidir. Shu bilan birga ular ongli va o'ylangan holda rejalashtiriladi. Yosh kishilarga buning uchun rejalashtirishda yordam berish maqsadida doktor Баттерфилд bir necha yil davomida juftliklardan kelajakka mo'ljallangan rejalarini u bilan ochiqdan-ochiq muhokama etishlarini so'radi. Ana shunday suhbat natijasida ular yuqori darajadagi tomonlar er-u xotinlar o'rtasidagi masalalarda savodsiz degan xulosaga keldi. Nozik munosabatlar deydi doktor Баттерфилд. Er-xotinlikka qoniqish bag'ishlovchi juda ko'p omillardan biri hisoblanadi. Agar ular izdan chiqib ketsa, unda boshqa hech narsa izga tushmaydi. Ularning o'z o'rinda bo'lishini ta'minlash uchun nima qilish kerak? Yurakni ezib yuboradigan darajadagi indamaslikdan ko'ra, ya'ni doktor Баттерфилд fikrlarini keltiryapman. Xolis va sinchiklab ikki tomonning masalalarini oilaviy hayot va unga nisbatan munosabatlarni muhokama etish kerak. Bunday malakani egallashning eng yaxshi usuli mazkur mavzuda yozilgan asarlarni puxta o'rganib chiqishdir. Erkaklarga savollar. 1. Rafiqangizning tug'ilgan yili yodingizdami? To'yingiz o'tgan kuncha xotiningizga xushomad qilishni davom ettirasizmi? Unga vaqti-vaqti bilan gullar keltirasizmi? Unga kutilmaganda e'tiborli bo'la olasizmi? To'satdan muloyim, nazokatli harakat ko'rsata olasizmi? 2. Rafiqangizni 7 yot begona kishilar oldida mudom tanqid qilishdan tiyilasizmi? 3. Uy ro'zg'or ishlarini olib borish uchun mo'ljallangan pullarni berasizmi yoki u o'z bilganicha sarflay oladimi? 4. Xotiningizning muayyan vaqtlardagi o'ziga xos odatlarini tushunishga intilasizmi? U toliqqan, asabiylashgan va achchiqlangan paytlarda yordam bera olasizmi? 5. Rafiqangiz bilan hech bo'lmaganda bo'sh vaqtingizning yarmini o'tkazasizmi? 6. Uning taom tayyorlashi va ro'zg'orni eplab-seplashini onangiz yoki qandaydir Bill Jonesning xotini bilan taqqoslashdan tiyila olasizmi? Bunday solishtirish xotiningiz foydasiga hal etiladimi? 7. Rafiqangizning jamiyatdagi o'rni, klub, jamoatchilik joylari, kitoblarga qiziqishi, nimani o'qishi, ijtimoiy muammolarga nisbatan qarashlariga e'tiboringiz qay darajada? 8. Siz uni o'zgalar bilan raqsga tushganda boshqa erkaklar tomonidan e'tiborga molik harakatlar sodir etilganida rashk qilasizmi? 9. Xotiningizni maqtab qo'yish va unga tahsin o'qish uchun har bir imkoniyatdan foydalanasizmi? 10. Sizga ko'rsatgan kichkina xizmati uchun minnatdorchilik bildirasizmi? Masalan, tugmangizni qadagani, paypoqni to'rlab yemagani va kiyimlaringizni tozalashga yuborgani uchun. Ayollarga savollar. 1. Umr yo'ldoshingizning xizmat vazifalarini ado etishi uchun to'la shart-sharoit yaratib berasizmi? Uning o'rtoqlari, kotibani tanlashi va
kun tartibini tanqid qilishdan o'zingizni tiyasizmi? Ikkinchi, eringizning sizga bog'liq bo'lgan barcha ishini bajarasizmi? Uyingiz diltortar va qiziqarli bo'lishiga intilasizmi? Uchinchi, uyda tayyorlanadigan ovqatning xilma-xilligini ta'minlab turasizmi? Toki dasturxon boshida o'tirgan eringiz nimaligiga qiziqib, intiq kutishini uyushtira olasizmi? To'rtinchi, eringizning ishi bo'yicha yetarlicha ma'lumotga egamisiz? Ishini birga muhokama etib, unga maslahatlar bera olasizmi? Beshinchi, moliyaviy yetishmovchiliklarni mardlarcha, dadil tarzda boshingizdan o'tkaza olasizmi? Eringizni xatolari uchun boshqa muvaffaqiyatga erishgan kishilarni pesh qilib tanqid qilmaysizmi? Oltinchi, uning onasi va boshqa qarindoshlari bilan murosa qilib yashashingizga alohida e'tibor qaratasizmi? Yettinchi, eringizning didiga mos kiyinasizmi? Kiyimlaringiz rangi va bichimi unga ma'qul keladimi? Sakkizinchi, fikrlaringizda ozgina tafovut ro'y bersa, kelishuvni saqlab qolish uchun chekinishni afzal ko'rasizmi? To'qqizinchi, eringiz qiziqadigan o'yinlarga siz ham bo'sh vaqtlarni ko'ngilli o'tkazish uchun qo'shilib o'ynash uchun uni o'rganasizmi? O'ninchi, eringizning sizga nisbatan intellektual qiziqishini saqlash uchun tegishli voqealar, yangi kitoblar va yangi g'oyalar bilan tanishib borasizmi? Oilaviy hayotingizni baxtli qilishning 7-chi qoidasi shunday jaranglaydi. Er-xotinlik hayotiga oid nozik munosabatlar to'g'risidagi yaxshiroq kitob mutolaa qiling. Xulosalar. Oilaviy hayotingizni anchayin baxtli qilishga oid 7 qoida. 1-chi qoida. Hech qachon xarxasha qilmang, ayb topishga urinmang. 2-chi qoida. Umr yo'ldoshingizni o'zgartirmaslikka harakat qiling. 3-chi qoida. Hech qachon tanqid qila ko'rmang. 4-chi qoida. Bir-biringizga chin yurakdan o'zingizning minnatdorchiligingizni bildirib turing. 5-chi qoida. Bir-biringizga iloji boricha kichik bo'lsa ham e'tibor ko'rsatib turing. 6-chi qoida. Ser mulozamat, ser takalluf bo'ling. 7-chi qoida. Er-xotinlik hayotiga oid nozik munosabatlar bilan bog'liq maroqli kitob mutolaa qiling. Ushbu kitob nima sababdan yozildi? Oxirgi 35 yil mobaynida Amerika nashriyotlari 200 mingdan ziyod turli kitoblarni bosib chiqardi. Aksariyati nihoyatda zerikarli bo'lib, ko'pchiligi esa moliyaviy tomondan o'zini oqlamas edi. Kamina ko'pchiligi deb aytdim. Eng yirik nashriyotlardan birining boshqaruv raisi yaqinda menga iqror bo'lib bir gapni ma'lum qildi. Uning 75 yillik kompaniyasi yetarli tajribaga ega bo'lsa-da, nashr qilingan har 8 ta kitobning 7 tasi zarar keltirar ekan. Xo'sh, shunday ekan, kamina nima sababdan mulohaza qilib ko'rmay, yana bir kitobni yozishga qo'l urdim. Qolaversa, nima uchun men bu kitobni yozib bo'lgach, siz o'zingizni urintirib uni o'qib chiqishingiz kerak. Ushbu har ikki savol ham o'rinli va men ularga javob berishga harakat qilaman. Do'stlar topish, o'zgalarda xush taassurot qoldirish va muvaffaqiyat qozonish sirlari nima sababdan va qanday yozilganini izohlash uchun afsuski, Lowell Thomas tomonidan yozilgan ayrim dalillarni sizga ma'lum bo'lsa ham takrorlashga to'g'ri keladi. Men 1912 yildan boshlab Nyu-Yorkda ishbilarmon doira vakillari va mutaxassislar, erkak va ayollar uchun kurs mashg'ulotlarini olib bordim. Avvaliga ushbu kursim faqat notiqlik san'ati bilan chegaralanib, o'z oldiga yoshi katta kishilarning fikrini tezroq jamlash hamda uni bayon etishga, ish bilan bog'liq suhbatlarda, keng auditoriya huzurida aniq, ravshan, ishonarli va o'ziga ishongan holda o'rgatishni maqsad qilib qo'ygan edi. Keyinroq vaqt o'tishi bilan bu odamlar omma oldida so'zga chiqishga shunchalik muhtojlik sezdilarki, endi odamlar bilan nozik muomala qilish, unda ish yuzasidan bo'ladigan uchrashuvlar va shaxsiy muloqotlarda uning ahamiyatini ko'proq anglab boshladilar. Keyinroq vaqt o'tishi bilan bu odamlar
Amma oldida so'zga chiqishga shunchalik muhtojlik sezdilarki, endi odamlar bilan nozik muomala qilish, unda ish yuzasidan bo'ladigan uchrashuvlar va shaxsiy muloqotlarda uning ahamiyatini ko'proq anglay boshladilar. Kamina buni asta-sekin tushundim. Anglashimcha, men o'zim ham ana shunday tayyorgarlikka muhtoj edim. O'tgan yillar mobaynida ortga qarasam, hayratga tushaman. Men o'zim kerakli me'yor va sharoitni hisobga olishdan uzoqlashib ketibman. 20 yilcha muqaddam xuddi shunday kitobim bo'lishini qanchalik istagan edim-a? Bu men uchun naqadar bebaho mukofot bo'lardi. Odamlar bilan muloqot shubhasiz ishbilarmonlar dunyosidagi kishilar oldiga ko'plab muammolarni yuzaga keltiradi. Mazkur hol uy bekasi uchun ham, me'mor, muhandis uchun ham birdek zarurdir. Bir necha yillar avval Karnegi fondi himoyasida o'qituvchilar malakasini oshirish maqsadida o'tkazilgan tadqiqot muhim va ko'p qirrali dalilni ochib berdi. Bu keyinchalik Karnegi texnologik instituti tomonidan o'tkazilgan tadqiqot tufayli tasdiqlangan edi. Mazkur tadqiqotlarning ko'rsatishicha, moliyaviy munosabatda va uning tarmoqlari hisoblanmish iqtisod va mashinasozlikda hatto mutaxassislar ham faqat o'zlaridagi texnikaga doir 25% bilimlar tufayli qolgan 75% hamkasblar bilan muomala qilish, ya'ni odamlar bilan muloqot qilish tufayli rahbarlikda muvaffaqiyatga erishar ekan. Kamina uzoq yillar davomida har yili Filadelfiyadagi muhandislar klubida, shu bilan Nyu-Yorkdagi Amerika muhandis elektriklar institutida kurs mashg'ulotlari o'tkazdim. Kurslarim orqali deyarli 1,5 ming muhandis bilan muloqotda bo'ldim. Mazkur kurslarimda ular bir narsani tushundilar. Garchi katta maosh olib ishlab, texnika sohasida yetuk mutaxassis bo'lsa-da, ayrim tomonlarni boshqarishga noqislik sezganlar. Masalan, 50 yoki 75 dollarni har hafta to'lab, oddiy muhandis, hisobchi, me'mor yoki boshqa sohadagi mutaxassisni darrov topish mumkin. Bunday mutaxassislar hamisha to'lib toshib yotadi. Ammo texnik bilimlarni egallash bilan birga shu qobiliyati yoniga rahbarlik qobiliyatiga ega bo'lib, odamlarda g'ayrat, shijoatni tug'diradigan bunday odam doimo eng yuqori maosh olib ishlaydi. O'z ish faoliyati mobaynida gullab yashnagan Jon Rokfeller Matthew Brushga shunday degan ekan. O'zgalar bilan muomala qilish uquvi bamisol mahsulotga o'xshaydi. Uni ham biz xuddi qand yoki qahva kabi sotib olamiz. Men xuddi shunday saboq uchun dunyodagi boshqa hamma narsadan ko'proq haq to'layman. Mamlakatdagi har bir kollej o'z o'quv dasturiga bizning dunyo uchun zarur bo'lgan qobiliyatlarni o'rganishni kiritishi tabiiy emasmi? Hozircha menga ushbu kursning yoshi kattalar uchun mo'ljallangan amaliy kursi jilla qursa mamlakatning bitta kollejida tashkil etilganida ham yaxshi bo'lar edi. Yaqinda Chicago universiteti va birlashgan maktablar shubasi maxsus tadqiqot o'tkazib, yoshi kattalar haqiqatan ham nimani o'rganmoqchi bo'lishganini aniqladi. Mazkur ishlar 2 yil davom etdi va 25 ming dollarga tushdi. Uning yakunlovchi qismi Connecticut shtatidagi Meridenda o'tkazildi. Ushbu shahar Amerikaga xos shahar sifatida tanlangan edi. Meridenning har bir fuqarosi 150 ta savolga javob berishi kerak edi. Siz nima bilan mashg'ulsiz? Kasbingiz nima? Ma'lumotingiz qanday? Bo'sh vaqtingizni qay tarzda o'tkazasiz? Daromadlaringiz qancha? Xobbingiz nimalardan iborat? Muammolaringizchi? Nimaga intilasiz? Siz qaysi fanlarni ko'proq o'rganishni xohlaysiz va shu kabilar. Ushbu so'rovlar va tekshirishlar ko'rsatishicha, yoshi kattalarni hammadan ko'proq sog'lig'i qiziqtirar ekan. O'zgalarga qiziqishlar esa ikkinchi o'rinda turadi. Ular bilan qanday til topishish mumkin? Odamlarga yoqish uchun nimalar qilish kerak? Ularni o'z nuqtai nazaringizga moyil etishda qay tarzda ish tutish zarur kabi masalalar turadi. Shundan so'ng mazkur masala bilan shug'ullangan qo'mita kattalar uchun Meridenda tegishli kurs mashg'ulotlari o'tkazishga qaror qildi. Qo'mita a'zolari ushbu masalaga oid amaliy qo'llanma yoki darslik axtarishdi.
biroq barcha harakatlari zoya ketdi. Nihoyat ular kattalarni o'qitish sohasida tanilgan bag'oyat babro kishilardan biriga murojaat qilib, bu guruh odamlarining talabini qondiradigan biron darslikni tavsiya eta olmaysizmi? Bironta qo'llanma yo'qmi deb so'rashdi. Yo'q degan javob bo'ldi. Bilaman, bu odamlar nimani xohlashadi, ammo bunday qo'llanmani hali hech kim tuzgani yo'q. Kamina, shaxsiy tajribamdan bilishimcha bunday bayonot haqiqatga mos, chunki mening o'zim bir necha yil davomida amaliy barcha talablarga javob beradigan odamlar o'rtasidagi munosabatlardan bahs yurituvchi darslikni izlash bilan shug'ullandim. Bunday darslik mavjud emas edi. Shu bois uni o'zim yozishga kirishdim. Undan kurslarimda foydalanmoqchi bo'ldim. Mana o'sha kitob. Umid qilamanki, u sizlarga ma'qul bo'ladi. Mazkur kitob ustida ishlash jarayonida mavzuga doir nimayiki topsam barini qayta o'qib chiqdim. Dorothy Dix asarlaridan tortib, ota-onalar uchun jurnaldagi nikohi bekor qilingan ishlar bayonnomasigacha, professorlardan Ove Street, Alfred Adler va William Jamesning ilmiy ishlarigacha bar-barini ko'zdan kechirdim. Shu bilan birga kutubxonalarda 1.5 yil ishlab, psixologiyaga doir yuzlab maqolalarni o'qib, bu sohadagi tajribali ilmiy xodimni ham taklif etdim va dunyodagi barcha davrlarning ulug' kishilari boshqalar bilan qanday muloqot qilganlarini o'rganib chiqdim. Biz barcha davr daholarining tarjimai hollarini o'rgandik. Yuliy Sezardan Thomas Edisongacha bo'lgan mashhur shaxslarning hayotiy yozishmalari bilan tanishib chiqdik. Shuni eslaymanki, faqat Theodor Rooseveltning 100 dan ortiq tarjimai hollarini o'rgangan ekanmiz. To'la-to'kis qat'iyat bilan biz vaqtni ham, mablag'ni ham ayamay asrlar davomida do'stlar orttirish hamda atrofdagi odamlarga ta'sir o'tkazishga doir amaliy usullarni bayon etishga intildik. Men o'zim ham hayotda muvaffaqiyat qozongan juda ko'plab insonlar bilan suhbatlashdim. Ular orasida Markoni, Franklin, Delano Roosevelt, Owen Young, Clark Gable, Mary Pickford, Martin Johnson kabi shaxslar bor edi. Men ular atrofidagi kishilar bilan muomalada bo'lishda qanday usullardan foydalanishganini izohlashga harakat qildim. Mazkur materiallar asosida men qisqacha suhbatlar majmuini tayyorlab, uni do'st orttirish va odamlarga ta'sir ko'rsatish haqida deb nomladim. Men qisqacha suhbatlar dedim. Dastavval u haqiqatan ham ixcham edi. Keyin esa ma'ruzaga aylanib, 1.5 soatni o'z ichiga oldi. Bir necha yillar davomida men ushbu ma'ruzani katta yoshdagi kishilar uchun Nyu-Yorkdagi Karnegi instituti kurslarida o'qidim. Ushbu ma'ruzani o'qirganman, uning talablarini tinglovchilar amaliyotga sinab ko'rishlari, o'z mutaxassisligi doirasida ish jarayonida tanishlar bilan bo'lgan muomala munosabatda tekshirib ko'rishlarini, so'ngra sinfga qaytib o'z tajribalari haqida gapirishlari hamda qo'lga kiritilgan natijalar to'g'risida hikoya qilib berishlarini talab qilib turib oldim. Naqadar qiziqarli topshiriq. O'z-o'zini kamolga yetkazishga nihoyatda chanqoq odamlarni mutlaqo yangi tipdagi laboratoriya, ya'ni laboratoriya tarixidagi birinchi va yakkay yagona odamlar o'rtasidagi munosabatlar muammolari bilan mashg'ul bo'lgan laboratoriya o'ziga qaratdi va hamkorlikda ishlashga imkoniyat berdi. Qo'lingizdagi kitob oson yozilgani yo'q. Xuddi chaqaloq o'sib ulg'aygandek, u ham o'sa bordi. U minglab odamlarning tajribasi asosida o'ziga xos laboratoriyada o'sdi, rivojlandi. Bir necha yil muqaddam biz o'z faoliyatimizni pochta xat jildidan uncha katta bo'lmagan kartochkaga yozilgan qator qoidalarni ishlab chiqish bilan boshlagan edik. Keyingi yil bu kartochkani kattaroq hajmda chiqardik. So'ng varaqa va risolalar seriyasi shaklida chiqardik. Ularning har biri hajmi va o'lchami to'xtovsiz ravishda oshib bordi. Nihoyat 15 yillik tajriba, tadqiqot evaziga bu kitob dunyo yuzini ko'rdi. Biz tomonimizdan bayon etilgan qoidalar butunlay nazariy muhokamalar hamda o'ylab topilgan fikrlardan iborat emas. Ular mo'jizaviy ta'sirga ega. Garchi bu unchalik ishonarli jaranglamasa-da, ularni amalga oshirish tufayli ko'pgina kishilarning hayoti tubdan o'zgarib ketganini ko'rdim.
Buni misol yordamida tushuntiraman. O'tgan yili kursimizga bir kishi keldi. Uning qo'l ostida 34 nafar xizmatchi ishlardi. U ilgari bir necha yil davomida tahlilsiz, hisob-kitobsiz o'z xizmatchilarining barini ta'qib etish, tanqid va haqorat qilish bilan shug'ullanib kelgan. Shirin so'zlar, maqtov va rag'batlantirish biror marta bo'lsin og'zidan chiqmagan. Ushbu kitobda tahlil etilgan qoidalarni o'rganganidan so'ng bu tadbirkor o'zining hayotiy falsafasini tubdan o'zgartirdi. Endi uning tashkilotida yangi muhit, uning uchun yangicha g'ayrat-shijoat, shungacha xayoliga kelmagan jamoaviylik hukm surmoqda. 34 ta ashaddiy dushman 34 ta do'stga aylandi. Guruh mashg'ulotlaridan birida u mag'rur holda turib shunday degan edi: Agar ilgari korxonaga kirguvdek bo'lsam, hech kimning men bilan ro'para kelgisi kelmas edi. Xizmatchilarimga yaqin kelsam, yuzlarini ters o'girishardi. Endi esa ular mening do'stlarimga aylanishgan. Hatto darbon ham mening ismimni aytib murojaat qiladi. Bugun ushbu tadbirkorning daromadi ham ancha oshgan. Uning dam olish vaqti yetarli, bu juda muhim albatta. U o'zini ishda va oilaviy doirada juda baxtli his etadi. Mazkur tamoyillarni qo'llagan son-sanoqsiz tijoratchilar o'zlarining savdo operatsiyalarini keskin ravishda kengaytirdilar. Ularning aksariyati bankda yangi hisob raqamini ochdi. Vaholanki shu paytgacha uni ochishga behuda urinib yurgandilar. Ma'muriy xodimlarning esa obro'si va maoshi oshdi. O'tgan yili bir rahbar xodim yillik daromadi 5000 dollarga oshganini ma'lum qildi. U bunga kursda tilga olingan qoidalarga rioya qilgani tufayli muassar bo'lganligi haqida gapirib berdi. Filadelfiyadagi Gas Works Company'ning mas'ul xodimi odamlar ustidan rahbarlikni yetarli ta'minlay olmagani va murosa qila olmagani uchun mansabini pasaytirishni o'ylab qolishgan edi. Bizning kurslarda ta'lim olish 65 yoshli bu kishining mansabini pasaytirishdan qutqaribgina qolmay, balki uni yanada yuqori maosh to'lanadigan amalga ko'tarishga sababchi bo'ldi. Kursimizning yillik yakunlanishi munosabati bilan har yili o'tkaziladigan ziyofatda tinglovchilarning rafiqalari menga ularning oilaviy hayoti yanada yaxshilangani, bu hol erlari kurslarga qatnagandan so'ng ro'y berganini gapirib berishardi. Ba'zi tinglovchilarni yangi muvaffaqiyatlarga qanday erishgani, yangi muvaffaqiyatni qanday egallagani hayron qoldiradi. Bularning hammasi ularning nazarida xuddi sehrgarlikdek ko'rinadi. Shunday voqealar ham ro'y berdiki, ular hayajonga tushib, yakshanba kuni uyimga qo'ng'iroq qilishar, erishgan muvaffaqiyatlar haqida navbatdagi mashg'ulotda gapirib berish uchun 48 soatni qanday kutamiz deyishardi. Tinglovchilarimizdan biri tilga olingan tamoyillar to'g'risida bahsga azbaroyi kirishganidan boshqa tinglovchilar bilan birga yarim kechagacha qolib ketdi. Tungi soat 3 da bari uy-uylariga tarqalishdi. U esa o'zining yo'l qo'ygan shaxsiy xatolaridan xijolat bo'lgan va ro'parasida turgan yangi yanada kengroq istiqbollardan hayajonga tushib, aynan shu kecha uxlay olmadi. U o'sha tunda ham, keyingi tunda ham aslo ko'z yuma olmadi. U kim edi o'zi? Sodda dil ma'lumoti o'rta, yangi paydo bo'lgan har bir nazariyaga sassata sotadigan kishimi? Mutlaqo unday emas. Aksincha u tajriba va ishda obdan chiniqqan, san'at asarlarini to'playdigan, 2 universitetni chet elda bitirgan aslzoda odamdir. Mazkur bo'lim ustida ter to'kayotganimda bitta nemis aslzodasidan maktub oldim. U eski tartib tarafdori, ularning ota-bobolari Gogenzollernaxlar davrida doimiy xizmatdagi ofitser bo'lgan. Transatlantika aro paroxoddan tashlangan bu xatda diniy kitoblardan iqtibos keltirar ekan, bizning qoidalarga rioya qila boshlaganini bayon etgan edi. Yana bir tinglovchimiz Garvard universitetini tugatgan, Nyu-York shahrining fuqarosi, boy badavlat, ya'ni uning gilam ishlab chiqaradigan fabrikasi bor kishi bo'lib, ismi aslzodalar ro'yxati bitilgan katalogdan o'rin olgan.
Uning aytishiga ko'ra, u kollejda 4 yil o'qiganidan ko'ra bizning yangi o'qitish tizimimiz yordamida 14 haftada ko'proq narsani, ya'ni odamlarga nozik ta'sir etish sirlarini o'rgangan. Bu bemanilikmi? Kulgilimi? Hayotimi? To'g'ri, siz bu ta'kidlashni gumon ostiga qo'yishingiz mumkin. Men esa Harvard universitetini muvaffaqiyatli tugatgan konservativ kayfiyatdagi bitiruvchisining so'zlarini keltiraman. U 1933-yil 23-fevralda Yeldagi 600 kishi yig'ilgan klubda shu so'zlarni aytgan edi. Biz qanday bo'lishimiz bilan solishtirilganda, deydi Harvard universitetining mashhur professori William James. Hali yarim mudroq tarzda bo'lamiz. Biz o'zimizning jismoniy va aqliy resurslarimizdan juda kam foydalanamiz. Umuman aytganda, odam o'zining imkoniyat darajasiga muvofiq yashamaydi. Har birimiz deyarli foydalanmaydigan turli xildagi qobiliyatlarga egamiz. Bu deyarli foydalanilmaydigan qobiliyatlar ha? Kitobimning yagona maqsadi ana shu ochilmagan, siz nazar pisand qilmaydigan qadriyatlarni bayon etish, rivojlantirish va samara bilan o'zi uchun foydalanishiga yordam berishdan iboratdir. Ma'lumot har qanday hayotiy vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish ko'nikmasi demakdir, deganida Princeton universitetining sobiq prezidenti Jon Hibben. Siz mazkur kitobning 6 qismini o'qiganingizdan so'ng hayotiy talab qilgan har qanday vaziyatlarda yaxshiroq harakat qilmaydigan bo'lsangiz, garchi gap siz haqingizda borsa ham, men uni foydasiz hisoblayman. Herbert Spencer shunday degan edi. Ilmning buyuk maqsadi bu faqat bilish emas, balki harakatdir. Qo'lingizdagi kitob esa harakatlar kitobi hisoblanadi. Kitob nihoyasiga yetdi. Uni Ahmadjon Mirsayev o'qidi. Ovoz rejissyori Ilhom Oripov, studiya badiiy rahbari Isroil Oripov, O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyati San'at Gulshani mas'uliyati cheklangan jamiyatining ovoz yozish studiyasida yozildi. Toshkent shahri, 2017-yil, yanvar. Hurmatli kitobxon, San'at Gulshani ovoz yozish studiyasida yozilgan audio kitoblardan nusxa ko'chirish, ularni tarqatish va tijorat maqsadlarida foydalanish O'zbekiston Respublikasining mualliflik huquqlari to'g'risidagi qonun talablariga ko'ra qat'iyan man etiladi. Qonun buzilishi aniqlangan taqdirda tegishli huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan chora ko'rilishi to'g'risida studiya rahbariyati ogohlantiradi.